Ümmet sarxillari. Şehit, edip ve mutafekkur Said Kutub. Devamı. Onun mühim eserleri. Onun en mühim eserleri tövdükçe. Fizlal Kur'an, Hazeddin, El-Mustakbel Lihazeddin, Hasaisil Nüfus, Hasaisil Tasavvurul İslami ve مقوماته معالم في الطريق التصوير الفني في القرآن مشاهد القيامة في القرآن الإسلام مشكلة الحضارة العدالة الاجتماعية في الإسلام الإسلام العالمي والإسلام كتب والشخصيات الشواك النقد العربي أصوله ومناهجه نحو مجتمع الإسلامي طفل من قرية الأطياف الأربعة مهمة الشاعر في الحياة معركة الإسلام والرأس العالمية ورأس المالية تفسير في الآيات الرؤيا تفسير في سورة الشورى دراسة الإسلامية معركتنا مع اليهود في تاريخ فكرة المنهاج لماذا أعدموني قتلقله bu kitaplarının ba'sini hayatının ahirisi için sunmangan İslami yönelişke ilişkin burun yazgan bulup, bu kitaplarının her biri onun hayatlık basqıçlardan bir basqıçka vekillik kıladı. Benim onun bilen tanışlığım. U Amerikadan qaytib kelgenden keyin 50-nji yıllarning başlarında onun bilen tanışıp baxtiyar bolgan edim. Men onu bir türküm yakın savaşdaşlarım bilen Alvandaki öýge yoklap bargan edim. Onun bilen uçuruşdum burun biz onun 1947-yili neşr kılınan kitabı El-Adalatul İctimaiye fil İslam'ni okugan edik. Şu vaqtda biz onun İslam'a yüzlenişi toğruluq onun bilen kızgın paranlaştık. Onun öýüdeki söhbetlerge Mısırlık kırındaşlarının sırt Sudanlık, Süriyalik, Iraklık ve İordaniyalik bir türküm kırındaşlar, Bahreyn, Arap yerim aralı ve koltuk devletlerden kelgen bir neçe kırındaşlar hazır bulatdı. Ular İslam metodu bilen terbiyelenip, ilgiri Kur'ança yaşagan yegane avlatga okşaş özlerini Kur'an-ı Kerim'nin talimatları boýunça yetiştirip çıkkandan keyin avangard müminler üstüde cemiyetini özgeriş kerekligini birdek tunup ketken idi. Said Kutub Amerika Qoşma Ştatlarydaki kişilerinin İmam Hasan Banna'nın öldürülgenligini anlagan çağlarida köçelere çıkıp usul oynap nakşa çıkanlığı ve özara tebrikleşkenligini o neymiş bolganlygyn sorganda onunğa Mısırda Garip ve Amerika'nın en xatarlı düşmanı öldürüldü deyilgenligini, halbuki o düşmanın Müslüman kırnaşlarının baş yetekçisi Hasan el-Banna ekenligini söylep bergen idi. Said Kutub Hasan el-Banna'nın bunçilik dağdığından qoğdayalyşyny ýyrak sanagan. Çünki o Mısırdaki çağda Hasan el-Banna'nın unçilik ýokary mertebesi barlygyny bilmeýdi. Neticede o Mısır'a qaytganda çokum Hasan el-Banna kurgan Müslümanın kırnaşlar cemaati bilen alaqlaşyp, ular bilen hemkarlyş ornaşyşyny karar kılady. Allah şükürlerki iş o karar kılgandak bolady. Kırnaşymyz İsa al-Halife ve onun Bahreynli kırnaşlary, kırnaşymyz Muhammed Medeni ve onun Sudanlyk kırnaşlary Helvany turganlyk üçin Said Kutubny köp ziyaret kılatdy. Biz bolsak onundan ýyrakrak bolgaçka onu gahi ziyaret kılatdyk. Lekin biz onun İslam'a yüzlengen ahirki kitaplarını okuşka omrak edik. Ben toluq oturda okuvatkan çığımda Said Kutub edebiyatda akkad yönelişige täze bolgaçka onunğa kızykmaýdym. Belki Rafi'i yönelişige kızykatdym. Mısırga kelip onun Ýeňi Pikir jurnalydaky ýazmalarını hemde Davet jurnalda Hasan Banna ve Müslüman kırındaşları togrusida makalalaryny okuganymdan keyin şundakla onun öýüdeki söhbetlerge hazır bolup hem onun Müslüman ýaşar jemgyýetinde sözlegen Fransiýaga karşı galyş leksiýalary, Şimali Afrikadaky Müslüman kırındaşlarymyza ýardam beriş üçin Fransiýaga aýt unwan we diplomlaryny çöwürip başlaş şahratlaryny anlaganymdan keyin hem tu ayollar dolkun hakikaty makalalaryny okup çykkanymdan keyin onun ýazgan her bir makalalaryny ýa-ki neşr kılgan kitaplaryny zowq we iştiýak bilen okuşyp gözlendim. Keyin o Müslüman kırnaşlar katara koşulup, teşkilatının medeniyet ve davet işleriga ega bolgan hamda Müslüman kırnaşlar giýesiniň baş mäheriri bolgan çagda onun bilen bolgan münasibetimiz tehim kişip şoňqurlaşdy. Amerikaça İslam. Şeýit Said Kutub aýtdy. Amerikalyklar we olaryň ittifakdaşlary Orta Şerqde mustamlikige karşı durýan İslamny halamaydy.
Zulümü qarşı turadigan islomni xohlamaydi, balki ularning xohlaydigani kommunizmga qarshi turadigan islomdir. Ular islomning hokim bo'lishini xohlamaydi. Ular Amerika islomni xohlaydi. Ular musulmonlarning siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy vaziyat to'g'risida fatvo so'rolmaydigan, balki tahoratni sindiradigan oddiy ishlar haqida fatvo so'raladigan islomni xohlaydi. Nima degan kulkilik va nima degan fojialik? Uning butun qulchilikni yolg'iz Allohga xos qiladigan, Allohdan bo'lakka qulluq bildirmaydigan, jamiy hayotini shu xolis qulchilik asosida tuzib chiqadigan bir to'p kishilar paydo bo'lmoqcha, bu jamiyat tirilmaydi. Qo'zg'olonga qarshi fikrda bo'lish. Abdunasir rais Muhammad Najibga qarshi harbiy isyon qo'zg'ab, hokimiyatni tortib olib, kengashlik tuzumini diktatorlik tuzumga o'zgartib, qonun xodimlari, da'vatchilar, mutafakkirlar va olimlarga zulm qilgandan keyin Said Qutb bu Misr isyonchilariga qarshi chiqqan edi. Natijada u 1954 yilning 5-ida tunji qatim qamoqqa aylanib, qamoqxonada musulmon qarindoshlarining rahbarlari bilan birga 2 oy turdi. Ondan 1954-yili 10-oyning 26-kuni Abdunasir musulmon qarindoshlarini o'ziga suiqasd planlagan deb qaralgan Manshiga vaqasi dramasidan keyin yana bir qatim qo'lga olinib, shu yili 11-oyning 2-kuni sudga tortildi. Sud Jamal Salimning raisligida Anvar Sadat va Husayn Shofiyning a'zoligida elib berildi. Shuning bilan sud uningga 15 yillik qamoq jazosi pishdi. Keyin Iroq raisi Abdusalom Arifning aralashishi ham uning salomatligining nacharlashib ketishi qatorli sabablar bilan 1964-yili qamoqdan bo'shatildi. 1965-yili Moskvani ziyorat qilayotgan Abdunasir Moskvada turib, Said Qutb boshchiligida musulmon qarindoshlarining o'zini o'ldirish va oqibatni og'dirish uchun tuzgan planlarning oshkorlanganligini e'lon qildi. Shuning bilan Said Qutb 1965-yili 8-9-kuni 3-chi qatim qo'lga olindi. Shu yili 12-19-kuni har bir sotda uning qarata 3 kun tekshirish olib berildi. 1966-yili 4-13-kuni Fuad Dijvanning boshchiligidagi bir sotning oldida sotlanishga boshlab, shu yili 8-21-kuni o'lim jazosi hukm qilindi. Orqadilla Abdunasirdan Said Qutbga o'lim hukmini ijro qilmaslikni talab qilib, arab islom dunyosining har yaqinlaridan nurg'un telegrammalar keldi. Hukm e'lon qilinib bir haftadan keyin, ya'ni 8-28-kuni Shid Podshoh Faysal ibn Abdulaziz al-Saud Said Qutbga o'lim jazosini ijro qilmaslikni umid qilib, Abdunasir telegram yo'llagan edi. Sami Sharaf telegramini bu akşam Abdunasir yetkazgan bo'lib, Abdunasir uningga o'lim jazosi ertasiga ijro qilinglar. Bu telegramni menga jazo ijro qilib bo'lgandan keyin ko'rsat degan edi. Ondan Abdunasir telegramning jazo ijro qilib bo'lgandan keyin kelganligini aytib, podshoh o'zir telegramni yo'llagan edi. Hukm Hijriya 1386-yili 5-oyning 13-kuni, milodiya 1966-yili 8-oyning 29-kuni tong otishdan burun ijro qilindi. Ölüm cezası icra kılınan günü Şeyh Mevdudi'nin katibi Şeyh Halil Ahmet Amidi mundaq rivayet kıldı. Şeyh Said Qutbga ölüm cezası icra kılınan günü etigende Mevdudi'nin işxonasiga kirgan edik. Shu kuni Said Qutbning o'lim xabarini Pokiston axborotlari gazet jurnallarining birinchi betiga chiqargan edi. Shu chog'da jamoat amiri Mevdudi bundaq bir gapni so'zlab berdi. Tuyuqsizlar rostilla kanin bo'lganligini his qildim, lekin buning sababini topolmadim. Keyin xabarlardan kanin bo'lgan minutning Said Qutbga dar esilgan minutning dal o'zi ekanligini bilib yetdim. Şeyh Halil Amidi sözünü almıştırıp aytdi. 1966-yili ustoz Mevdudi Makka mukarramadagi Shibra mehmonxonasida turganida uning qishig'i musulmon bir arab yosh kelib, uningga Said Qutbning yo'l bu yerda nomli kitobini berdi. Shuning bilan ustoz Mevdudi uni bir kechada o'qib bo'ldi. Atigini go'yo bu kitobni men o'zim yozgandek his qildim dedi va o'zi bilan Said Qutb orasidagi bu fikriy yaqinlikdan hayron qolganligini bildirdi. Ondan gapini mundaq tamomladi. Hayron qolarligi yo'q. Chunki uning fikr manbasi bilan mening fikr manbaim bir. U bo'lsa Allohning kitobi va uning payg'ambarining sunnatidir. Shehid Said Qutb aytdi: Namozda Allohning yetkiganligiga guvohlik beradigan barmoqlarim bilan zolim hukmlarni rozi qiladigan bir ig'iz so'zni yozmayman. Agar haq qamalgan bo'lsam, men haqning hukmiga rozi. Agar nohaq qamalgan bo'lsam, men nohaqdan rahim tilashning buyukman. Doktor Ahmad Abdulhamid G'urab bunday deydi: Biz Shehid Said Qutbni va boshqa musulmon olim da'vatchilarni ma'sum deb da'vo qilmaymiz. Ma'sum payg'ambarimizning boshqa har kimning so'zi ya qabul qilinadi, ya rad qilinadi. Biz Shehid Said Qutbni muqaddaslikka ko'tarmaymiz,
Lekin uni qadrlaymiz va uningga tegishli haqqini beramiz. Uningga yo'lsizlik qilmaymiz va ayiblamaymiz. Xizmatkor olimlari va mujohid shehidlarning haqqini bilmaydigan millatdan vayrona millat bo'lmas. Halbuki Alloh taolo ular haqida mundaq degan: Alloh yo'lida o'ldirilganlarning amallarini Alloh hargiz bekor qilib etmaydi. Şehit Said Qutbning o'ldirilishi qattiq alamli bir hodisa bo'lgan ediki, bu hodisa Arab va islom dunyosini tavritib, olimlar, da'vatchilar va ko'plagan islom xalqlarining qo'zg'atgan edi. Lekin shuning bilan bir vaqtda u hodisa islomning dushmanlari bo'lgan yahudiylar, ahli salib, dinsizlar va kommunistlarning ish-ishidan xo'sh qilgan edi. Musulmonlar bu qabih jinoyatni ayblab, Sharq va G'arbning ko'plagan joylarida uningga g'oyib namoz o'qigan edi. Arabcha va boshqa tillarda ko'plagan islomcha gazet jurnallar Shehid Said Qutb va uning qarindoshlari to'g'risida maxsus sonlarni ajratgan edi. Nurg'un olim da'vatchilar jinoyatchilarga qarshi qarg'ish yog'dirgan bo'lib, natijada bir necha oy o'tmayla 1967-yili bir balo qazo yuz berib Abdunasir ig'ir mag'lub bo'ldi. Marokash rahbari Allal Fasi mundaq deb yozgan va zikrlagan edi. Said Qutbning qotili rahbarlik qilgan hech bir urushga Alloh yordam bermaydi. Zalimlar da'vatchilarni o'ldirsak, islomni yo'q qila olmaymiz deb o'ylab qolgandi. Lekin Alloh buning aksini xohladi. Natijada Said Qutbning asarlari dunyoning bulung fushxohlariga keng tarqaldi. Kitoblari nurg'un qatimlab besildi va nurg'un tillarga tarjima qilindi. Olamda hech bir joy qolmay Shehid Said Qutbni va uning fikrlarini hamda nima uchun o'ldirilganligini, buning orqasida kimning borligi, kimning manfaati uchun o'ldirilganligini bilib ketdi. Yozuvchilar, mualliflar, shoirlar va obzorchilar Said Qutbning ideyasini tunishtirishga, uning tarjimaholi va ish izlarini bayon qilishga otlandi. Har xil tillarda uning o'zi va uning fikr ideyasi, asarlari to'g'risida yuzlagan asarlar nashr qilindi. Necha o'nlagan tadqiqotlar yozildi. Necha o'nlagan doktorlik, magistrlik risolalar va akademik tadqiqotlar sunildi. Nashriyotlar uning kitoblarini besishda bo'lib ketgan edi. Uning Qur'on sohasida nomli kitobi hamma kitob yarmankalarida eng bozor topgan kitob bo'lib, umum kishilar bo'lib musulmon yoshlar bu shirin buloqdan, bu zilol suvdan ichishga yuzlangan edi. Hurmatli qarindishimiz Doktor Salih Abdul Fattah Xolidi Said Qutb va uning fikri va muraslari to'g'risida eng ko'p qalam tavratgan shogirdlardan biri bo'lishi mumkin. Allama Doktor Yusuf Qaradavi garchi Shehid adib Said Qutbning ba'zi qarashlariga qo'shilmaydigan bo'lsa-mu, uning to'kpisini islom harakati va islom ideologiyasi ko'rsatgan ta'sirini tilga olib mundaq deydi. Said Qutb Alloh yo'lida nurg'un aziyat tortgan, bo'lsa-mu qat'iy ruxsatlanmagan, bo'shashmagan va bosh egmagan, o'zining ideyasi uchun jinini fido qilgan bardam erkakdir. Fasohatli qalam va yuksak adabiyot sohibidir. Erkin parvoz qiluvchi ruh va yo'riq bayon egasidir. Ro'shan metod va jo'shqin fikr sardoridir. Islom dunyosining Sharq va G'arb tillarida tarqalgan san'atlik tasvir, adolat, Qur'on soyasida yo'l bu yerda qatorliq kitoblarning avtoridir, cho'ng adib va shehid da'vatchidir. Yana mundaq degan: Siz mendan Said Qutb kim deb so'rasangiz, men shunday javob beramanki, Said Qutb haqiqatan ummatimiz ichidagi eng buyuk erkaklarning biridir. Agar biz buyuklikni Alloh yo'lida bag'ishlash va qurbonlik berish orqali o'lsak, u bir buyuk musulmondir. Agar buyuklikni da'vat va harakatdagi ta'sirchanlik kuchi bilan o'lsak, u bir buyuk da'vatchidir. Agar buyuklikni fikr mustaqilligi va ilm chunqurligi miqdorida o'lsak, u bir olim va buyuk mutafakkirdir. Agar biz buyuklikni adabiyot va adabiy obzorchilikdagi ijodchanlik o'lchimida o'lsak, u bir buyuk adibdir. Saudiylik ustoz Ibrohim ibn Abdurrahmon Balihi Said Qutb haqida Said Qutb va uning adabiy fikri miraslari nomida maxsus bir tadqiqot asarini yozib chiqqan edi. Shundaqla yana mo'tvar ustozlardan Yusuf Azam, Abdullah Azzam, Muhammad Ali Qutb, Ahmad Abdul G'affar Attar, Abul Hasan Nadavi, Muhammad Husni, Ahmad Hasan Farhod, Ahmad Faiz, Salim Bahnasavi qatorliq Shehid Said Qutbning miraslarini tunutishda ko'p hissa qo'shgan edi. Mana bular uning ustimizga bir qism haqlaridir. Ummat sarxillari. Shahid, adib, mutafakkir Said Qutb. Davomi. İnsaflı pozitsiyalar. Biz Abdulaziz ibn Baz, Abdullah Cibrin, Bekir Abu Zeyd, Abdurrahman Dosri qatorliq mashayixlarning Said Qutb qutgan insaflı pozitsiyalarını hergiz unutmaymiz.
Allah hammasiga ko'p yaxshilik ato qilsin. Said Qutb mundaq degan edi: Musulmon qarindoshlarning da'vati ta'assublikdan xoli da'vatdir. Uningga qarshi turadiganlar bo'lsa mutaassiblardir yoki nima da'vat qilgan uqmagan johillardir. Hasan Bannaning eng chong mohiyati bo'lsa qurishdir, puxta qurishdir, balki o'zgacha qaltis qurishdir. Men islom aqidasini da'vatchilardan ko'p tunudim, lekin ularning chaqiriqi qurish xarakterlik emas. Har qanday bir da'vatchi qurg'uchi bo'la olmaydi. Her qanday bir qurg'uchi musulmon qarindoshlardan iborat bu zo'r qurilishda tajalli topgan katta talantga ega bo'la olmaydi. Musulmon qarindoshlar bo'lsa, jamoatni qurib chiqishga ushbu zo'r talantning tajallisidir. Hasan al-Banna Rabbining huzuriga ketdi. U haqiqatan qurilishning ullarini mukammal qilgan edi. U ketdi. Uning xolig'i bo'yicha bo'lgan shiitlik qurilish xizmatlaridan hisoblanadigan yangi bir xizmatdir. Ulni cho'nqurlashtirish va tomlarni mazmun qilish xizmatidir. Merhum şehitning 1001 xutbasimi, 1000 risolasimi qarindoshlarning ko'ngliga da'vatning o'zini uning to'kilgan pok qon tomchilari yalqinayotgandek yalqinisholmas edi. Bizning so'zlarimiz sham qo'nchoq bo'lib turadi. Qachonki biz uning yo'lida o'lsak, uningga jon kiradi va uningga hayotlik putiladi. Eg'izlarda tug'ilib, tillar bilan aytilgan tirik ilohiy buloqqa tutashmagan so'zlar o'lik tug'iladi. Biz bu Qur'on o'zi bilan birga janggohlarga kirgan va o'zi bilan birga zo'r kurash qilganlardan boshqasiga sirini bermaydi. Bu Qur'on o'zi bilan birga janggohlarga kirgan va o'zi bilan birga zo'r kurash qilganlardan boshqasiga sirini bermaydi. Said Qutb o'zining o'yg'oq yuragi va g'urur vijdonini ifodalaydigan islom she'riyatining bir namoyandasini sanaladigan tövandagi qaltis she'rini turmalik chog'da yozib chiqqan edi. Sen azatsan to'soqlar ara, sen azatsan kishilar ara, gar tivinsang buyuk Allohga, saq qolasan mikrlar ara. Tangrim tanladi bizni da'vatga, qaytmayli bu yo'ldan to abadga. Shehid ketganlar bizning do'stimiz, qolganlar sodiq vazifasiga. Do'stim chekinma davomli olg'a, yo'ling to'lgan qizil qonlarga, qaramay uyoq buyoqlarga, tevin faqat buyuk Allohga. Menda Abdullah Aql Sulayman Aqlining من أهم الدعوة والحركة الإسلامية المعاصرة namlı kitabı. Tercümede Qaraqani. Ümmet sarxılları. İslam medeniyetinin feylesofi Malik İbn Debi. Hicriye 1323 yıldan 1393 yılgacha. İslam mutafekkiri Malik İbn Debi 1905 yılı Marrakeş'nin Konstantin şehrida ahvoli tuvan bir oilada dunyoga kelgan. Uning dadasi Umar Nasaba shahri ma'muriyatida oddiy bir xizmatchi edi. Onasi Zuhayra bo'lsa to'qimchilik ishlaydigan uy ayoli edi. Lekin bu oila nihoyat diyonatlik va g'ururli oila edi. Malik o'zining Shohidul Qur'on otliq aslimlarida ajdodlarining qizlarining Fransiya askarlarining qo'lida izzatining dastanda bo'lishidan ansirab, Fransiya ishg'oliyatining dastlabida Tunis va Marrakesh ko'chib kelganligini aytgan. Mumusning aytib bergan so'zlari Malikning Fransiya ishg'oliyatining jinoyatlarini, shundoqla islom aqidasi va arab tilini suyishning ahamiyatini bilib ketish panjarasi bo'lgan bo'lsa, uning oilasining islom harakatlari va shu tariqatlari bo'libmi Iso xonaqosi bilan bo'lgan aloqasi uning islohot, gullanish va yangilik yaratish masalalariga ko'ngil bo'lishiga turtki bo'lgan edi. Onasining bir qatim muallimning ish haqqini berish uchun karvatini ko'riga qo'ygandek darajada uningga Qur'on o'qitish qizig'ligi uning ko'nglida Qur'onni cho'nqur suyish va o'zining qimmatli kitobi Az-Zohiratul Qur'oniyada sharqshunoslarga qarshi Qur'onni qo'llash bayrog'ini ko'tarishga turtki bo'lgan edi. Malik Qaraqani o'qishi bilan Marrakeshdagi fransuz maktablarida o'qishni o'zi birlashtirgan edi. Ondan u Marrakeshdagi bir islom institut madrasasiya Sayyidul Jalisni bitirib, oliy maktab o'qishini Fransiyada davomlashtirgan va 1935 yili injenerlikni bitirgan. To'g'risi Malik o'ziga o'zi muallim bo'lgan edi. Chunki u kitob o'qishga to'liq oshiq va o'zikidan o'rganishga nihoyat xushyor edi. Mana bu uningki ma'rifatning eng chong manbasi edi. Sharq va g'arb orasida Fransiyada 30 yil yashagandan keyin faylasufimiz 1956 yili Misrga ko'chib keldi. Ilgari uning tili va qalamida fransuzcha hukmron edi. U Misrga kelganidan keyin doktor Abdusabur Shohin uning xili ko'p muhim kitoblarini tarjima qilib berdi. Natijada uning oti chiqib, Misr va Shamdagi cho'ng arboblar uning bilan tanishdi. Ondan u Rais Abdunasir bilan aloqa o'rnatdi.
Misr rəhbərligi onunğa aylıq maaş belgitib bergen bolup, bu maaşlar onun 7 yıl yazıqçılık ve leksiya sözleşişlerine acillaşıga şarait yaratып bergen idi. O Qairadagi mezgilde şallık Marakeş inqilabı partıldı. Şunun bilan Malik qalamini inqilab qurg'ishlab, u to'g'rida ko'plagan narsalarni yozdi. 1963-yili u Marakeshga qaytdi va u yerda oliy ma'arif maslahatchisi, andin Marakesh universitetining mudiri, andin oliy ma'rifning mudiri qatorliq bir qancha akademik mansablarda o'tirdi. Lekin 1967-yili fikriy emgakka ajralishni a'lo bilib xizmatda istifa berdi va 1973-yili 31 oktyabr 5-ga ajal kelguchilik shu xizmat bilan mashg'ul bo'ldi. Malik 32 kitobdan iborat qoltis fikriy boyliqni orqasida qoldirgan bo'lib, ta hozirgacha uningdan 20si nashr qilindi. Uning yana ba'zi emeklari nashr qilinmay qo'lyozma ustida turmoqda. Az-Zahiratul Qur'aniya, Qur'oniy hadisa, Vejhatul Alamil Islami, Islom dunyosining yo'nalishi, Shurutun Nahda, uyg'unish shartlari, Mushkilatul Afkar fi Alamil Islam, Islom dunyosidagi ideya masalasi qatorliqlarni uning eng muhim emeklari deb sanash mumkin. G'azablik va illiq. Malik darvaqa o'z hayotida va shaxsiy aloqalarida kamtar va oddiy sodda edi. Fasning allamisi va tarixchisi Dr. Abdusalom Marras u Misrda bu turalg'ida Malik ibn Nabi bilan birga yashaganlardan biri edi. Malik ibn Nabi biz bilan birga intayin oddiy sodda yashaydi degan edi. Malik o'zi ko'tarib yurayotgan fikr va ilmning qimmatini bildigan oliyjanob va g'ururli kishi edi. G'oyada uningda yiriklik va tiz ochiqlanishi bo'lib qoladi. U chaqda hamrohlari uning g'azab beziqcha uningdan o'zlarini yiroq tutdi. Lekin g'azab kelmaganda u illiq va bag'ri yumshoq, yorlarga nihoyat vafodor edi. Arras aytdi: "Mening suyundigan yerim shuki, men baklavalik o'qishimni tamomlab, Marakeshga qaytmoqchi bo'lganimda, Malik ibn Nabi bilan Qoiradagi qo'rida xo'shlashishga unamay, atoyin bir saytga chiqib, paroxotning eshik tubida o'sib qo'ygan edi." Uyg'onish yo'lining yo'ritquchisi. Malik ibn Nabining islohot tirishchiliklarini ikki sohaga yig'inchoqlashimiz mumkin. Biri Qur'on tadqiqot sohasi, yana biri uyg'onish fikr sohasi. Qur'on tadqiqotida Malik uning Az-Zahiratul Qur'oniya nomli kitobiga muqaddima yozib bergan Muhammad Abdullah Daraz bilan yonma-yon holda Qur'oniy dinning to'g'riligiga pok keltirishda yangi metod yaratgan edi. U tilshunoslik va bayon uslub tahlillaridan ko'proq tarixiy va mantiqiy tahlilga tayinlatdi. Malik kitoblarının köpünçe uyg'onish sohasi haqida yozgan. Biz bu yerda to'xtalgan nuqtadir. Malik ibn Nabi çağdaş islom ideologiyasini yangilash va 19-asrning oxiridan tortib uyg'onish harakatlarida tayangan fikriy manbalarni tozalab chiqish hayotda zo'r tahsillarni qo'shgan Malik hesab chiqqan ba'zan atalg'ular har tillarda joriy bo'lgan edi. Uning mustamliki bilan mustamlika maslashgan bo'lish, o'rtasidagi aloqa, o'lik fikrlar bilan o'ltirgich fikrlar orasidagi munosabat, islom madaniyatining ruh va o'rlash bosqichidan aql va kengash bosqichigacha, xarakter va tushunilish bosqichigacha qadar taraqqiyot bosqichlari qatorliqlar to'g'risidagi so'zlarni anglagan kim bor? Malik ibn Nabi musulmon jamiyatining kirisi asosan amaliy plan kirisidir. Musulmonlarga yuzlanayotgan asosiy raqobat uyg'onish raqobatidir degan yerga kelgan edi va ijtimoiy islohot to'g'risidagi nazariyasini ijobiylik prinsip asosida qurib chiqqan edi. Malik 20-asrning boshida islom dunyosida o'tirg'a chiqqan ba'zi islohot harakatlarining nuqul koni ilmiy kalam usulidagi aqidalar to'g'risida so'zlashishga g'arq bo'lib ketganligini, ularning u chaqirgan tarixning harakatini tezlashtiradigan ilmiy fikrga sal qaraganligini ayblagan edi. Bu hareketler öz vazifasini ve tarixiy yo'lini yo'qotib qo'ygan edi. Malik aytgandek, chunki musulmon o'z aqidasidan zinhor voz kechmagan va mo'min paytda davom etgan, lekin uning aqidasi podiyachiligidan yalang'ochlangan. Chunki uning aqidasi ijtimoiy parlaqlikni yo'qotib qo'ygan. Buningga binoan bu yerdagi masala musulmonga o'zi yetakchilik qilayotgan bir aqidani o'rgatish emas, balki muhimi bu aqidaga uning podiyachligini, ijobiy kuchi va ijtimoiy ta'sirini qaytarib kelishdir. Bir söz bilan aytsak, bizning masalamiz musulmonga Allohning borligi to'g'risida pok ko'rsatish emas. Insonning javhirini o'zgartirish. Malik Muhammad Abduning tutqa yo'li bilan Muhammad Iqbolning tutqa yo'lini solishtirib ko'rib, ikki maslak o'rtasidagi farqni bayqagan. Biri islomiy masalalarga nuqul zihniy ram kichida muomala qilgan kalomiy maslak, yana biri insonning javhirini va uning ijtimoiy muhitini o'zgartirishni nishon qilgan bir amaliy maslak. Malik bu haqda mundaq deb yozgan: Şeyh Muhammad Abdu başlıqdaki islohot maslaki ilmiy kalam nuqtai nazari bilan qurib chiqilgan bo'lsa, uni Iqbol boshqacha atalg'ular bilan qurib chiqqan.
Halbuki iqbal nishonning Allohni bilishlar emas, balki texmi keng, texmi inchki ma'noda Allohga bog'lanish ekanligini, nishonning kalomiy tushuncha emas, balki mangulik haqiqatning oydinlashish ekanligini eskartgan. Uning tili bo'yicha aytganda, nishon bu yuksak zotning tajalli tepshidir. Şoňlaşqa Malikning tadbiri bo'yicha desak, Muhammad Abdu boshlig'idagi islohot yo'nalishi ixlosmand da'vatchilarni bolg'a kiritishga yo'nalishdan ko'proq ustoz mutaxassislarni yetishtirib chiqishni nishon qiladigan ta'limotlar bo'lib keldi. Üstüge ne gam ve ne vazif yüklenmeyen usta mutakassis ameli önüm yarışı ornuna bes münazırının otunu yakıdı halas. Malik İbn Nebi, İslahat meslekinin İslami cemiyetlerinin yönlüşü köp icabi tesir görüş imkaniyeti var idi, dep qarğan. O mundaqaydı. Eğer o meslek fikir ideyelerini birleştirelgen, ilmetlerini toplayalıgan bolsaydı, Şeyh Muhammed Abdu esilgan fikir usullar bilen Cemalettin Afgani çakırgan siyasi ve ictimai qarashlar birleşken bulattı. Bu ahval nuqul aqida prinsiplerini islah qilishdanmi afzal bir yo'lga cho'qim elib borgan bo'ladi. Ko'ngillarga Qur'onni mulohaza qilish va Qur'on bilan amaliy usulni so'zlashish shifo bermasa, uni so'pilarcha zo'qning qondirolmayganligi, kalomiy bas munozirning foyda qilmaydiganligini Iqbal Malikdan ilgari ta'kidlagan edi. Iqbal o'zining Jibrilning qontinamliq divanida aytdi. Har bir ko'ngil Qur'ondan foyda olmas, uningga na kashaf, na kashf foyda qilmas. Iqbal, Malik ve onundan başka ilgar Müslüman aqliyatlar birlik kelgan bu diagnozdaki sir shuki, Iqbal Zamakhsharining kitobi Kashaf orqali ishora qilgan ilmiy kalam islomiy masalalarni texnik murakkablashtirdi. Musulmonlarning tarixiy tajribasi ana shunga dalolat qildi. Malik aytgandek, bas munozir qilg'ishlar haqiqatlarni izlagan emas, balki faktlarni izlagan. Chunki ilmiy kalam dinning ijtimoiy vaziyat masalasi ko'zlanmaydi. Halbuki bu mesele hozirgi musulmon jamiyatining negizlik krizisi bo'lib, hozirgi zamondagi ba'zi islohot harakatlari shu krizni yotgan yerdan qo'zg'ash uchun paydo bo'ldi. Shuni bilish kerakki, ilmiy kalam ilmiy jihatdan kesib aytishga hech bir majol yo'q va hech qanday amaliy miyum chiqmaydigan g'aybiy ishlar haqida kishilarni mas'ullar bilan mashg'ul qildi. Alloh islom madaniyatining filosofi Malik ibn Nabiga rahmat qilsin. Manba Muhammad ibn Muxtar Shinqaytining Xiratul Uqul As-Salima fil Qur'anil Ashri nomli kitobsi. Tarjimada Qaraxoni. Ümmet sarxallari. Palestin muftisi ve Palestin jihadining qahramoni Amin Hüseyni. Hijriya 1315-yildan 1394-yilgacha. Palestin muftisi Amin Hüseyni jihad bilan o'tgan 60 yillik uzun umr musofasida bosqinchi yahudilarga qarshi muqaddas jihad bayrog'ini egiz ko'targan, aziz vatanining cho'ng masalasi uchun tinim topmay, dunyoning har qaysi joylariga safar qilib, Angliya siyosatlari bilan yahudilarning suiqasdlarini fosh qilgan, musulmonlarni ularga qarshi planlayotgan suiqasdlarga qarshi turish uchun ogohlantirib, butun hayotini ya uyqu ya orom ta'min etmay o'tkazgan bir qahramon olimdir. Darvaqa vatanining bulang-tolang qilinayotganligini, tarixining burilmayotganligini, xalqining mustamlik qilinayotganligini ko'rib turayotgan vijdonli qo'yir erkak qandoqmi rohat uxlay olasin? Tug'ilishi va o'sib yetilishi. Shayx Muhammad Amin Hüseyni Hijriya 1315-yili, milodiya 1897-yili Qudus shahrida fazilat va martabada eng esil bo'lgan oilalarning birida dunyoga kelgan. Nasabi Hüseyin ibn Ali radiyallahu anhumaga tutishirgan, Qudus shahriga mubtalo qiladigan otasining parvarishida cho'ng bo'lgan, tegi isillik bilan ilm ma'rifatdan iborat ikki aloyilikni o'zida jamlagan otasi uni kichkina vaqtidan boshlab tarbiyalab o'qitishga ko'ngil bo'lgan. U Qur'on Karimni yodlab, din va til adabiyot bilimlarini egallagandan keyin otasi uni Qudusdagi Al-Farir maktabiga fransuzchani o'rganishga berdi. Ondan uni o'qishni davomlashtirish uchun Qoiraga avatidi. U Qoiraga berib Azharga kirdi va Shayx Muhammad Rashid Reza bilan munosabat bog'lab, Shayx Rashid Reza qurgan da'vat va irshad markaziga muhim qatnashdi. U yana qadimki Misr universitetiga berib, u yerda Misrlik cho'ng professorlarning leksiyalarini anglab turadigan bo'lg'achqa, bir vaqtda uningda cho'nqur diniy bilim bilan billa yangi davr bilimlaridanmi asos tiklanadi. Taqdirning o'rlashtirishi bilan ijtihadlik bu o'quvchi Qoirada o'qishni davomlashtira olmay qoladi. Chunki u Qudusga oilasini yo'qlab borganida Birinchi dunyo urushi qo'zg'alib ketib, o'qishga qayta olmay qolgachqa, otasi uni Istanbulga harbiy maktabga kirishga avatidi. U ofitser bo'lib maktabni bitirgandan keyin Osmoniylar harbiy sepiga qatildi. Birinchi dunyo urushi oxirlashganda ondan vataniga qaytdi. Falastinga muftiy bo'lishi.
Әмір Hüseyni İngilizlarning yomon niyatlari va suiqasdlarini tushunib yetib, Yahudilarga ochiq-oshkor xushomad qiladigan va undaq qilishdan xijilm bo'lmaydigan inglizlarning siyosiy o'yinlarini buzishga tirishdi. Hamda Hijriya 1339-yili, milodiya 1920-yili Qudusdagi birinchi inqilobga rahbarlik qiladi. Bu ish inglizlarni cho'chitganlikdan inglizlar uni tutishga urinadi, ammo u ulardan qutulib qoladi. İngilizlar onunğa 10 yillik qamoq hukmi chiqargan bo'lsa-mu, u Dimashqda yashaydi. Uning qarindoshi Kamil Hüseyni Falastin muftisi bo'lib, u Hijriya 1341-yili, milodiya 1922-yili vafot bo'lganda, Amin Hüseyni bu cho'ng mansabli qarindoshining izbosari ustida tanlanadi. U bu vazifani intayin yaxshi o'rnab qolmasdan, uning iqtidori uni islom shariati oliy kengashining raisligiga, vaqf ishlari va shar'iy mahkamalarning mudirligiga nail qiladi. Amin Hüseyni öz üstüge yüklengen bu vazifelerinin hammasini ko'tarib ketadi va shar'iy mahkamalarni yangi loyihalarni tuzish orqali kishilarning xizmatiga qulaylik yaratadigan shaklda isloh qiladi. Vaqflarning mol-mulkini birma-bir anga elib, uni yaxshi yo'llarga sarf qiladi. Ota-onasidan va oilasidan ayrilgan yetim misollarga darlitam qurib yetim bolalarni o'qish bilan birga ularni bosmachilik, yog'ochchilik va tikmichilikda turmushi zo'r bo'lgan kasblarni o'rgatish orqali yetildiradi. Yoshlarga alohida ko'ngil bo'ladi va Hijriya 1343-yili, milodiya 1924-yili Qudus shahrida Masjid Aqsa yonida islom fakulteti qurib, o'rta maktab o'qishini tugatganlarni o'qishga qabul qiladi. Arab davlatlarining poytaxtlarini kezib, Aqsa universitetini qurishga yordam to'playdi. Azhar sharif bilan Darul Ulumda o'qish uchun Misrga o'quvchilarni avatadi. Sionizm qadimga xali burunli qarshi turish. Amin Hüseyni o'z ustiga olgan vazifalar uni nihoyat beg'ishlagan, hayotini beg'ishlagan va shuning uchun yashagan cho'ng masalasini mashg'ul qilib qo'ya olmagan edi. U bo'lsa-mu Sionizmning Falastindagi mavjudligiga qarshi turish edi. U Sionizmning muqaddas diyorlarini egallash va u yerlarga o'g'irlik kirish uchun tuzgan maxfiy suiqasd planlarining naqadar xatarlikligini tushunib yetgan edi. U ba'zi g'ofillarning yer zaminlarini Yahudilarga sotayotganligini ko'rganida bu ishdan qattiq andisha qiladi va bu yomon ishga taqobil turishga boshlaydi. Hijriya 1354-yili, milodiya 1935-yili Falastin ulamolari birinchi qurultaydan Yahudilarga zamin setishni harom deydigan fatvo chiqardi. U Yahudilarning yig'i zar temini egallash uchun qilgan urinishlarining oldini keskinlik bilan to'sib turgan bo'lg'achqa, Yahudilar uningga nurg'un mol dunyo berish orqali uning ko'z yumishini talab qilgan bo'lsa-mu, ularning urinishlari bekorga ketdi. U Yahudilarning Falastinga ko'chishiga va Angliya bosqinchilarining ularga yer taqsim qilib berishiga qarshi turdi. Hijriya 1355-yili, milodiya 1936-yili umumiylik ish tashlashga qatnashib, toki Angliya bosqinchilari Yahudilarning Falastinga ko'chishini to'sishdan iborat ularning yo'lliq talabiga ma'qul kelgan qadar ish tashlashni davomlashtirishga chaqirdi. Bayonot e'lon qilib, xalqni Angliya hukumati toki Falastin xalqining talablariga ma'qul kelmagach, ularga bosh topshirmay turishga chaqirdi. Amin Hüseyni amaliy ish qilmasa quruq gapning qimmati bo'lmaydiganligini, nutq va bayonlarning bir zaminni jihatsiz, ko'rasiz azod qila olmaydiganligini tushunib yetib, xalqning jihad qilishga qarta himmatini qo'zg'atdi. Millatining yurkida kurash sho'g'lini yondirib, qurolliq fidoyilik o'tini yoqdi. Natijada Hijriya 1350-yili, milodiya 1931-yili bosqinchi tajovuzlarga qarshi qurolliq guruhlarni tashkillaydi. Bu guruhlar toki Hijriya 1354-yili, milodiya 1935-yili Abdulqodir Hüseyni qo'mondonligi va muftiyning yetakchiligida muqaddas jihad tashkiloti qurilgan qadar qurolliq kurash olib bordi. Vatandan chiqib ketishi. İngilizlar Amin Hüseynining sagiqligidan inglizlarga qarshi tashviqot va harakatlardan qattiq cho'chib, uni qo'lga olishga uringan bo'lsa-mu, u Livanga qochib ketdi. İngilizlar uning o'ziga tushib, Fransiyaga uni topshirib berish uchun bir besim ishlatdi. Shu chaqlarda Livan Fransiya ishg'oliyatida edi. Natijada Amin Hüseyni Hijriya 1358-yili, milodiya 1938-yili Iroqqa ketishga majbur bo'ldi. U yerda Hijriya 1360-yili, milodiya 1941-yili inglizlarga qarshi qo'zg'algan Rashid Kaylani inqilobiga qatnashdi. Inqilob muvaffaqiyatli bo'lgandan keyin muftiy inglizlarning birinchi dushmani bilan munosabat qurish uchun Iron orqali Iroqdan Germaniyaga qochdi. Hitler bilan ko'rishib, vatanning cho'ng masalasi uchun Germaniyaning qo'llashini qo'lga keltirmoqchi bo'ldi. Ikkinchi dunyo urushi ittifoqdosh davlatlarning g'alabasi Germaniyaning mag'lubiyati bilan oqlashgandan keyin Sionizmchilar bu kurashdan botirdan o'chini olishni unutib qolmagan edi. Yahudi tashkilotlar uni urush jinoyatchisi va Hitlerni Yahudilarni yo'q chiqib kishkirtgan deb so'tlashga chaqirgan turdi.
Bu töhmetke ergişip yüz bergen narazılıklarının hammasi Cahangirlarcha siyasetinin onun düşmanlık kılışı, onun koldan kilişçe Siyonizmga qarşı görüş kılganlığı ve Serblar kolida kılıvatkan Bosniya Müslümanlarına yardım berişte haqiqiy kuch chiqarish sababidan bo'layotgan edi. U Hijriya 1362 yili, miladiya 1943 yili Bosniyadagi musulmonlarni qo'g'dash va ularni uchrayotgan zulmdan qutqarish uchun mudohala qilgan edi. Qahiraga joylashishi va musulmon qarindoshlar jamoati bilan aloqalashishi. İttifaqlash armiya g'alaba qilgandan keyin Muftiy Berlinda turg'unida qiyin kunlarni boshdan kechirdi. Angliya uni tutishga jiddiy tutush qildi. Amal bo'lmay oxiri Hijriya 1366 yili, milodiya 1946 yili qaramliq bilan tavakkulchilik qilib Qohiraga yo'lga chiqmay boshqa chora bo'lmadi. U Qohiradan qizg'in kutib Padişah Farukmu onun bilan ko'rishib yaxshi kutib oldi. Shunday qilib, u faoliyatini qaytadan boshladi. Yordam to'plab jihat ishlariga sarf qilish ishlarini rad-kilish uchun Falastin oliy arab hay'ati bilan buningga mutava moliya hay'atini qurib chiqdi. Muftiy va uning mujohid qarindoshlari musulmon qarindoshlar jamoat yordami bilan qurol setib olish va jihat kuchlarini tashkillashga jiddiy tutush qildi. Shehid Yusuf Talat, Rashad Muanna va Abdulqodir Husayni qatorliqlar qurol-yarog' setib olib, uni Sina orqali Falastinga kirgizishga boshladi. Muftiy muqaddas jihat askarlarining qaytadan radga kelib, uning qo'mondonligini Abdulqodir Husaynga topshirdi. Yigitlar va isloh tashkilotlarini birlashtirib, Falastin yoshlar tashkilotini qurdi. Buning qo'mondonligini musulmon qarindoshlar jamoatidan Mahmud Labib o'z ustiga oldi va uningga yoshlarni urush mashq qildirish vazifasiga topshirdi. Muftiyning Falastin oliy arab hay'atiga rais bo'lishi. Muftiy Amin Husayni siyosat va siyosiy o'yinlarni pishiq biladigan bo'lg'achqa Angliyaliklarning elnayranglari bilan Yahudilarning mekinlarini obdan bilatdi. G'arbiy to'qinishning cho'qim yuz berishini oldin mo'ljallangan bo'lg'achqa uning tayyorlik qildi. Chunki haqni qo'daydigan kuch bo'lmagan taqdirda haqning kuchliklar changilida zoyi bo'lib ketishi aniq edi. Hijriya 1367 yili, milodiya 1947 yili BDT Falastinni bo'lishib olishni qarorini chiqarganda Amin Husayni bu qarorni rad qildi va Falastin oliy arab hay'atining rais bo'lishi bilan bu qarorni ayblab muqaddas jihatga chaqirdi. Chaqiriqqa shehid Hasan Banna ovoz qo'shdi va musulmon qarindoshlar jamoatining 10 ming mujohidni Falastinga avatishga tayyor ekanligini jakarladi. Biroq hukumat bu talabni rad qilgan bo'lg'achqa musulmon qarindoshlar Azar sharifda namoyish qildi. Ularning boshida bosh yetakchi Hasan Banna bor edi. Namoyish natijasida hukumat ularning talabiga ma'qul kelib, musulmon qarindoshlarga mashq qilishga ruxsat qildi va ularning brigadalari Falastinga yetib bordi. Bu ovoz qo'yish islomiy qarindoshlik o'z burchini ado qilish va hamkorlashish chaqirig'iga qarata ovoz qo'yishdan boshqa narsa emas edi. Musulmon qarindoshlar jamoati bilan Falastin muftiysi o'rtasidagi munosabat burundan bor bo'lib, Hijriya 1354 yili, milodiya 1935 yildan tartib boshlangan edi. Shu chaqlarda Imom Hasan Banna muftiy bilan uchrashib, uni Yahudilarga qarshi jihadida qo'llab-quvvatlash uchun Falastinga bir o'mak avatgan edi. Shundaqla ular Misrning har qaysi iqlimlarida Falastin uchun bir sent bergan degan shuar ostida Falastin mujohidlariga yordam to'plash to'lqini qo'zg'agan edi. Gazitlar Falastin masalasi uchun ong etilishga, musulmonlarning dillarida tajovuzchi Yahudilarga qarshi aniqlab qo'zg'ashga alohida kuch chiqargan edi. Isroil davlati qurganligi e'lon qilinish bilan Amin Husayni Falastinning mustaqilligini e'lon qilish va besilingan zaminlarni ozod qilish maqsadida harakat qilish uchun G'azzada Falastin qurultiyi chaqirdi. Bu vaziyatni tayyorlab ko'rish, tashkillash va Falastin xalqining manfaatlarini qo'llash uchun Ahmad Abdulbaqir raisligida Falastin hukumati qurildi. Beyrutga turishi. Amin Husayni Qohirada turishi Misrdagi askarlarning siyosiy o'zgarishidan keyin uzunga bormadi. Yurtda hukm surganlar mujohid muftiyning bu davlatda turishini siqilishga boshladi. Uning Falastin masalasiga kuch chiqarib, subatli holda tayyorlanmay turishi, bu masalani umumiy musulmonlarning birdek tirishchiligi bilan hal qilish kerakligi hamda masalani arab birlashmasi doirasida hal qilib, keng islom masalasi qilish kerakligiga ching turishi ularni bearam qildi. Bu mavqesi sababli ya axloqqa, ya dinga, ya qandaylik qilishga rioya qilmagan Misr axborot vositalari tomonidan nohaq tanqidlash to'lqiniga uchradi. Amal bo'lmay 50-yillarning oxirida Qohiradan Beyrutga ketishga majbur bo'ldi. Shu yerda Falastin masalasini hal qilishda ya muqim maydoni, ya aniq bir plan bo'lmagan arab hukumatlarining nacharligidan Allohga shikoyat qilganicha noiloj turib qoldi. Milodiya 1967 yilidagi falokatdan keyin muftiy janoblari taraf-tarafdan uchragan ro'y besimlar natijasida yurak kasalligiga giribtor bo'ldi. Uningga arab armiyalarining hech qanday plansizla jangga kirgizilganligi, askarlarning ulardan kutilgan jang va qarshilik uchun tuzuk kuch chiqarmaylar sat yangilishlari ig'ir kelgan edi.
Şundaqdymı Emin Hüseyin'e qol qo'yishtirib qarab turmadi. Jihad hayotini davomlashtirib haqni so'zladi va Qudusni yahudilashtirish yoki xalqaro boshqarish degandek tashviqotlarga qarshi oqartish xizmati kuchidi. Sionizm tashviqoti muqaddas shaharni qo'lga kiritish uchun butun dunyoning qulqini panqayotgan edi. Shu vaqtning o'zida asorat qilgan bu shaharning islomiy kimligini o'chirib tashlashga, uningdagi arablikka va islomiyatga oid har qanday izni o'chirishga jiddiy tush qilgan edi. Vafoti. Amir Huseyni toki umrining oxiriga qadar shu yo'lda mustahkam qadam bilan olg'a ilgarildi. Uni bu ulug' vazifasini ado qilishdan yo kasallik, yo qarilik, yo nomini bulg'ash, yo jihatning obrazini qabih ko'rsatish uchun g'arazlik qilinayotgan o'sak tashviqotlarini yaltay talmadi. Oxiri Allah uning to'g'rini Hijriya 1393-yili, milodiya 1973-yili musulmonlarning ulug' Ramazon jangida g'alaba qilishi bilan xotirjam qilishni iroda qildi. Bu ulug' zafardan keyin uzun o'tmay Mufti Hazratning ma'nili hayoti oxirlashib, Hijriya 1394-yili Jumoidul Oxirning 14-kuni, milodiya 1974-yili 6-oyning 4-kuni Allohning dargohiga ketdi va Beyrutdagi shiyitlar maqbarasiga dafn qilindi. Manba Savtak Online Tori tercüme qiluvchi Erbul. Ümmet sarxillari. Faqih Allama Muhammad Abu Zahra. Hijriya 1316-yildan 1394-yilgacha. Tug'ilishi va o'sib yetilishi. O'tkir fikrlik Allama Mujtahid faqih Shayx Muhammad ibn Ahmad ibn Mustafa Abu Zahra Hijriya 1316-yili, milodiya 1898-yili Misrning Mahalla Kubra shahrida tug'ilgan. Tantadagi Ahmad jamoasida tarbiyalanib, Qur'on Karim yodlagan va dastlabki bilimlardan savad olgan. Ondan shar'iy qozilik maktabiga o'qishga kirgan va Hijriya 1343-yili, milodiya 1924-yili yuqori natija bilan ustozlik unvoni bilan birga shar'iy qozilikning bakalavriatligiga erishgan. Shundaqla yana Darul Ulumning diplom e'tirofnomasiga erishgan. Darul Ulumda va Azhar Universiteti Ilohiyatshunoslik fakultetida, shundaqla yana Qoira Universiteti Qonun fakultetida shariat va arab tili bilimlari jihatda o'qituvchilik qilgan. Ondan keyin Hijriya 1354-yili, milodiya 1935-yili universitetning aspirant o'quvchilariga leksiya so'zlovchi ustoz, shariat bo'limining raisi, Qonun fakulteti va Islom tadqiqotlar institutining vakili qatorliq vazifalarni o'tagan. U ilm va darsga, yoziqchilikqa amroq edi, lekin leksiya yig'inlardan qolmaydi. U shu ortiqchiligi bilan Misr va islom dunyosidagi yig'in qurultay a'zolarining eng cho'nglaridan sanaladi. U vafot bo'lgan chog'da 1974-yili Parlaq jamiyat jurnalining 197-sonida u to'g'riliq munavvarlarni yozgan edi. Bir necha kun burun Batur erkak, amaliyotchan olim, vijdonliq, hur, mujtahid faqih, dona va zerak umrini islom bilimlarini tarqatish bilan o'tkazgan ustozimiz Alloma Shayx Muhammad Abu Zahrani Alloh o'z dargohiga talab etdi. U sharqlik va g'arblik necha ming olimlar o'qib bitirgan bir universitet kabi edi. Qoira Universiteti Qonun fakulteti qurilgandan keyin uningda tunji dars o'tganlardan biri edi va shu fakultetda shariat bo'limini qurib chiqqan tunji kishi edi hamda Qoirada Islom tadqiqotlari institutini qurib chiqqanlardan edi. U institutda leksiyalarni haqsiz o'tdi. Doktor Muhammad Arabiy, ustoz Muhammad Qutub, doktor Muhammad Yusuf qatorliqlardek necha ustozlar uning leksiyalariga qatnashdi. U leksiya so'zlab berish yoki qurultay yig'inlariga fiqh organlari qatnashib berishi uchun chaqirilib, arab islom dunyosining nurg'un allarini kezgan edi. Musulmonlar uning ilmiy va fiqhidan ko'p manfaat olgan edi. Biz Kuvaytda 3 qitim uchrashgan edik. Oxirgi uchrashishimiz Hijriya 1390-yili, milodiya 1970-yili Kuvayt universitetining chaqiriqi bilan avvalgi ikki uchrashishimiz bo'lsa, ijtimoiy islohot jamiyati bilan islom vaqfa ishlari ministrligining chaqiriqi bilan bo'lgan edi. Her ikki ziyoratda uningdan ayrilmay yurishga va uning leksiyalarining beshida muqaddima so'zlab, uni tanishtirishga musharraf bo'lgan edim. Allohning uningga bergan mo'l bilimi, usulluq ilm irfoni, chunqur fiqhisi, kuchlik dalili, yaxshi ifodalash va go'zal uslubda o'tirib qo'yish, qo'rqmasdan haq so'zni ochiq sakarlash qatorliq hujjatlar bilan uning leksiyalari Kuvaytdagi musulmonlarning ko'ngliga chunqur ta'sirlarni qoldirgan edi. Uning dars leksiyalari, maqol asarlari, fatvo va itoatlarning hammasi ana shunday edi. Uning asarlari
İslam kitapxonalari Büyük Allama Abu Zahraning o'z qo'li bilan yozgan va musulmonlar uchun zo'r boyliqqa, cho'ng ilmiy merosga aylangan kitoblarining shahri edi. Uning yozgan kitoblari 80 parchaga yetilgan bo'lib, uning ko'pinchisi manba xarakterlik cho'ng kitoblardan edi. Buningdan sirt yana uning nashr qildirgan maqolalari, bergan fatvolari bor. Bular texi bir kitob to'planmadi. Agar to'planib qolsa, necha tomlik kitob bo'ladi. Tövəndə biz bu ilim fidakari və dövr məsələn nəşr qılınan bir qism kitablarını qısturub ötümüz. Ular tövəndikcə. Xatemun Nebiyyin, El-Mu'l Kubra, El-Quran El-Kerim, Tarih El-Mezahib El-İslamiyyə, El-Aquba fil-Fiqh El-İslami, El-Cerime fil-Fiqh El-İslami, El-Ahval El-Şəxsiyyə, Ebu Hanife, Malik, El-Şafii, İbn Hanbel, İmam Zeyd, İbn Teymiyyə, İbn Hazm, الإمام الصادق أحكام التركات والمواريث علم أصول الفقه محاضرات في الوقف محاضرات في عقد الزواج وآثاره الدعوة إلى الإسلام مقارنة الأديان محاضرات في النصرانية تنظيم الإسلام للمجتمع في المجتمع الإسلامي الولاية على النفس الملكية والنظرية للعقد تاريخ الجدل تنظيم الأسرة وتنظيم النسل شرح قانون الوصية الوحدة الإسلامية العلاقات الدولية في الإسلام التكافل الاجتماعي في الإسلام المجتمع الإنساني في ظلال الإسلام الميراث عند الجغرافية موسوعة الفقه الإسلامي البحوث في الرؤية سبتلري Şeyh Muhammed Abu Zahra aqlni zikrlashdagi botirligi, islomning hurmatini va islomning da'vatchiligini qo'g'dashdagi shijoati bilan tunilgan. G'ururini saqlash, o'zini qadrlash, haq uchun turish va haq so'zini dadillik bilan o'tirib qo'yish, kuchli as tutish qobiliyati, hozir javobligi, ijodchilligi, yangilik yaratish ro'yiga ega bo'lish, raqiblar bilan yetarli hujjat, yorqin paket, jihad va g'ayrat orqali jang qilish, islomning va musulmonlarning manfaati uchun izchil harakat qilish qatorliq fazilatlar bilan mashhur bo'lgan. Şeyh Abu Zar o'zining fiqhisi, mo'l ilmi, tafakkur va izlanishga rusxi bilan birga ko'p ishlab chiqarishchiligi, dalil va fakt bilan kuchaygan qarshida dadil turishi, suhbat va munozaraga qarta yuqori talanti, raqibini alqilodek barliq dalil hujjatlarni iritishga tutilish qatorliqlar bilan o'z zamonini o'ziga band qilgan shaxs edi. U iddiviy qaymoqush va import qilingan mazhablarning sohiblariga, sharqshunoslarning shogirdlariga, g'arbliklarning ideyalari bilan zararlangan dinsiz va ilmoniylarga qarshi ko'proq kirib chiqib raqobat e'lon qiladigan, haqni qo'rqmay deydigan, yuraklik va botir kishi edi. Shu chog'dagi Misrning hukmdori Abu Zahrani universitetda dars o'tishdan yoki ommaviy yig'ilishlarda va masjidlarda leksiya dars so'zlashdan, televizor, radiolarda so'z qilish va gazetalarda maqola e'lon qilishdan cheklash buyruqlarini chiqargan edi. Puchak gezish jurnallarimi Abu Zahraga til tekkizishga, uni mutaassib, qaloq, mijoz chus, ochiq yomon va kavir deganda qalpoqlarni kiygizib qaralashga kuch kiritdi. Uning Abdunasir bilan qarshilashishi. Abu Zahra mundaq deydi: Misrning podshohi Faruq Qo'zg'olon rahbari brigadir va haqiqiy vaznpazar Muhammad Najib qo'lida mansabdan qoldirilgan kunda xushalliqim ketgan edi. Adolat amaliyleşdi. Pat fursatda zaminimizni qaytarib olamiz. Erkinlik quyoshi yurtimizga qaytadan quchog'ajadigan bo'ldi deb o'ylab ekanman. Ushtum tut аңтан qoldirgan ishlar yuz berib, vaziyat tamoman o'zgarib ketdi. Shaxsiy havo havas va xohishlari g'olib kelib, el yurtga eng qattiq va har turli zulm muxolliqning ta'min etishga tetgan yangi bir zolim Jamal Abdunasirning qo'mondonligida qo'zg'olon harbiy o'zgarishga aylanib ketdi. Abu Zahra İslam Bayrak jurnalining Hijriya 1380-yili, miladiya 1960-yili 12 oylik sonida o'ziga kelgan tövəndiki ba'zi savollarga javob berib mundaq deydi. İslami diyarlarning bir partisining xarablanishi va vayronchilik qoplashi uchun xarablashtiruvchilarni pul-mol va kuch bilan qo'llaydigan hokimga nisbatan nimalar vojib bo'ladi? Shu zulm va buzg'unchilikdan keyinmi uningga itoat qilish vojibmi? Bizning javobimiz bundaq. Shubhasizki, Alloh buzg'unchilikni yoqtirmaydi. Buzg'unchilik tarqitish, avatni xavarablashtirish, dal-daraxt va mevlarni halok qilish uchun tirishadigan amallar eng nachar amallardir. Avat jamiyatda buzg'unchilik qiladigan buzg'unchi amallarning jazosi jahannamdir. Dushman zaminida bo'lgan taqdirdami, urushlar jarayonida dal-daraxtlarni kesish va xarablashtirish cheklangan to'g'risida payg'ambar alayhissalomdan sahih hadislar kelgan. U ish islom zaminida va tinch holatda qanday durust bo'lsin? Bunda qilganlarning jazosi qaroqchilarning jazosi bilan o'xshash. Ularni yordam bilan ta'minlashlarning shuna o'xshash bo'ladi. Uning islom birligini qo'llashi.
G'arbliklarning ideyalari, shuarlari va yolg'on yovdoqlardan ta'sirlanib, go'yo shatudadek sharqshunoslar va muslimlarning quyruqchilari nima deshini deb, islomiy xalqlarni islom bayroq ostida uyushtiradigan, islom birlik fikrlariga qarshi turadigan holga tushib qolgan bir qism musulmonlarning mag'lubiyatlik ro'yi to'g'riliq Shayx Abu Zahra mundoq deydi. O'tgan asrlarning oxirlarida mutafakkirlar islom birligi qurib chiqishni o'ylashgan. Natijada Yevropalik yozuvchilar aksimiga to'sqinlik qilish uchun oldin sizilgan siyosatlari va o'zlariga ma'lum g'oyalarga binoan davlatlarning diniy prinsiplar ustida qurilmaydiganligi, balki til yoki irq yoki jug'rofiya birlik asosi qurilganligini bayon qilishga boshladi. Ondan buning yosh o'smirlarning orasida tarqatdi. Ular boshda podsholarimiz va aramizga huquqdorlarni tizginlagandan keyin yoshlarning qalb qatlarini tizginladi. Ular qaramoqqa to'g'ridek ko'rinadigan usullar bilan ularning ko'ngillariga ig'vo urug'larini chashdida, oxirida ko'plagan musulmonlarning aqliy islom birligi da'vatiga ko'nmaydiganlar bo'ldi. Natijada musulmonlarning bir so'zi bir yerdan chiqmas bo'ldi. Davlatlarning matbuot bo'lish asoslari mushu. İslomiy xalqlarning din birligiga asosan islom birligini talab qiladiganlar mavjudiyatning qonuniyatiga va davlat qurish tabiatiga xilof ish qilgan bo'ladi deb qanoatlangan va qanoatlantiradigan kishilar borliq keldi. Vaholanki e'tiqod birligiga asosan davlat qurishlar reallik edi. Uning misollari Yevropa davlatlarining o'zida mavjud. Masalan, ularning ichida bir davlat protestant, yana biri bo'lsa katolik degandek. Uning shariat uchun qilgan janglari Şeyh Muhammed Abu Zahra hakimiyatdan islom shariatini yiroqlashtirish yoki uni hukmdorlarning xohishiga moslashgan qilib taraqqiy qildirishlarini ko'zlaydigan zolim hokimiyatga qarata qattiq pozitsiya tutdi. U bu yo'lda necha qatim shiddatli janglarga kirgan edi. Shu janglarning hammasida utib chiqqan edi. Hukumatning tug'ut cheklash planiga o'qti qo'ygan edi. Nikah, taloq va miros qatorliqlarga munosabatli yerli qonunlarga qarshi chiqqan edi. Islomga sotsializmni kirgizishga qarshi turgan edi. Ba'zilarning jazonining ma'lum bir turini muboh deb chiqqan fatvolarni botilga chiqargan edi. Shundaqla yana yozuvchi, adiblar va jurnalistlar ishidagi dinsizlik, shahvoniylik da'vatchilariga jang e'lon qilgan edi. Hukumat birida yumshoqlik bilan, birida qattiqlik bilan uni jim turg'izishga necha qatim urinib boqqan bo'lsa-mu, foydasi bo'lmagan edi. Chunki u din uchun so'zlashmaydi. Dini yo'qolgan dunyoga setib etmaydi. Kuvaytda turadigan bir isl qarindoshimizning so'zlab berishicha, İslam Bayraqı jurnalining mas'uli ustoz Ahmad Hamza uyushtirgan oylik yig'inga u hozir bo'lgan ekan. Bir turkum Misr olimlari ishtirok qilibdi. U chaq hijriya 1368-yili, milodiya 1966-yili bo'lib, Shehid Said Qutb va uning hurmatlari sabdashlari so'tlanayotgan mezgil edi. Qarindishim mundoq deydi. Yig'in boshlanishdan bir oz burun yig'inga hozir bo'lganlar orasida Said Qutbning gapi chiqib qoldi. Ba'zilari uni maqtasa, ba'zilari aybladi. Yana ba'zilari sukut qilib o'tirdi. Ammo Shayx Abu Zahra bo'lsa, ustoz Said Qutb Madiya o'qiganlarning biri bo'ldi. U mundoq dedi: "Isil o'g'lim Said Qutb Amerikadan qaytib kelganda uningdan Said, hozir qanaq tursan deb so'rasam, u ustozim, men Amerikaga musulmon oldi borgan edim, mo'min oldi qaytdim deb javob berdi." Shayx Muhammad Abu Zahra bilan yaqin o'tib yashashdan nasibis bo'lganlar uning qaysi xildagi erkak ekanligini obdan biladi. U Kuvaytda bizni 3 qatim ziyorat qilib sharaflantirganda, ijtimoiy islohot jamiyatiga qarindoshlarimiz o'zining qishig'i kelib leksiya so'zlab bergan ustozlarga jamiyat tarafidan belgilangan mukofotni qabul qilishga uni shuncha zo'rlasimi chang turilib olmagan edi. Mazkur jamiyat qaramog'idagi jamiyat jurnaliga shunday ifoda bildirgan ekan va ularga sizlar islomiy bir xayrlik ishni qilyapsizlar. Bu mening bu yaxshilik sizlar bilan o'rtoqlashganim bo'lib qolsin, sizlar buningni topgarsizlar degan ekan. Doktor Muhammad Rajab Bayyumi o'zining An-Nahda al-Islamiyya fi Seyr a'lamiha al-Mu'asirin nomli qimmatli kitobida mundoq deydi. Ahli ilmlar o'zlari uchirgan har qanday masalada Shayx Muhammad Abu Zahraga murojaat qiladi. U shu darajada suhbatliq, aqli o'tkir, tili fasohatlik, pok kuchli ediki, uning bilan qattiq zidlashganlarmi uning faqihlikka qoyil bo'lib, uning fikr yo'nalishiga ofirin o'qimay qolmaydi. Uning zolimlarga qarshi keskin maydoni nihoyat ro'shan edi. Shu tufayli qarshilikqa uchragan bo'lsa-mu, qat'iy bo'shashmadi. Uning ko'z qarashlari va maqolalari to'sqinlikqa uchragan bo'lib, davlat qaramog'idagi radio, gazet, jurnallar davr masalalari to'g'risida so'zlaydiganlar orasida uningmi bir kishilik o'rni bo'lishiga ruxsat qilmagan edi. Bekma hayron qolarlik shuki, ko'plagan radiolardagi diniy programmalarni har kun anglasangizmi, shayxning biror so'zini topolmaysiz. Diniy bayramlarda kundalik gazetlarni o'qisangiz, uning shogirdlaridan kichik birlari net sayfini yozmasiga to'ldiradi-yu, bu cho'ng ustozning biror fikrini topolmaysiz. Navbat kelganda uning ismi faqat naql o'rnida mundoq deyilib qo'yiladi xolos. Agar
Şeyh Muhammed Ebu Zahra Ustaz Ahmetning shaxsiy idarchiligidagi jurnalning bosh muallifini qilmagan bo'lsa, uning o'zining fikr qarashlarini oshkor tarqatishi ta'sir to'xtaydi. Şeyh geniş jurnal, radio televiziyalarda oshkor manbalarga ega bo'lolmaydi. Allah uning o'rnini uning nurg'un asarlariga ko'pchilik ommaning chonqur muhabbatini silish bilan to'ldirib berdi. Uning asarlari har xil temalarda bo'lish alohidaligi ega bo'lib, islom dunyosida tarqalish doirasi har yangi kengaygan edi. Uning kitoblari shayxni ko'rib bakmagan kishilarga uning ilmini to'shib, ular uning asarlariga oshiq bo'lgan edi. Qaysarona pozitsiyalar. Ismli qilishicha Abu Zahraning Misrda o'zining firmani qarshi chiqayotganligini, ovozini guldirmam kabi islom dunyosida jaranglanayotganligini bir hukmdorning ko'nglini g'ash qildi. Ondan u Abu Zahrani chaqirtib, uningga "Sen bir fidosan, sening asarlaringning jiqliqi seni ko'rashdan bir ministermi erishalmagan narsalarga erishtirdi" dedi. Bir shayx bu hukmdorning avoyivasiga qarshi o'z fikrini dadil o'tirib qo'yilishini g'animat bildida, keskin jur'at bilan u Alloh uchun yozilgan asarlar, hech kimga majbur tanilgani yo'q. Davlat u asarlarni o'qirmansiz taksilarga mahkum qilish uchun, davlatmanlar bo'lsa davlatning pul mollarini harom yeyilish uchun kitobxonlarga va davlat kitob va madaniyat organlariga besim qilib, u asarlarning tarqalishiga yo'l qo'ymaydi dedi. Shuning bilan hukmdor pastga o'xshishdida achchiqni yutgan holda sukutni tanladi. Lekin u haq so'zini anglagan edi. Shunga achchiqda to'lg'anishga boshlab ziyoratni tizilib ketdi. Natijada shayx sharaf bilan 5-chi holda qaytib ketdi. Uning g'urur va shijoat babida bildirilgan ikkinchi bir ishi bor. U tövanikicha İslam dünyasındaki çoğun alimlerden bir turkum kişiler bilen birge umumiy bir qurultayga chaqirilgan edi. Yig'in chaqirgan davlatning raisi kishilar orasida zo'r ta'sir bor, davlatida mutaassib, mushtumzor odam edi. Shuning bilan rais yig'inni boshlab so'z qildi. So'zda o'z atib olgan islom sotsializmini o'ttirib qo'yib, yig'ilgan olimlardan o'zining birdan-bir yegona haqiqat deb qarab olgan fikrini qo'llab berishlarini talab qildi. Shu an olimlar ishi siqilgan holda hayronlik bilan bir-biriga qarashib qo'ydi. Lekin ustoz Abu Zahra o'ziga bo'lgan ishonchi bilan so'z talab qildi. Ondan munbarga chiqib batiriq bilan mundoq dedi. Shubhasizki biz insonlarning masalalari haqidagi Allohning hukmini bilgandek, davlat masalalarida hukmini bildigan islom olimlarimiz. Biz bu yerga bildiganlarimizni jakarlash uchun kelganmiz. Davlat raislari o'zlarining chegaralarini yaxshi qo'llab, ilmini o'z egallariga topshirish kerakki, ular haq so'zni yangratsin. Sen olimlarni ularning so'zini anglash uchun chaqirding. Hargizmi har qancha jar solsangmi, ular to'g'ri topmaydigan fikrni e'lon qilish uchun emas. Allohning shariati haqida Allohdan qo'rqayli. Davlat raisi cho'chib ketdi. Ondan shayxga qarshi fikrda bo'lgan biror olimni izlab baxtiyu, o'zi bilan fikrda hech kim topolmadi. Chaqirilganlarning g'ururi va vijdoni bor edi albatta. Shuning bilan ular Abu Zahrani qo'llab uning atrofiga ulashdi. Yig'inmi shu bir navbatda tarqatib o'tildi. Chunki davlat egisi o'ziga bir qora buronning yuzilayotganligini his qilib bo'lg'ay, u tatqancha achchiqlanib chiqib ketdi. Ustoz Ajjaj Nuvayhiz Hijriya 1393-yili, milodiya 1973-yili Marokashda ochilgan islom qurultayi to'g'riliq Livanning adib jurnalida mundoq deydi. Shayx Muhammad Abu Zahra munbarga chiqibdi, kishilar uningga bo'yinlarini so'zib qarashib ketdi. Ondan u muhokamasini boshladi. Halbuki uning sadosi eng go'zal turda yangrayotdi. Fikr chashmalardan abi sharbatlar bulduqlayotdi. Men uning so'zlariga quloq solib o'tirib, bir necha minut o'tmayla shariat bo'stonining bog'vonlaridan biri bo'lmish bu kishiga ko'zimga go'yo bir parcha bulut ichida osmondan tushgan farishdek ko'rinib ketdi. Allohning marhamati bilan Shayx Muhammad Abu Zahraning yuragi ruhoniy bir buloqqa bog'langan ediki, ixcham va go'zal iboralar bilan inchik ma'nolarni so'zlaydi. Men uni avgust oyida shabnam bilan sug'urib, boldimmi she'rin kun nuriga pishgan bir sapoq uzumga o'xshataman. Men bu yerda imom bilan birga logikani ko'rdim. Aql va naql tangli zehnlarga yo'l e'lotdi. Siz ko'zingizni yumib uning so'ziga quloq solib anglasangiz, o'zingizni asta harakatlanayotgan tip-tinish dengizda minayotgandek xayol qilasiz. Abu Zahra vaz nasihatni eng go'zal yo'sinda ilib boratdi. So'zlarga oyat karim va hadis sharifni yor qilib, ibratlik tarixiy reallik bilan bezab, sizni o'zi so'zlayotgan davrga ilib ketdi. Shu chog'da siz butun dunyo islom bilan go'zal ekan deb qoladingiz. U qalblarga tong nurdek yaltirgan iymonni tiketdi. Ahli ilmlarning u to'g'risida aytganlari. U to'g'riliq Shayx Muhammad G'azzali mundoq degan. Hurmatsizlik bo'lsa-mu, Shayx Muhammad Abu Zahra haqida shunaq deymizki, u imomlar qatoridagi bir imom bo'lib, fiqhisida puxta, ilmida inchkidir. Mustabid siyosatchilarga mansiblik bilan qaragan, g'urur bilan mardlarcha ulardan yuz o'rgan bu erkak mushu davr olimlarining go'zal ulgusi bo'lishga arziydi. Men Rasululloh Shayx Abu Zahraga shogird bo'lgan va uning uzun kurashlaridan uningga hamroh bo'lgan ko'plagan kishilardan biriman.
Men hasrat bilan to'yyotaman va ko'ryotamanki, har yetuk olimlarimiz g'arib singan holda yashamoqda. Ular bir necha kunlik bu dunyodan ayrilib, ularga va aslimlarga qarab tuproq muңdaş bo'lmoqda. Men ba'zi olimlarning jinosiga bordim. Bir ayasiz chaqchaqchi va naqshchining jinosiga qo'y badilardek nurg'un insonlar agishadigan bir paytda ularning jinosini usulganlarning ozligi meni cho'yishtirdi. Advokat Hamza Da'bas mundoq deydi. İmam Muhammed Abu Zahra ko'pincha mikrofonda pichirlab turib o'quvchilarga mundoq deydi. Balalar, anglanglar, men sizlarga hozir maxfiy bir gap deyman. Hech kimga tushunmanglar. Shuning bilan o mikrofon orqali 1955, 56, 57 yillardagi Abdunasirning hokimiyatiga qaratib o'qlarni yog'diratdi. Shu yillarda zalim Abdunasir hokimiyatining zo'ravonligiga chekiga yetib, musulmon qarindoshlarni va o'zlarining fikriga qarshi bo'lgan har qanday kishini qo'lga olib turmalarga so'lagan va ularga turli vahshiyan azoblarni solgan edi. Ustozimiz Allama Abu Zahraga Alloh rahmat qilsin. Allah onu onundan ilgari o'tgan Hasan Banna, Abduqodir Uda, Muhammad Sarag'ali, Said Qutub, Bashir Ibrahimi, Amjad Sahavi, Mustafa Sibai, Hasan Uzaybi, Malik ibn Nabi qatorliqlardek ilm va da'vat vazifasini ustiga olgan, Alloh uchun haqiqiy jihad qilib, Allohning dargohiga ketgan amaliyotchan olimlar va da'vatchilarning qatoridan qilg'ay. Alloh ular bilan birga bizga rahmat qilg'ay. Ve bizni ularni salih bendiler qatarı toplugay. Menbe Abdullah Aqil Sulayman Aqili'nin Min A'lamid Da'va vel Harekatil İslamiyye El-Muasara namlı kitabı. Tercümede Qaraxani. Ümmet sırxılları. Garip tuturup Şarqning g'amini yeguvchi İsmail el-Faruqi. Hijriya 1333 yildan 1406 yilgacha. Doktor İsmail el-Faruqi 1921 yili Falastinning Yafa shahrida tug'ilgan. İslomiy bilimlarni shar'iy mahkamada qozi bo'lib ishlagan dadasining qo'lida va masjidda o'rganishga boshlagan. Dominika fransuz tili maktablarida boshlang'ich va o'rta maktablarni o'qigan. 1942 yili Beyrutdagi Amerika universitetidan bakalavrlik unvoniga erishgan. Britaniya hukmronligi ostidagi Al-Jalil rayoniga Sionizm davlati qurilgan qadar rayon boshlig'i bo'lib ishlagan. Sionizm davlatiga qarshilik ko'rish harakatiga ozgina muddat qatnashgan. Keyin Amerikaga borib, u yerda dinlar falsafasida 2 magistrlik unvoniga erishgan. Bu 2 unvonning biriga 1949 yili Indiana universitetidan, yana biriga 1951 yili Harvard universitetidan erishgan. 1952 yili yaxshilik nazariyasi qimmat qarashlarining metafizikalik va epistemologik taraflari nomli doktorlik dissertatsiyasi bilan Indiana universitetidan doktorlik unvoniga erishgan. Amerikada o'qish jarayonida g'arb falsafasi, Yahudi va xristian dinlarining tarixi va ma'rifini puxta egilgandan keyin islom dinini cho'nqur bilishga ehtiyojli ekanligini his qilib Misrga kelgan. 1954 yildan 1958 yilgacha Azharda 4 yil o'qigan va islom madaniyatini obda o'rgangandan keyin g'arbga qaytib Kanada McGill universitetida dars o'tgan va shu universitetning ilohiyat fakultetida tadqiqotchi bo'lgan. U bu fakultetdagi tadqiqotlari bilan xristian axloqi, uning hukmron fikrlarining tarix va metod xarakterlik tahlili nomli qimmatli kitobini tuzgan. 1961 yili Karachida Islom tadqiqot instituti qurishga as qo'yish uchun Pokistonga borgan. Keyin Amerikaga qaytib 1963 yildan 1964 yillari Chicago universitetida, 1964-68 yillari Syracuse universitetida professor bo'lgan. Ondan Temple universitetiga muqimlashib, u yerda 1968 yildan tortib, toki 1986 yili shahid bo'lgan qadar 18 yil ishlagan. Suiqasdga uchragan elchi. Qadimiy podshohlarning o'zaro xatchaklarni elib keladigan elchilarni o'ltirmasligi ularning bir odati edi. Ular bu siyosiy odatni oliyjanoblik va odamgarchilikning simvoli deb qaraydi. Biroq musulmon sharq dunyosining xristian g'arb dunyosiga avatilgan elchisi İsmail el-Faruqi suiqasd bilan qasdlab o'ldirildi. İsmail el-Faruqi g'arbga uning nohaqchiliklariga chidab sharqdan keldi. Halbuki u Isroilga qulchilik qilishni o'zi ravo ko'rdigan g'arbda zulmning o'zini kutayotganligini bilardi. İsmail el-Faruqi islom va Falastin xalqining masalasini qo'g'dash,
Siyonizm ideologiyasi va uning asl asoslaridagi ayib nuqsonlarni eshib tashlashga po'latdak maydoni, shundoqla Amerika jamiyatida islom dini va islom madaniyatiga izchil da'vat qilganligi sababidan Hijriya 1406 yili Ramazonning 18 kuni, ya'ni milodiy 1986 yili 27 may kechasi ayoli Lamya islom san'ati va binokorlik sohasi bilan shug'ullangan olima bir ayol edi. Lamya bilan birga pichoqlanib o'ldirildi. İsmail el-Faruqi o'ldirilgan bo'lsa-mu, uning ko'z qarash va o'y fikrlari o'ldirilgani yo'q. Balki ular u ko'zlagan yo'lda, ya'ni zolim oldida haqni so'zlash yo'lida boshqalarga turtki bo'lmoqda. Ensiklopedik olim İsmail el-Faruqi ensiklopedik musulmon olimning misoli edi. U falsafa, dinlar, tarix va boshqa xilma-xil ijtimoiy fanlarni puxta egallagan bo'lib, arab tili, fransuz tili, ingliz tillarining har birini xuddi ona tilidek pishiq biladi va bu uch xil til bilan asar yozadi. Doktor Jamal al-Barzanjining deyicha, u 1972 yili İsmail el-Faruqini uyga tashlamoq taklif qildi. İsmail el-Faruqi uning uyida xilma-xil dindagi kishilarning oldida bir soat so'zlashdi. Sözünü axlaştırganda bir pop fikir bayan qilmoqchi bo'lib qo'lini ko'tardi. U pop fikrini bayan qilib, "Men haqiqatan bu kecha bu so'rinda xristian dini haqida 30 yil jarayonida o'rganganlarimdan ko'proq narsa o'rgandim" deydi. İsmail el-Faruqi bizga 25 parcha kitob, 100 dan ortiq akademik maqola va tadqiqotlarini o'z ichiga olgan alohida fikriy boyliqlarni qoldirib ketdi. Uning kitoblarining ko'p qismi yanada ingliz tilida turmoqda. Uning kitoblari islomiy fikrlarni yangilash va musulmonlarning aqlini sog'lomlashtirish jihatlarida muayyan darajada hissa qo'shmoqda. Uning Islom madaniyati atlasi qatorliq bir qancha kitoblari arab tiliga tarjima qilingan. Uning qo'lida dinlar sohasida nurg'ulg'an kasbiy olimlar yetishib chiqqan. İsmail el-Faruqining yangilik yaratish sohasidagi tuhfalarini tavaniqlik 4 nuqtaga yig'inchoqlash mumkin. Birinchi, islom madaniyati. İsmail el-Faruqi ayoli Lamya bilan birga islom madaniyati sohasida cho'ng hajmlik, nihoyat qimmatli İslam Medeniyeti Atlasi degan kitobni tuzib chiqqan. Bu kitobni nashrdan chiqarish orqali bizga taqdim qiluvchi doktor Isham bu kitob ota-onasining yetim holatda dunyoga kelgan degan. Chunki doktor İsmail el-Faruqi ayoli Lamya bilan birga shahid bo'lgan chog'da bu kitob matbaada besilishni kutib turgan edi. Bu kitob ularning o'y fikrining pishib yetilib, voyaga yetgan bosqichga xulosa bo'lib, bu kitob ularning tirishchiligi va jihodiy sifatida ularga shohid bo'lib nashrdan chiqishi Allohning ne'mati edi. Bu kitobning nashr qilinib saqlanib qolishi Parvez Mansurning İsmail el-Faruqining o'limi haqida olimning siyohiy suiqasd qilg'ishining pichiqidan kuchliroqdir deb yozgan qarashiga dalil bo'lsa kerak. Bu kitob avtorning nazar doirasining kengligi, zamon va makon haqidagi ma'lumotining mo'lligi bilan aloyilga ega. İsmail el-Faruqining dinlar, bo'lib Yahudi va xristian dinlari tarixi sohasidagi keng doiralik bilim ma'rifati va ayoli Lamyaning islom san'ati va binokorlik sohasida qo'lga keltirgan cho'nqur tajribalari islom madaniyatini bu vaqt yozilgan kitoblarda o'qish tepilmaydigan darajada ifodalashga asos bo'lgan edi. Ular islom madaniyati atlasi degan kitobida yangi bir usul qo'llanib, islom madaniyati maydonga kelgan jarayonni, bu madaniyat markazlashgan tavhid javhirini, bu madaniyatda ifodalangan ahvollarni va bu madaniyat bilan maydonga kelgan ishlarni bayon qilgan bo'lib, mana bular bu kitobning 4 asosiy nuqtasi edi. Ikkinchi, dinlar surishtirilmasi. İsmail el-Faruqi dinlar surishtirilmasi tadqiqot sohasida dunyodagi dinlar tarixi atlasi degan kitobni tuzib chiqqan. Bu kitobning bir bobini maxsus islom dini uchun ajratib, uningga tafsiliy bir muqaddima yozgan va u muqaddimada islom dinining ulug'ligi, barliq dinlardan ustun turadiganligi, ilgirki samoviy dinlar elib kelgan barliq fazilatlarni o'ziga oldiganligi, aql va logikaga tayanadiganligini bayon qilgan. İsmail el-Faruqi yana Xristian axloqi degan kitobni tuzgan. Buningda xristian dinining nazariy va tarixiy asoslarining botil ekanligini xristian dinining dastlabki manbalari orqali o'tirib qo'ygan. U bu kitobini McGill universitetida dars o'tayotgan chog'larda yozgan bo'lg'achqa, shu universitetdagi nurg'ulg'an poplar bu kitobni o'qirmanlarning qalbidagi xristian diniga bo'lgan iymonni ta'virtib qo'ydi deb qarab, nashr qilishni cheklashga uringan. İsmail el-Faruqi yana dinlar haqida islom dini va boshqa dinlar, Yahudi,
Xristiyan və İslam dinlərinin üç tərəflik dialogi qatarlıq kitablarını tuzgan və başqalar bilan hamkorlashib Asiyadagi cho'ng dinlar degan kitobni tayyorlagan. Bulardan başqa yana Tavhid və onun o'y fikir və hayotdagi taqozolari degandek islom diniga oid kitoblarni ham yozgan. 3. İlim ma'rifatning islomiylashtirilishi. İsmail el-Faruqi hozirgi ijtimoiy fanlarni musulmonlarning diniy, madaniyati, kimligi va o'zlariga bo'lgan ishonchlariga salbiy ta'sir ko'rsatmasdan, balki ijobiy ta'sir ko'rsatgan shaklda islomiylashtiriishning nazariy asoslarini o'tirib qo'ygan. Hozirgi musulmonlarning fikri va ilmiy tuzilmalardagi illatlarning ahvolini va musulmonlarning madaniyatidagi kuchli turtki va harakatlantirgich fikrlarning yo'qolganligini aniq bayon qilgan va taqlidiy diniy ma'rif bilan zamonaviy madaniy ma'rifni taqlidiy holatda bilib berishni ayblagan. Uning qarashida bundaq qilish musulmonlarning yo o'tgan ajdodlariga, yo din va madaniyatda o'zlariga o'xshamaydigan g'aribliklarga taqlid qilishdan boshqasiga asla yardamaydigan maydonsiz shaxslarni maydonga chiqardi. Ammo uning umid qildigani bo'lsa, islom madaniyati darslikini barliq universitetlarning hamma qismlarida darslik qilish orqali islom ruhini singdiradigan ma'rifni amalga oshirish kerakligi va islom tadqiqotlari sohasida kasbiy bilim olg'uvchilarning cho'qim zamonaviy aqliy madaniyat saviyasida bo'lishi uchun ijtimoiy fanlarni obdan o'rganib, nazariy iqtidorlarni oshirishi va nazar doirasini kengaytirishi zo'r ekanligidir. İsmail el-Faruqi yana doktor Abdulhamid Abu Sulayman bilan birga bugungi musulmonlar ehtiyoji bo'layotgan madaniyatning nazariya va planlarini o'tirib qo'yadigan ilmiy markaz bo'lish uchun xalqaro islomiy fikr tadqiqot markazini qurgan. 4. Sionizm hadisi. İsmail el-Faruqi Sionizm hadisini tunishtirish haqida Islom va Isroil mushkulasi, Sionizmning Yahudi dinidagi asoslari, Yahudi dinidagi zamonaviy firqalar degan 3 parcha kitob yozgan. İsmail el-Faruqining bayonlari bilim ma'rifatining cho'ng'irligi va nazar doirasining kengligi bilan alohida edi. İsmail el-Faruqi Yahudi dinining tarixi va g'arb madaniyatining taraqqiyoti haqidagi ma'lumotlarni nihoyat pishiq biladi. Sionizmni shu tarixiy jarayonga qo'yib turib, shunday qarashga kelganligi musulmonlar o'zlarining bugungi eng muhim dushmani Isroiliyani faqat g'arb jangirligining bir hodisi yoki ahli salib urushining takrorlanishi deb qarab, xato tushunib qolgan. Əməliyyatda bu bo'lsa İsrailiya bularning hammasi bo'lib qolmasdan, balki yana intayin xatarlik dushmandir. İsrailiyaning maydonga kelishi xristian dinidagi xatolashishning substansiyalik o'zgarish aqidasi, Yevropa nur asrining yahudlarga barobarlikni amalga oshirishdan chekinishi, Yahudi dinidagi irqiy markazchilik qatorliq muhim uch fikriy jarayon orqali o'tirib qo'yilgan. Yahudiylar yilkisini mana shunday Yevropadan qo'mirib Falastinga tikkan. Halbuki bu ig'ir yuklarning hammasi Falastinga tashlangan. Lekin haqiqat shuki, bu ish nihoyat yaqinqi vaqtlarda bo'lgan. Bundaq qilish Yahudi masalasini vaqtliq va natijasiz hal qilish bo'lib, hal qilg'uch hal qilish emas. Bu masala g'arb xristian masalasi bo'lib, bu masalani yangidan tarix shaxsini qarab ulgurlayotgan ulug' bir ummatning zihni badliga qilish orqali hal qilg'ili bo'lmaydi. G'arb turib sharqning g'amini yutishid İsmail el-Faruqiga Alloh rahmat qilsin. Mənbə Doktor Muhammad Muxtar Şinqiti'nin Xeyratul Uqul Es-Salima fil Qarnil Ashrin degan kitobchisi. Tarjimada Imron. Ümmet sarxillari. Mujohid alim Abdullah Azzam. Hijriya 1360 yildan 1410 yilgacha. Tug'ilishi va o'sib yetilishi. Mujohid alim Şehit Ustoz Abdullah Azzam Hijriya 1360 yili, miladiya 1941 yili Falastinning Janin o'lkasiga tava Sila Harisiya yezisida tug'ilgan. U boshlang'ich va to'liqsiz o'rta o'qishlarini yezilik maktabda o'qigan. Ondan Tulkarim shahridagi Huzuriy yezilik fakultetini o'qib bitirgan. Bolaligi va yoshlik chog'lari. Abdullah Azzam Falastin, Iordaniya, Misr va Pokiston oralarida mujohid, o'rganguvchi va muallim bo'lib yurgan. Hayotini jihad va fidoyilikqa to'ldirib, Parvardigori bilan shahid oldi uchirish uchun keyincha Rusga qarshi jihad qilib Afg'onistonda turib qolgan. Abdullah Azzam balalik chog'larida yeyisining yayloqlarini aylanatdi. U ko'z oldida Yahudiylar xalqaroliq suiqasdlar orqali bo'lib olgan Ibn Amir yayliqini ko'rdi. Shuning bilan u kelgusi kurashlar uchun o'zini imom bilan tayyorlashni boshlagan. Kichkidan tartibda namozga ahamiyat berdi. Doim Qur'on o'qiydi
ve Yiz mescidinden ayrılmaydı. Abdullah Azzam balagat ketkendan başlap Sila Arisiyada ustozi Shafiq Asad bilan hayot kechirdi. Bu kishi yezdagi bir bölük balalarga ko'ngil bo'lishga mas'ul bo'lib, balalarni musulmon qarindoshlar jamoatining axloq prinsiplari va fikr ideyalari bilan tarbiyalaydigan kishi edi. Shayx Abdullah Azzam yezdagi avval qisib da'vatchilarning qatorida edi. Shunaqla Shayx Abdullah Janin shahrida da'vatchi va tarbiyachi Shayx Fariza Jarrar bilan tanishgan bo'lib, Fariz bilan ustoz Shafiq Asad yoshlarni tarbiyalash uchun shu mezgildagi eng aktiv da'vatchilardan edi va Janin shahridagi jamoat markazida leksiya va yig'inlarni ko'p ochadi. Abdullah Azzam jamoat markazini ko'p ziyorat qilib, Shayx Fariz Jarrar yetakchilik qiladigan kengash va yig'ilishlarga qatnashib, bu yig'ilishlarga eng ko'p qatnashadigan aktiv yoshlarning biriga aylangan. U Shayx Farizning qishig'i kelib turadi va ko'pincha kelganida uning bilan ulfatlashadi. U Huzuriy yizigilik fakultetini bitirgandan keyin Janubiy Iordaniyaning Kerak rayoni Adar yezida o'qituvchilikka tayinlanadi. U yerda 1 yil turdi. Ondan Janin shahriga yaqin joydagi Barqin Tuluq So'ttir maktabiga o'tkazildi. Abdullah ikki da'vatchi qarinishi bilan jamoat yurtidagi bir yotoqda turdi. Shuning bilan uningga har turli fikriy, tarbiyaviy va amaliy faoliyatlar bilan shug'ullanishga obdan fursat bo'ladi. U da'vat kitoblarini bo'libmi Imom Hasan al-Banna, Abdulqodir Uvad, Said Qutub va Muhammad Qutublarning kitoblarini ko'p o'qiydi. 1967-yili Yahudiylar Iordaniya daryosining g'arbiy qirg'og'i va G'azza rayonini besolgandan keyin Yahudiylar Sila Arisiya yesiga kirdi. Shuning bilan Abdullah Azzam yezki bir bölük yoshlar bilan birga Yahudi qisoschilarning tankilariga qarshi urushga urindi. Yoshlarning uning taqobil turishga qurib yetmaydiganligi uchun yeziklar ularga ig'ir besiq bo'lish to'g'risida nasihat qilgan edi. Ondan Abdullah Azzam yezki bir qism kishilar bilan piyoda minib Iordaniyaga chiqib ketdi. Lekin Abdullah Azzamning o'z yurtidan chiqishi uning jihatga bo'lgan yarasini texim cho'ntidi. Natijada Yahudilarga qarshi turish uchun qurolliq mashq qilishni o'ylaydi. Shayx Abdullah Azzam Fathi jihad mashq harakati bilan uyushgan islom tashkilotlarining boshlamchilaridan edi. Shayx Abdullah Azzam jihadni va jihad mashqini Misr Azhar universitetida islom qonunshunoslik bo'yicha magistrlik o'qish bilan teng olib borgan edi. 1969-yili Shayx magistrlik unvoniga erishdi. Shu mezgilda Shayx bir necha jihad harakatlarida qatnashgan bo'lib, u urushlarning eng mashhuri 1969-yildagi Yeshil Balbog' urushi, 1970-yildagi 6 kun urushi qatorliqlardir. Yahudilar bu urushlarda askar jihatdan zo'r darajada chiqim tortgandi. Lekin islom harakati yoshlari bu urushlarni o'zlaridan berishga urinmadi. O'zlariga nisbat berishga urinmadi. Chunki ular jihodni millatchilik yoki maqtilish uchun emas, balki Alloh yo'lida qilgan edi. 1971-yili Shayx Abdullah doktorlik unvoni elish uchun Misrga berib, 1973-yili doktorlik unvoniga erishdi. Misrda Shayx o'zi uchun yana bir muhim xizmat topdi. U bo'lsin Misr axborot idorasining qistishiga parvo qilmay, musulmon qarindoshlardan qo'lga ilinganlarning orasidan qo'llanishdir. Shayx Abdullah Azzam Iordaniyaga qaytgandan keyin diniy ishlar ministrligi tashviqot bo'limining mas'uli bo'lib ishlaydi. U bo'limni da'vatchi yosh birokarlar bilan beyitib, masjidlar va vazxonlarni jonlantirishga hissa qo'shdi hamda islom ilmini tarqatish uchun turli tashviqotlarni tarqatdi. Ondan keyin u 1973-yildan 1980-yilgacha 7 yil Iordaniya universitetining shariat fakultetida o'qituvchilik qildi. Fakultetda da'vat va o'qituvchilik sohasida xizmat qildi. U din da'vatida o'zgacha yo'l tutdi. Shu jihatdan universitetning sirtidagi ko'plab yoshlar uning leksiyalariga amroq edi. Leksiyalarda qizlarni o'g'illardan ayrishdimi uning to'kisi bor edi. Axloq prinsiplari. Arabiya qonuni uyushtirgan bir suhbatda Abdullah Azzamning o'g'li Huzayfa dadasining axloq prinsiplari haqida to'xtalib mundaq deydi. Uning jihad safari u Sila Arisiyadan Iordaniya zamaniga kelgan chog'dan boshlangan. Ular Iordaniya vodilarida lager va bazarni qurgan. Siz Falastin ozodlik tashkilotining tutgan yo'liga o'xshamaydigan yo'l tutgan tashkilotlarga qarab boqing. Ularning biri Iordaniya zaminidan Isroiliyaga qaratib o'q chiqaratdi-da, Isroiliya kuchlari javob qaytarib begunoh qurolsiz fuqarolardan ko'p qism kishilarni qirg'in qilatdi. Marhum dadam bo'lsa, Iordaniya zaminidan bir pay o'q atishni murod qilatdi. Ularning barliq ishlari Iordaniya armiyasining guvohligi ostida daryoning orqasida bo'lgan. Ular fuqarolarni va Iordaniya daryo vodilaridagi yiz aholilarini urushning baloyofatlaridan yiroq qilish uchun daryodan o'tib, ondan jang maydoni ichida faoliyatlarni qilatdi. Chunki fuqarolarning bu urushning bedelini to'lagidek hech gunohi yo'q edi. Bu birinchi deydiganim.
İkinci qavat deydiğanim, ular begunohlarning qinini to'kmaydi. Dadam o'zining Falastin minal qalb ilal qalb hatta la tadi Falastin va ilal abad nomli kitobida bu vaqt so'zlab bundoq deydi. Iordaniya armiyasi bizni nihoyat hurmatlaydi. Halbuki ular boshqa qism yoshlarni hurmatlamaydi. Chunki ular qo'sh o'lchamlik, ya'ni lukchak kishilar bo'lib, kishilarga ziyon yetkazadi. Yez aholilariga ziyon soladi. Qo'lida qurol yo'q kishilarga aziyat beradi. Ularning ba'zisi bulonchilik qiladi, yana ba'zisi kishilarning pul-mollarini o'g'irlaydi. Halbuki dadamlar jihad faoliyatlariga ketib o'tib, Iordaniya armiyasi tekshirish punktlari ularni to'xtatib tashirganda, ular salom beradi va shayxlar, sizlarga kelsak, sizlarni beshimizga ilib hurmatlaymiz. Chunki biz sizlarning rostchil, ixlosmand ekanliklaringizni va Iordaniyadagi hukumat organlari bo'lsin yoki begunoh kishilar bo'lsin, hech kimga ziyon yetkazish niyatingizni yo'qligini bilamiz, deydi. U qatnashgan muhim urushlar. Biz Afg'oniston tuproqlariga guvohlik bergandek, Falastin tuproqlariga guvohlik bergan mashhur mujohidlarning biri haqida to'xtalyapmiz. U faqat qurol ko'taribla jihad qilmagan, balki musulmonlarga bu ko'milib qolgan farzni aslatish uchun tili bilan jihad qilib, dunyo allarini aylanib chiqqan. U mujohid bo'lsa-mu, Shahid Abdullah Azzamdir. Shayx Falastin zaminida ba'zi harakatlarga qatnashgan bo'lib, uning muhimlaridan biri Yeshil Balvoq urushi bo'lib, uningga Shahid Abdullah o'zining qarindoshlari bilan qatnashgan va qarindoshlaridan Abu Mus'ab Suri yaralangan. Bu urush Iordaniyaning Shimoliy vodiy rayonida yuz bergan. İkincisi 1970-yildagi 6 kun urushi. Bu urushga 6 mujohid qatnashgan bo'lib, ularning orasida Abu Ismoil Amavi, Ibrohim ibn Balla va Bilal Falastiniy qatorliqlar bor edi. Ular uchiq yerda 2 tanka va mina tozalash paravtining oldini to'sgan edi. Isroiliya mudofaa ministri Moshi Dayan Kanadalik va Amerikalik ikki alohida muxbirni chegara tarafga aylantirib, ularga fidoilik harakatlarining oxirlashganligini ko'rsatish uchun avatgan edi. Ushtum tut Allohning qo'shinlari go'yo yer ostidan chiqqan musulmon jindaklar paydo bo'lib, o'q bombalarni yog'dirdi. Iliq ikki muxbir yaralandi. Yahudiylar soqchi ofitserlardan 12 odamning o'lganligini e'tirof qilgan bo'lsa-mu, biroq dushman tarafdan o'lganlar buningdan xeyli ko'p edi. Bu urushda 3 qarindosh shahid bo'ldi. Lekin 1970-yil sentabrda yuz bergan voqea Shayx Shahid Abdullah va uning qarindoshlarining Falastin zaminida jihadini davomlashtirishga to'sqinlik bo'ldi. Chegara taqildi. Agar undaq bo'lmaganda ular yahudiylarga oshkor yetkazib kelayotgan urushning baloyafatlarini texmat kesib qo'ygan bo'ladi. Jihadi. Shayx Abdullah Azzamning Afg'onistondagi jihad harakatida cho'ng roli bor edi. U Afg'oniston mujohidlari bilan arab ellaridagi ularni qo'llovchilar orasida aloqa chemberi bo'lgan edi. Shuningdek, mujohidlar Afg'oniston mujohidlari va ularning bolalarini ta'lim-tarbiya, sog'lomlik va askariy jihatlardan xilma-xil yordam mulozimatlari bilan ta'minlash uchun ko'p faoliyatlarga safarbarlik qilgan edi. U yana jihad xabarlarini uqtirish uchun oylik tashviqot munbiri sifatida jihad risolasi jurnalini hamda urush yalqini uqtirishini tasdiqlagan. Bu atlik uqtirish bo'lib, Afg'oniston sohasida yuz bergan yangi ishlarni o'z ichiga oladi. Shayx Abdullah Azzam Rusga qarshi nurg'un urushlarga qatnashgan bo'lib, u urushlar ichidagi eng qattiq bo'lgani Hijriya 1408-yili, milodiya 1987-yili Muborak Ramazon oyida yuz bergan Jaji urushidir. Bu urushda nurg'un arab mujohidlar uning bilan bir safda bo'lib, nihoyat qahramonlik ko'rsatgan. Ba'zilari Alloh yo'lida shahid bo'lib yiqilgan edi. Doktor Abdullah Azzam Afg'onistondagi mujohidlar xizmat ishxonasining boshlig'ini ustiga olgan edi. U Afg'oniston jihad qo'mondonlarining ishonchisi va hurmatiga sazovor bo'lgan. Shundaqla Afg'onistonda jihad qilish uchun xilma-xil islom arab yurtlaridan borgan yoshlarning yoqtirishiga erishgan edi. Mashhur so'zlari. Birinchi, erkeklarning qanchiligi so'z manbalarida emas, balki kurash maydonlarida namoyon bo'ladi. Ikkinchi, jihad haqiqatan yer yuzining yaxshilanishi va diniy simvollarning qo'llashning birdan-bir kapolati. Uchinchi, jihad hayoti eng shirin hayotdir. Jafoliq turmush chidab bardashlik berish o'zar alovatga yashashdan go'zaldir. To'rtinchi, jihad hayoti ruhni tovlaydi, qalbni suzildirdi, nurg'un o'lchamlarni o'zgartirdi. Beshinchi, ey musulmonlar, jihad sizlarning hayotinglardir, jihad sizlarning kuchinglardir, sizlarning kelajakdagi mavjudliginglar jihadga bog'langan. Oltinchi, o'zining jihadga chiqmaganligini aqlab yurish o'yin tomosha o'ynaganlikdir. Yettinchi, Allohning dini jihadsiz, urushsiz, qon to'kmay va tanlab parchlanmaymi g'alaba qila oladi deb o'ylab qolganlar xatolashqusidir. Bu dinning tabiatini bilolmaganlardir. Vasiyati. Jihad sevgisi mening hayotim, ruhim, qalbim va his tuyg'ularimni egallab oldi. Bu dindagi jihadning toki qiyomatgacha davomlashadigan shariat ekanligini gavdalantirgan Sura Tavba o'zining ro'shan oyatlari bilan meni g'amga tashlamoqda.
qalbimni pushlamoqda. Allah yo'lida urush qilishga o'zimning va jami musulmonlarning sil qarovatqaligini ko'rib turmoqdaman. Tayyorlik qilmasdan quruq arzu bilan ish pishqin chiqarish haqiqatan igiz cho'qqilarga talpinmaydigan paskashlarning ishi. Büyük armonlar büyük qurbonliklarni istar. Ey musulmonlar, jihad hayotinglardir, jihad shon sharafinglardir, kelgusi mavjudliklar jihadga bog'liqdir. Ey da'vatchilar, qilchinglarni sug'urib chiqib, tag'utlar va zolim kafirlarni yelsizning yo'qotmasanglar, bu olamda sizlarning hech bir qimmatinglar bo'lmaydi. Da'vatchilarning hayoti, da'vatning sha'ni shavkati va musulmonlarning izzat hurmati hargizmi jihadsiz ishga oshmaydi. Allah dushmaninglarning qalbidan sizlarning hayotinglarni chiqarib tashlaydi. Sizlarning qalbinglarga vahan sep qo'ydi. Bir odam, ey Rasululloh, vahan degan nima deb so'radi? Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dunyoni yaxshi ko'rib, o'limni yomon ko'rish. Yana bir rivoyatda jihodni yomon ko'rish deb javob berdi. Allohning yo'lida jihad qilgin. Sen faqat o'zingga javobgarsan. Mo'minlarni jihad qiziqtirgin. Allohning kafirlar kuchini to'sadiganligi haqiqatdir. Allohning kuchi eng zo'rdir. Allohning jazosi eng qattiqdir. Nisa surasi 84-oyat. Jihad bo'lmaganda shirik e'tiqod jahonda hukm suradi. Fitna tugagan, din butunlay Alloh uchun bo'lgan qadar ular bilan urushinglar. Anfal surasi 39-oyat. Bu oyatki fitna shirikdan iboratdir. Jihad haqiqatan zaminning yaxshilanishining birdan-bir kafolatidir. Allah insonlarning ba'sini ba'si bilan mudofaa qilib turmasida, yer yuzi albatta fasodga aylanadi, ya'ni xaroblikqa yuzlanadi. Baqara surasi 251-oyat. Jihad haqiqatan diniy simvollar va ibodatxonalarni qo'llashning birdan-bir kafolati. Agar Alloh insonlarni bir-biriga qarshi ko'rsatgan bo'lsa, rohiblarning ibodatxonalari, shirkovlar, yahudiylarning ibodatxonalari va Allohning nomi ko'p yodlanadigan masjidlar albatta vayron qilinadi. Ümmet sarxillari. Mujohid alim Abdullah Izzam. Davomi. Ey islom da'vatchilari, o'limga erishman bo'linglar. Sizlarga oyatlik bag'ishlanadi. Quruq arzular sizlarni aldab qo'ymasin. Shaytonning sizlarni Allohning afosining kengligi bilan aldashiga yo'l qo'ymanglar. Kitob o'qish, nafl ibodatlar bilan shug'ullanish bilan o'zinglarni aldamanglar. Rohatlik ishlar bilan mashg'ul bo'lish ulug'vor ishlardan to'sib qo'ymasin. Sizlar qurolsiz guruhning qo'linglarga keltirilishini yoqtirdinglar. Anfal surasi 7-oyat. Jihad ishida hech kimga itoat qilmanglar. Jihadga chiqishda qo'mondonning ruxsati olinmaydi. Jihad da'vatinglarning asosidir. Dininglarning qo'rg'onidir. Shariatinglarning qalqonidir. Ey islom olimlari, Parvardigor tarafga qaytgan bu avlodga yetakchilik qilish uchun oldiga chiqinglar. Qo'rqib orqanglarga yanmanglar. Dunyoga berilmanglar. Zo'ravon zolimlarning dasturxonidan yiroq turinglar. Ey musulmonlar, uzun uxlab ketdinglar. Zolimlar zamoninglarda nochilik qilgan bo'lib ketdi. Shoirning bu beytlari nimadan go'zal-a? Uxluduq zamonlar xorliq petib, shirmatlar sadosi ketdikin naga, dushmanlar to'plari itlar ayvat, va lekin mana biz kirganmiz yerga. Qullarning qulluqi ekkan beshidan, amasdir u hargiz zanjir kishandin, qachon chaqarmiz xorliqning taqoqliqlarini, qachon turarmiz cho'rib ishkaklarini. Ey ayollar jamoati, rahat farog'atdan saqlaninglar. Rahat farog'at inson qalbining alokati. Zo'rir emas narsadan saqlaninglar. Zo'rir narsa bilan kifoyalaninglar. Bolalaringlarni chidamliq erkak qilib, botir va mujohid qilib tarbiyalanglar. Uyinglar zolimlarning bo'g'izlanish uchun bo'rdilingan to'qlarning katika emas, balki uyinglar yo'lboslarning uvusi bo'lsin. O'g'illaringlarda jihad sevgisi, chavandozlik maydoni va shavqin suran saynasining muhabbatini yetildiringlar. Musulmonlarning mushkulotlariga bosh qotirib yashanglar. Az deganda haftada bir kun bo'lsa-mu quruqdan bilan bir necha o'tlam choydan boshqa narsa yo'q holda muhojir va mujohidlarning hayotiga o'xshash yashab boqinglar. Ey balalar, o'q bombalarning navosi, zambiraklarning sadosi, aeroplanlarning guykurashlari va tanklarning gurildashlari bilan tarbiyalaninglar. Payoşatlarning g'anag'imlaridan, hashamatxo'rlarning muzikallaridan, sessiq yekirib yashaydiganlarning ko'ribdan nazar aylanglar. Ey ayolim Ummu Muhammad, sizga kelsam, ko'nglimda sizga deydigan nurg'un gaplarim bor edi. Alloh sizni ko'p yaxshilik bilan mukofotlag'ay. Siz haqiqatan men bilan birga bu yo'lning qiyinchiligiga uzun vaqt sabr qildingiz. Men bilan birga turmushning she'rin va ochiqlarini tezladingiz. Bu bereketli yo'lda davom etishimda, jihad maydonida ishlashimda eng yaxshi yordamchim bo'ldingiz.
1969 yili 2 qizimiz va bir o'g'limiz bo'lgan kunlarda uyni sizning zimmangizga tashlab qo'ydim. Shuningdan keyin siz saramjonlari va oshxonsim yo'q oddiy bir ig'izliq hujrada yashadingiz. Yukingiz og'irlashgan, bolalar ko'payib cho'ng bo'lgan, tonish bilishlarimiz avib, mehmonlarimiz jiqlagan kunlarda oilani sizga tashlab qo'ydim. Siz Alloh uchun ondan qolsa meni deb ig'ir yenik hamma yukni ustingizga oldingiz. Alloh sizga yaxshilik ato qilg'ay. Avval Alloh ondan qolsa sizning uzun muddat yo'qligimga sabr qilsangiz bo'lmaganda bu ig'ir yukni o'zim yolg'iz ko'tara olmagan bo'lardim. Men haqiqatan sizni hayotingizda zohid deb bildim. Qiyinchilik kunlarda qo'l ilkimizning qisqaligidan dardlanmadingiz. Qo'limizga ozroq pul mol kirganda kunlarda bo'lsa, buzib chachmadingiz va cho'ngchilik qilmadingiz. Dunyo sizning qalbingizda emas, balki sizning qo'lingizda bo'ldi. Jihad hayoti eng shirin hayotdir. Jafoliq turmush chidab bardashlik berish huzur halovat va hashamat ichida yashashdan go'zaldir. Zoidlikni ching tuting. Alloh sizni yaxshi ko'radi. Kishilarning qo'lidagi pul molga tamosiz bo'ling. Shundalik kishilar sizni yaxshi ko'radi. Qur'on umrning bahri, hayotlikning ulfati. Kechilik namoz, nafl roza va saharlarda aytilgan istig'for qalb suzuklik, ibodatga halovat bag'ishlaydi. Yaxshi amallarni do'st tutish, mol dunyoga berilmaslik, tashqi ko'rinishlardan va mol dunyo ahlidan yiroq bo'lish qalbning rohati. Allohning bizni dunyoda jam qilgandek firdavsda jam qilishni umid qilamiz. Ey bolalarim, ko'p vaqt sizlarning yaninglarda bo'la olmadim. Sizlarni o'z qo'lim bilan parvarish qila olmadim. Shundoq, men sizlarga qaray olmadim. Musulmonlarning mustabitlari sut emayotgan ayolga imtiyotgan buğuqini unutildirgandek, islom ummatining beshiga kelayotgan xavf-xatarlar bolalarning uchun aqotivatlik darajada dahshatli bo'layotgan ahvolda men qanday qilay bolalarim? Allah bilan qasamki, mening sizlar bilan to'g'ri o'z cho'chilari bilan bir katakda yashagandek bir uyda yashashga ra'yim bormidi. Baloyafat o'tlari musulmonlarning yurkini puchlayotgan bu kunlarda bag'ritash bo'lib yasholmadim. Musulmonlarning beshiga kelgan ahvollar azroq vijdoni borlarni va uyg'oq qalblarini tutma qilayotgan ahvolda sizlarning oranglarda qilishga rozi bo'lmadim. Sizlarning oranglarda nozimat ichida go'sht va turli shirinliklar orasida taqsi bekarlab yashashim odamiylik yetmaydi. Allah bilan qasamki, mayli kiyim-kechak yoki yemak-ichmak yoki turalg'u jihatdan bo'lsin, men hayotimda bayashat turmushga eng o'ch bo'ldim. Men sizlarni kuchimning yetishicha zoidlik maqomiga yetkazishga va hashamatxo'rlarning hashamatidan yiroq qilishga tirishdim. Men sizlarga salaf solihlarning aqidasini vasiyat qilaman. Chekdan oshirib o'tishdan saqlaninglar. Men sizlarga Qur'on o'qish va yodlash, tilni yomonlikdan saqlash, kechilik namoz, roza, yaxshi do'stlik va islom markaziga mos amal qilishni vasiyat qilaman. Lekin shuni bilinglarki, harakat amri sizlarni jihatdan to'sgan yoki erkakchilik maydoni, chavandalikning saynasi bo'lgan jihatdan yiroqlashib, sizlarga da'vatga ajralishni chiroyli ko'rsatgan holatda, sizlarning ustinglarda uning hech qanday huquqi qolmaydi. Shu chog'da Alloh yo'lida jihad qilish uchun hech kimning ruxsatini olmanglar. Etinglar, ot mininglar. At minganlardan o'q atqaninglar ama albatta suyumlikdir. Ey o'g'illarim, ananglarga itoat qilishinglarni, hamshiranglar Ummul Hasan bilan Ummu Yahyani hurmatlashinglarni vasiyat qilaman. Sizlarga foydali shar'iy bilimni vasiyat qilaman. Akanglar Muhammadga itoat qilishinglarni va uni hurmatlashinglarni vasiyat qilaman. O'zaro mehrlik bo'lishinglarni vasiyat qilaman. Bovanglar va momanglarga yaxshilik qilinglar. Ularni bek hurmatlanglar. Ammalaringlar Ummu Faiz bilan Ummu Muhammadga yaxshilik qilinglar. Allah'tan qalsalar o ikkisining ustunda ko'p yaxshiligi bor. Urug' tuqqanlarimizga sizlar rahim qilinglar, yaqinlarimizga yaxshilik qilinglar, bizni do'st tuqqanlarga do'stona bo'linglar. Ey Alloh, sen poksan, jimi hamdu sana xosdir. Guvohlik beramanki, sendan boshqa hech iloh yo'qdir. Sendan mag'firat tilayman. Shahid qo'mondan Abdullah Azzam. Bu vasiyat jihatning Shayx Abdullah Azzamning qalbidan qanchalik o'rin olganligini tushuntirib berdi. Alloh uningga rahmat qilg'ay. U Allohning dargohiga shahid oldi ketganga qadar Allohning roziligini ko'zlab mujohid va sabrchan bo'lib yashadi. Shahid bo'lishi Allohning dushmanlari uni o'ldirishni planladi. Natijada u milodiya 1989-yili, hijriya 1410-yili Rabiul Oxir oyining 26-kuni juma namozi o'qish uchun ketayotganda ikki o'g'li Muhammad va Ibrohim bilan birga shahid bo'ldi. Marhum shahid bo'lgan kuni dafn qilindi. Meyit uzatqichlar uning paqqanidan chiqqan ifborning purqin purgan. Shundaqla u 20 kilometrlik portlash dori bilan kilogramlik portlash dori bilan portlatilgan bo'lsa-mu, uning jasadi buzilib ketishdan saq qilganligi bayqalgan. Halbuki mashina parchalari havoda chichilib ketgan edi. Marhum nashriyatda besib tarqatilgan bir qancha kitoblardan sirat nurg'ulg'an kitob, leksiya va gelsional maqolalari, juma xutbalaridan iborat iznlarni qoldirib ketdi. Alloh Shayx Shahid Abdullah Azzamga rahmat qilsin. U da'vat qilib rasul bo'ldi.
jihad qilib şehit bo'ldi. Ey Allah, uni payg'ambarlar, rasullar, shehidlar va solihlar bilan birga to'plag'in. Ana shular nimriye yaxshi amra. Amin. Olimlarning uning haqida degan bayonlari. Olimlar Shayx Shehid Abdullah Azzamni madiylagan bo'lib, u to'g'riliq va uning Falastindagi yahudlarga qarshi jihodi, ondan Afg'onistondagi jihad to'g'riliq bayonotlarni e'lon qilgan. Hamas harakati mundaq degan. Shayx Abdullah o'zi so'ygan ozodlik uchun qo'lidan kelishicha jihad qilgan. Isro zemini bo'lgan Falastinda emas, balki jihad zemini bo'lgan Afg'onistonga yaqin yerda shehid bo'lganligi Yahudilarning Falastinda qamal qilganligi bilib taqiladi. Allah'ın düşmanları bulgan Yahudilarga qarşı duruş üçün Palestinning sirtida turgan mujohidlar bu qamalning dardini tartib kelmoqda. 1968-69-70 yillari Isro zemini Shayx Abdullah Iordaniya vodilaridagi shayxlar bazalarida jihad qilgan sodiq mujohid deb tanilgan edi. Shayx chin ko'ngildan Falastinda jihad qilishga tasdiqlangan holda shehid bo'lgan bo'lib, u Falastin va Falastin mujohidlarining qalbi, qalami va tili bilan eslab turgan edi. Ustoz Aydar Mustafa mundaq deydi. Abdullah Azzam gap qilganda u menga go'yo igiz ko'tarilgan do'lqini kabi kuchli ko'rinadi. Uning ichida qo'rqmas bir yurak bor. Uning yashash mizonini chongtirish, mustahkamlik, tangfonlikni saqlash, o'tira bo'lishdir. U o'z nafsiga hokim bo'lishga tirishadi. Dunyoning hukmlariga parvo qilmaydi. Haqiqiy huzur rohat farog'at emas, balki izchil jihad qilish va zamin yuzida Allohning dinini jafo mushaqqat bilan barpo qilishda deb ishonadi. Abdullah Azzam faqat qilichi bilan jihad qilgan emas, balki qalam bilan jihad qilgan. U 20 yaqin kitob yozib qoldirgan bo'lib, ulardan Ayatul Rahman fi Jihadil Afghan, Islam va Mustaqbal al-Bashariyya, Al-Haqqul bil Qafila, Al-Amru bil Ma'ruf wan Nahy anil Munkar, Hukmul Amal fi Jama'a, Hamasul Juzur at-Tarikhiyya wal Mi'aq, الدفاع عن أراضي المسلمين أهم فروض الأعيان بشائر النصر المنارة المفقودة جريمة القتل النفس المؤمنة كلمات على خط النار قتلقlar Mənbə İslam Story Tory Tərcümədə Qaraxani Ümmət sərxilləri Mücahid dəvətçi Muhammed G'azzali Hicriyə 1335 yıldan 1416 yılgacha Şeyh Muhammed G'azzali çağdaş real hayatımızda İslam dəvətiga ən zor təsir göstərən katta alim və fəzilətli şeyxlərdən biridir. İslamның katta dəvətçilerindən, şundaqla islahatçılarının çoğlarından biri deb qaraldıgan Şeyh Muhammed G'azzali 1917 yılı 22 sentyabr tug'ilgan bo'lib, uningda faqat sanoqli olijanob mashhurlardan topilgan aloyiqlar mujassamlangan. Masalan, uningda rostchil imom bo'lish bilan birga islomiy va aqidasi uchun yashagan. Butun hayotini shunga otib etgan, qalbi bilan fikrni islomning ko'zlagan maqsadlari bilan nishonlarini bayon qilishga, prinsiplarni izohlashga, borliqlarini qo'g'dashga, dushmanlarga qarshi uni mudofaa qilishga ishlatgan. Bu maqsadga yetish uchun qo'lidan kelganini qilgan mujohid da'vatchidir. Biz Shayx Muhammed G'azzalining vafoti bilan uning axsi jasorat kishilarga ummatning masalalarini chuqur tushunishi va hayotni yanglab turishdagi ilg'or qarishining qadriga yetgan holda uni eslab turamiz. Shundaqla u tegi-tegiga tutashtirib bayon qilgan axloqlarning qulaylashtirib singdirib o'tgan sog'lom aqidaning, islomni turli yot tushunchlardan qo'g'dorlikning, shariatni dushmanlarining hujumlaridan mudofaa qilganlikning va ochiq bo'lsa-mu, haqni oshkor jakoylay olganlikning qadriga yetyapmiz. O'smirligi va fikrning yetilish manbasi. Shayx Muhammed G'azzali Misrning Bahira o'lkasiga tava Nikla Inab yesida milodiya 1917 yili 22 sentyabr, hijriya 1335 yili 5 Zulhijja tug'ilib, esil bir oilada o'sib yetilgan. Islomiy bir muhit tarbiyalangan. Otasining qo'lida Qur'onni yod olib, hadis sharif o'qigan. Ondan Iskandariya diniy boshlang'ich maktabiga kirgan. To'liq o'ttirib bitirgunga qadar shu maktabda o'qib, hijriya 1356 yili Qoiraga yo'tkilib, Azhar universitetining negizliq diniy fanlar fakulteti Kulliyatu Usuluddinga o'qishga kirgan. Qoirada o'qiyotgan chog'larda musulmon qarindoshlar jamoatining qurg'uvchisi Imom Hasan al-Banna bilan tanishib, uning bilan yaqin munosabat o'rnatgan va imomga eng yaqinlardan biri bo'lib qolgan. Imom Hasan Banna uning ilm ma'rifati va qalam quvvatini bilgan bo'lg'achqa, uningdan musulmon qarindoshlar jurnalida maqolasini talab qilgan. Natijada u fakultetning 3-yilligidagi chog'da uning tunji maqolasi e'lon qilingan. Uningga Tetik o'ylar nomida maxsus bir bob ajratilgan.
u toki 1940-yili bakalavrlikni bitirgan qadar imom Hasan Banna uni yezishchilikda qiziqtirib turgan edi. Ondan u da'vat kasbini tanlab, izchil o'qigan va 1943-yili doktorlik unvoniga erishgan. Shuningdan keyin Qoira masjidlarida da'vat safarini boshlab o'tgan. Uzun o'tmayla Shayx Muhammad G'azzalining Al-Islam val Awda' al-Iqtisadiyya İslam ve iqtisadi vaziyatlar degan tunji asari 1947-yili nashrdan chiqdi. Shayx uningda islomning boyliqqa, gullanishga va tabiqalar aro ijtimoiy kafolatlanishga elib boradigan iqtisodiy iddisi borligini o'tirib qo'ygan. Orqadan Al-Islam val Manahijul Ishtirakiyya İslam ve Sosyalist tuzumlar degan yana bir kitobni yozib, iqtisodiy islohot maydonida dastlabki asarning bir uchini to'liqladi. Shayx o kitobda ijtimoiy sug'urta, boyliqni to'g'ri usul taqsimlash, shaxsning ummatlik o'rni va ummatning shaxsiy mas'ulligi qatorliqlardan nimalar maqsad qilinganligini izohlagan. Uzun o'tmayla 3-asri Al-Islam al-Muftari alayhi bayna shuyu'iyyin va ra'smaliyin. Kommunistlar bilan kapitalistlar qaralayotgan islomni nashr qildi. Mazkur 3 asar Shayxning da'vat va islom fikri bilan shug'ullanuvchilarga nisbatan butunlay yangi bo'lgan sohalarda xil burli yozishga tush qilganligini, uningdan burun hech kim dastlab boqmagan yo'lga qadam qo'yganligini aniq ko'rsatib berdi. Uningdan burun vaz tabligh va yetaklash bilan shug'ullanuvchilarning ko'pinchisining diqqati bid'at va yomon ishlarga qarshi turish bilan cheklanib qolgan edi. Shayx Muhammad G'azzali da'vat maydonida xizmat qilib yurib, rostchilligi, ixlosi, fasohatligi va notiqlik sababidan xalq orasida nom chiqdi. Dal shu kunlarning birida musulmon qarindoshlar jamoatiga qarata qora burallar chiqib, 1948-yili uni tarqatib o'tish, mol-mulkni musodara qilish, a'zolarini qiyinchilik qilish va uningga mansub bo'lganlardan nurg'un kishini turmaga tashlash qarori chiqdi. Ahvol jamoatining quruqchisi Imom Hasan Banna rahmatullohning suiqasd qilib o'ldirilishi bilan ig'irlashdi. Shayx Muhammad G'azzali qattiq qo'lliq va zo'ravonlik uchraganlardan biri bo'lib, nurg'ulg'an qarindoshlar bilan birga Tur turmasiga qamaldi. Shu turmada yetib 1949-yili turmadan chiqib, da'vatga texim qizg'in, islomni qo'g'dash va haqiqatlarni bayon qilishda texim mazmun holda xizmatini davomlashtirdi. Shayx Muhammad G'azzali garchi ko'z qarashlari o'xshash bo'lmagan taqdirdami, fazilat egallarini davomli fazilatlari bilan aslab turadi. Ustozlarning uning bo'lgan fazil marhamatini, ulardan olgan ta'sirotni ko'pchilik oladi. Masalan, o Imom Hasan Banna rahimahulloh haqida mundaq deydi: "Men fazilatni egasiga mansub bo'lishi uchun e'tirof qilamanki, men Imom Hasan Banna oldida o'tirib ta'lim olgan, uning adab axloq ta'siridan nasihatlarini qabul qilgan, uning ko'rsatmalari bilan rostlangan, uning sezgurligi va qarashlarining naf olgan o'quvchilarining biriman." Shayx Muhammad G'azzali yana rahimdillik bilan tunilgan edi. Ammo tishiga tegish bo'lsa, uning g'azabini qo'zg'ab qo'yadi. Balki mushu ahvol ko'plagan kishilarning ochiqini keltirgan bo'lsa kerak. Chunki u yozgan qarashlarning ko'pinchisi boshqalar deb bo'lgan qarashlar bo'lsa-mu, biroq uning islomni qo'llash ro'yi va islomni noloyiq shaklda ko'rsatib qo'yishdan ansirishi uni ba'zi normal chekdan eshib ketgan qilib qo'ygan. Bu sababdan u ba'zi qarashlarni badaviylar fiqhisi yoki abis va zibiyan odatlari deb sifatlasa, yana ba'zilarini g'aflat yoki hamoqat yoki beg'arazlik yoki uningdan boshqa so'zlardan sifatlab qo'ygan. Shunday suruqliq Shayx Muhammad G'azzali asalli yig'laydigan edi. Masalan, u Allohning kitobini o'zining hayot yo'li ta'sir qilgan biror oyatni o'qiganida yoki yurish turishni o'zgartirishga yetaklangan payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning biror hadisini o'qiganida yoki islom madaniyatining ulug'ligini kuylaydigan she'rlardan biror bayt o'qiganida zoya bo'lib ketgan islom madaniyatiga hasratlanib, yig'laverkil tasqalatdi. Shayx Muhammad G'azzali ummatning barliq ulamolarini qadrlaydi. Foydali deb qaragan har qanday qarashdan foydalanadi. Ya bilimi bo'lmagan, ya dinni tushunmaydiganlardan biri biror imomga ta'yin qilib qolsa judun tutatdi. Chunki u bizning ulamolarimiz hurmatlamasligimiz madaniyatimizning buhronlikqa yuzlanishining asosiy sabablaridan biri deb qaraydi. Boshqa ummatlar quruq nazariya egalarini hurmatlaydiganligini madalab, nima uchun biz ummatning xo'jalari bo'lgan ulamolarni hurmatlamaymiz deb ajablanadi. Ba'zi olimlar bilan ba'zi masalalarda o'xshash qarashda bo'lmagan bo'lsa-mu, har bir imomning o'z loyiqida qadr-qimmatini qiladi. Masalan, u mundaq deydi: "Garchi men qoida Hanafi fiqhiga moyil bo'lsam-mu, o'zining ilmi haqida bu ilm kishilar egisini bilmasdan tarqalgan bo'lsa deb orzu qildim" degan Shafiyga qalbim va hayronligim bilan qoyilman. Bizga mushu ixlos ato qilingan bo'lsa kashki. Ashu cho'ng imomlar hammamizning ustozlar bo'lishga loyiq. To'g'ri bo'lsin, xato bo'lsin, ilmiy tadqiqot degan ulamolarga qarata ehtiromimizni kamaytirib qo'ymasligimiz kerak.
Şeyh Muhammed G'azzaliyning izzat ikromi pok shariat imomlariga xos emas edi. Balki u o'z kasbida imom bo'lgan har bir olimni qadrlaydi. Uni qadrlashi hamma narsa ma'qul deb berganligining darak bermaydi. Biroq uning fikrini muhokim qilaman deb u imomning haqqini kamaytirib etmaydi. Masalan, Shayx Muhammad G'azzali mundoq deydi: "Men yaxshi ko'radigan bir jurnalda islohotchi, qalami setilmagan adib Abdurrahmon Kavakibini zangli qilgan va yangi islom gullanishini barpo qilishdan yana ikki kishini fosiq chiqargan gapni o'qib qoldim. Halbuki men Manar jurnali va uning sohibi Muhammad Rizoning, shundaqla uning shayxi Muhammad Abduning o'quvchilaridan biriman. Men bilamanki, mutanabbiy bexillik qilgan darajada pul molni yaxshi ko'radi. Emir bo'lishni saranglarcha yaxshi ko'radi. Shundaq turuqliq uning she'rlaridan shodlanaman va uningga yaxshi baho berib, texnik ko'proq o'qigim keladi. U arab shoirlarining amri bo'lmagan taqdirdami, albatta uning cho'qqillaridan biridir. Men hargizmi biror talon tegisining qobiliyatlarini biror ayb bilan yo'q qilib o'tmayman. Kimning manfaati uchun adabiy va diniy tariximizni burmab berdik emas? Kimning manfaati uchun islom xizmatida va islom dushmanlariga zarar berishda belgili kurashlar bo'lgan ulamolarni tilab berdik emas? Agar Abu Bakr bilan Umarlik ikki ustozning tarixini oshqun shialarning og'zidan, Ali ibn Abi Talib tarixini xavarishlarning og'zidan, Abu Hanifa tarixini ijtihadini to'nimaydiganlarning og'zidan, Ibn Taymiya tarixini Ibn Battuta, Ibn Palonlarning og'zidan, Muhammad ibn Abdul Vahhab tarixini turklarning og'zidan oldigan bo'lsang, cho'nglarimizdan kim saq qoladi? Shuningdek, Shayx Muhammad G'azzali yashagan siyosiy va ijtimoiy vaziyatlar uning ham so'z, ham qalam bilan jihad qilishni va yana boshqa qilish mumkin bo'lgan jihad turlari bilan jihad qilishni taqozo qiladi. Chunki u xalqlarni o'zining zulmni elib tashlashga, vatanlaridan buzuqchilikni yo'qotishga, tortilingan vatanni qo'llashga harakatlantiradi. Arab dunyosi taxtida bo'libmi Misr taxtida o'tirgan hukmdorlarga qarata ko'z qarshi ya madar qila olmaydigan, ya yog'michilik qila olmaydigan darajada intayin ochiq bo'lib, har bir hukmlarni o'z loyiqida maqtaydi, ya sukatdi. Kommunizmni musulmonlar hayotini yo'qotishga tirishchilik ko'rsatib, kommunist tuzumga qarshi jihad qilgan olim edi. Buning uchun Al-Islam fi vijati Zahvil Ahmar, Islom va qizil bosqon degan asarni intayin qiyin kunlarda yozdi. Shayx bu haqda to'xtalib mundoq deydi: "Beşimga kelgan eg'i bir sinoqni so'zlab beray. Men Islom va qizil bosqin degan asrimni kommunizmning ovozi yuqori ko'tarilgan, hukmdarmo uni qo'llab turayotgan intayin qiyin kunlarda yozdim. U kunlarda kommunizmga qapqinib turishning o'zida uyining xonavayron bo'lishiga, turmaga yo'l olishga yetarlik edi. Iroq bir matbaaga berishdan avval qo'limdagi kitobning sahiblari ko'zga yurtib, balkim o'limim mush kitobda bo'lib qolar dedim. Lekin ko'nglim menga sening o'lib ketib sen hayot qolsang, bu hayot nima degan yomon? Dining o'lib ketib sen hayot qolsang, bu hayot nima degan yomon dedi. Shuning bilan bo'lg'in bo'lar deb kitobni bostiraverdim." Reis Abdunasir Misr asos qonunidan Misrning islom davlati ekanligiga haqidagi moddani ilib o'tmoqchi bo'lganda, Shayx Muhammad G'azzali va Shayx Muhammad Abu Zahra ikkalan Alloh ularga rahmat qilsin, bu bo'lg'inchilik qarshi yurkirgan ikki arslan kabi mazmut turgan. Natijada ikkalaning degan bo'lib, Misr islom davlati deb yozilgan. Reis Sadat zamonida shunday bo'lgan. Sadat oila haqidagi qonunlarni o'zgartib, ko'p niyozlik bo'lishini cheklamoqchi bo'lganida, shayximiz bu planni ayblab xutib so'zlagan. Kan xalq ommasimi bu qonunni amaldan qoldirishni talab qilib, namoyish qilgan. Natijada xalq ommasining degani bo'lgan. İslam xizmatida qo'shgan tuhfalari. Shayx G'azzalining yozmalariga boshdan oxir qaraydigan bo'lsak, shayxning islohot usuli atrofida aylanadigan, da'vat usuliga ul bo'ladigan eng muhim asoslarni so'zlaganligini ko'ramiz. Bu asoslarning eng oldinqisi tadrijiy yetildirish va negizliq hukmlarga diqqatni markazlashtirishdan iborat. Shayx buningga Qur'on Karimning ibodat va farzlarni biroqla farz qilmay, farz qilingan vaqtga rioya qilib, bir-birlab farz qilinganligi, ondan har bir farzning tadrijilik bo'lganligi, harom qilingan ishlardimi ahvol o'xshash bo'lganligini dalil qilgan. Payg'ambarning ish izlaridimi, da'vat usulidimi bu ish bakli aniq bo'lgan. Chunki hammaga ma'lumki, payg'ambarimiz Makkada sahobalarni ul va tipki masalalar ustida tarbiyalab 13 yil quturgan. Qur'on yangi shakllangan musulmon jamoatini Allohga, oxiratga, farishtalarga, kitobga, payg'ambarga, axloq va yurish-turish qoidalariga, shundaqla muomalat prinsiplariga yuzlantirib, payg'ambarga tushib turibdi. Bu sababdan biz shayxning Fiqhul Muyassar nomli Sira nomli asarda payg'ambarimizning dastlabki chog'lardagi da'vatini xaloyiqni nimaga chaqirdi degan bob ostida yig'inchoqlashtirib mundoq deyilganini ko'ramiz.
Qur'onning Makkada nozil bo'lgan suralari aqidlarni va Alloh bandalarining qilishga buyurgan va payg'ambarni uni ijro qilish ko'ngil bo'lishni topilgan amallarni bayon qiladi. Bularning eng boshida to'rniklar keladi. Birinchi, mutlaq yakkiganlik. Ikkinchi, oxirat kuni. Uchinchi, ruhni sog'lomlashtirish. To'rtinchi, musulmon jamoatini qarindoshlik va o'zaro hamkorlik ustida qurilgan bir butun gavda ustida qo'dash. Ondan kichik ishlarni yo'g'ontmaslik yoki cho'ng ishlarga sal qaramaslik Shayx G'azalining da'vat uslubiga ul bo'lgan ikkinchi muhim asos bo'lib, islomning o'tiraliq metodi oshirib o'tmaydi, kamayib o'tmaydi. Ana shundoq biz sizlarni o'ttir ummat qildik. Baqara surasi 140-oyat. Bu sababdan musulmonlar ara biror tafriqchilikni anglab qolsa, qattiq ochiqlanadi. Jamiyatda oshqulluq yoki sunniy taqvolik qilib, islomning maqsad nishonlarini tashlab qo'yishga yo'zlangan biror aqimni anglab qolsa, chiroyi o'ngib ketadi. Demak, uning nazarida kichik ishlarmi o'z o'rnida, cho'ng ishlarmi o'z o'rnida turadi. Çağdaş İslam da'vatiga tekkan halokatli kasallar nurg'un bo'lib, bu kasallarda ba'zi ko'rsatmalar ishib bo'rdilib, yana ba'zilari qo'rilib qolib, odat ibodatga, nafl farzga, posti mavzuga aylanib ketadi. Natijada buningga chora qilish qiyin bo'lib, da'vat ig'ir mag'lubiyatga uchraydi. Bizning cho'ng da'vatchimiz Shayx G'azali mushu tariqadagi tushunishning dardini ko'p tortgan. Shuning uchun ko'p asatlik. Shayx G'azali kishilar bilan aralashib, savol so'rovchilarning ahvoliga qarab, ish tutishga erishmanlikni kuchaytirib, buni da'vat usuliga ul bo'lgan yana bir muhim asos qilgan. Bu sababdan kishilardan nerib turilishni ig'ir jinoyat va cho'ng gunohlardan biri deb qaraydi va uni jangdan qochish va jihatdan orqaga yo'nalish deb qaraydi. Uning ustiga Shayx Jidal majra keskin talash tortishlardan yiroq turishga tirishadi. Chunki Jidal majra degan azg'unlikning jibti. Hidoyat topgandan keyin ozg'an bir qavmning Jidal majraga muttalo bo'lgan bo'lishi cho'qim. Shayx yana o'ng so'ldan talinayotgan, shilbirlar uni har tarafdan tishlab tortayotgan bir ummatning o'zining Jidal majra, ixtilof masalalari va keskin talash tortishlar bilan mashg'ul qilish joiz emas deb qaraydi. Manar jurnalining sohibining oltin qoidasi ittifoqlashalganimizda hamkorlashib, ixtiloflashganimizda bir-birimizni ayblamaymiz bo'lsa, ummatning holi biz ko'rib, anglab turayotgandek ig'ir bo'lganida bu qoidaga amal qilish texim lozim va vojib. Oxirida ayollar masalasi Shayx G'azalining fikr qoidasidan keng bir ko'lamni egallaydi. Hatto u qazoyatul mar'a baynal taqalid ar-rakida va zafida turg'un va sirtdan kelgan urf-odatlar o'rtasidagi ayollar masalalarida deb atab maxsus bir kitob yozgan. Buning hayron qolg'uchiligi yo'q. Chunki eng dastlab iymon etganimi, islomdagi tunji shahidmi ayol edi. Ayollar cho'ng aqaba bay'atida qatnashgan, payg'ambarning turli janglarda shaytonlik oldi qo'ydigan, quruqlikmi dengizim qahramonlar urushgan. Shayxning nazarida ayollarga siliq sipoya, mehribonlik bilan muomala qilish erkak mukammallashganligining, erkaklik fazilatlarining yetilganligining alomati bo'lib, mayli tuqqan yoki yot bo'lsin, cho'ng yoki kichik bo'lsin, bu siliq muomala umuman barliq ayollarga qilgan adab axloqdir. İnsanның tug'ma-sab tabiati bulg'anib ketmaganli bo'lsa, bundaq oliyjanob muomalaning yo'qolib ketishi notayin. Shayxning nazarida ayollarmi erlarga o'xshash mukallafdir. Islomning yiltizlari bo'lgan, islomning ummati qilganligi bilan xush bo'ladigan musulmon erga yuklangan har qanday bir ish o'xshashla musulmon ayolga cho'qim yuklangan bo'ladi. Faqatla sanoqli ishlardala ayollar mustasno qilingan bo'lib, bu shar'iy majburiyatlardagi barobarlikni o'rni yo'qotib o'tolmaydi. Asarlari Shayx Muhammad G'azali islom kutubxonasini beyitgan, biz ta bugun qadar uningdan foydalanib kelyapmiz. Allohning irodasi bilan bu asarlar osiylarni to'g'ri yo'lga boshlab turadigan hidoyat munari bo'lib turdi va o'z dinini to'g'ri tushunish, dinning sharafini ustun qilish maqsadida hikmat bilan ish qilish uchun da'vatchilarga, islohchilarga yo'lni yo'ritib berdi. Bu asarlardan to'g'riliklarni tilga olib o'taylik. Min huna na'lam, mana bu yerdan bilib olaymiz. Ta'ammulat fid-din vel haya, din ve hayat to'g'risida o'ylar. Xulqul muslim, musulmonning axloqi. Aqidatul muslim, musulmonning aqidasi. Fiqh sira, payg'ambar alayhisolamning tarjimonini tushunish. Fi mawkabid du'a, da'vatchilar to'pida. Jaddid hayatik, hayotingizni yangilang. Laysa minal islam, islomdan emas. Al-istimar, ahqad va atma. Jahongirlik, o'chmanlik va ochko'zlik. Nazarat fil Qur'on, Qur'onga nazar. Kafahuddin, bir dinning ko'rishi.
Hâzâ dinuna. Mana bu bizning dinimiz. El-canibil atifi minel İslam. İslamның esiyetçilik tarafı. Qazaiful haq. Haq oqları. Ed-da'vetul İslamiyye testaqbal فرعها الخامس عشر قرينها الخامس عشر İslam daveti 15. asırını kütüp almakta. Fennüz zikr ve dua inde hatimil enbiya. Tügençi peygamberinin zikir ve dua seneti. Desturul vahde es-sakafiyye beynel muslimin. Müslümanlar oturuzdaki kültür birlik desturu. Humumud da'iye. Bir davetçinin gamları. Et-tariq min huna. Yol bu yerden. El-hakkul mir. Açık hakikat. El-hakkul mur. Açık hakikat. El-muhaviril khamsa lil-Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'nin 5 oku. Keyfe neta'amel ma'al Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'e kandak muamele kılımız. Sihatul tahzir min di'ayet tenzir. Misyonilerden agahlandırış sokalları. Nahvut tefsiril mevzu'i lil Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'nin temleri ayrılgan tefsir hakkında. Kunuz minet sünne. Sünnetin kanlar. El-İslam vel-istibdad es-siyasi. İslam ve siyasi istibdad. Mustakbalil İslam haricil ardı. İslamның özümünün sırtki kilaçki. Çağdaş alimler nezirtki Şeyh Gazali, Doktor Yusuf Qardavi, Şeyh Muhammed Gazali hakkında yazgan kitabının ahırda mundaqdaydı. Darvaqa muşu tadqiqat şunu isbatladiki, biz fikir ve yetekleş rehberlerden çoğun bir rehber, fikir, davet ve yenilik yaratish imamlardan bolgan bir imam aldıda, belki davet, islahat ve fikir medreselerden mükemmel bir medrese aldıda turmaktımız. Doktor Abdusabur Şahin, Şeyh Gazali'nin hutbelerine taqriz edip mundaqdaydı. Haqiqat shuki, muqavisiga Ustaz Gazali'nin ismi yazılgan kitap taqrizga hajatsiz. Mening mo'lcharimda uningga ko'chib parvoz qilayotgan mushu ilm tajik edilgani yetarli. Bütün dünya onun İslam ve İslam davet hakkında yazgan onluğan eserlerini okup çıktı. Onun hiçbir zamandaşlarından almayan ilmini onundan aldı. Hatta ki davet sahasında muşu eserimizni Ustaz Gazali eseri dep ataşkı buludu. Ama mutebekkir Doktor Muhammed Emmara bolsa mundaqdaydı. Men İslami fikir peshvalardan 30'dan köp alimning fikri mirasini tadqiq qilgan. Ular haqiqat tadqiqat ve eserlerini yazgan kişi buluş sütüm bilen şunu düşünüp yettimki, men Şeyh Gazali alda turgunumda faqatla alohida bir davetçi, yoki çoğun ustazlar tabiqatin bir alim, yoki nurgun eserlerini qoldirgan bir avtor, yoki qiziqishi ko'p taraflilik bir mutafakkir, yoki musulmonlarning hayotini yangilash uchun islomiy fikrni yanglashga kuch chiqarayotganlardan birining oldida emas. Aşılarının hemmesini aldı turgunumni, belki uningdanmi ko'p, uningdanmi muhimroq birisining aldı turgunumni tushunib yetdim. Vafoti Hicriye 1916 yılı 20 Şevval, miladi 1996 yılı 9 Mart günü alim Muhammed Gazali Saudi Arabistan'da İslam ve devir Hristiyan kurultuyu qatnashib, hayatının ahirki lahzalardan Allah'a davet qilish xizmatini davomlashtirgan ve İslam haqiqatini izohlagan holda İslamni qo'llab vafot bo'ldi. U ömrü boyu arzu qilgandek, bu arzusini nurgun qatim tilga ilib, o'tgandagideklar Madina Munavvardek suyumlik Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun sahab kiramlar qishiga Baqi qabristonligiga dafn qilindi. Manba Islam Story. Tarjima qiluvchi muhaddis. Ümmet sarxillari. Munbarlar sarkisi Şeyh Abdulhamid Keşk. Hicriye 1351 yildan 1417 yilgacha. Rezva Salavi. Munbarlarda özünün ötkir tili, fasahatlik sözler bilen qalb darilarımızı titirtip, ruhi dünyayımızga Kur'an-ı Kerim ruhini songdurib atkan, en xatarlik beytlerimi haqqısı tevrenmez soň turup, amalıqı bilen közü götürdüğalara yol başlap atkan, qalbi oygaq, callıq, tetik ve zerek davetçi meşhur hatip Recep Zeki'ni Mısır'da okuvatkanlarımızın köpüncüsü obdan bilsi gerek. Siz her qatım şeyhinin təsirlik ve nasihatlerini, sağlanırğın sütten məskirlik, açıq sözlerini suyunub anlığınızda, bu şeyhinin arkasında kimnin turduğanlıqını, o iqtidarlarını hazırlaşda kimnin ülge qılıp ustaz tutqanlıqını bilginiz keledi. O del Munberler sergisi Abdülhamid Keşik'tir. Munberler sergisi İslami hareketinin qo'dug'uchisi, 20. asırda Arab dünyası ve İslam devletlerinde yaşap ötken meşhur haliflerinin biri, meşhur xatiplarning biri, yarım asrga yaqin vaqtdan beri davet jarayonida til nuqtasidan birer qatim xatolaşmasdan so'zlagan 2000 dan ortiq xutbalari ovozga ilinib, shu uzun vaqt qora ko'zoynakning amraliqi davet asmida chaqnagan yulduz Abdulhamid Keşk
1933 yılı 3. ayının 10. günü Mısır'nın Buhayra ülkesi Şibraxit yesida tug'ildi. 10 yoshga kirmasida Qur'on Karimni to'liq yodlab bo'lib, Iskandariyadagi diniy maktabga o'qishga kiradi. Uning to'liq o'ttirdagi natijalari hammaning diqqatini tortgan darajada alohida yaxshi bo'lib, Allohning nusrati va o'zining tirishchilik natijasida Azhar universitetining to'liq o'ttir maktabi ne davlatlik birinchi darajalik o'quvchi degan yaxshi natija bilan tamomlab, Azhar universitetining negizlik diniy fanlar fakulteti kulliyati usuliddinga o'qishga kiradi. U oliy maktabdagi o'qish hayotidami davomli birinchilik holatini saqlab kelgan bo'lib, bu jarayonda o'quvchilarga darslarni tushuntirishdan ilgari bo'libmi grammatika, morfologiya fanlarida o'qitish programmalarini uning ko'rsatib beradigan o'qituvchi ustozlarning taklif qilishi bilan o'quvchilarning darsliklarini sharhlaydigan yetakchi o'qituvchilik vazifasini o'taydi. Abdulhamid Keshk 10 yoshga kirguncha ikkala ko'zi yaxshi ko'radigan bo'lib, 10 yoshga kirganda bir ko'zidan, 17 yoshga kirganda yana bir ko'zidan ayrilib qoladi. Keshk Allah tarafından kelgan bu sınaqlarga nisbatan Abdullah ibn Abbas, Allah onun razı olsun. Abdullah ibn Abbas'ın gerçi Allah mening ikki ko'zimning nurini elib ketgan bo'lsa-mu, ammo mening qalbimda va aqlimda ko'zimning nurlari bor degan so'zlar orqali o'z-o'ziga tasalli berdi. Keshk 1957 yili Qohiradagi Azhar universiteti negizlik diniy fanlar fakulteti kulliyatul usuliddinning raisligiga tayinlanib, dars o'tishda bir fan bilan cheklandi. Uning qalbi u 12 yoshidan beri chiqib odatlangan masjid munbarlariga bog'langancha o'qituvchilik kasbidan suvib qoladi. Keshk o'zining 12 yoshida mahalla masjidida xotib kelolmagan bir kundagi masjid munbariga chiqib so'zlagan birinchi qadamli xutbasini hargiz unutolmaydi. Shu vaqtda o'zining yashagan nisbatan xeyli yuqori saviyadagi bu xutbani qanday xayrat shijoat bilan so'zlagani, uning ayni vaqtda kishilarni o'zaro ko'yimchan bo'lishga, kent qamallarni davolash, kiyim-kechak, yemak-ichmak jihatlarda ko'ngil bo'lishga chaqiriq qilgan xutbasi kishilarning diqqatini qo'zg'ab, ularni o'z atrofiga to'plagan edi. 1961 yildagi ilm ma'rifat bayramida Shayx Abdulhamid Keshk Azharning vakili bo'ldi. Undan keyin Qohira o'lkasi Sharabiya rayonidagi Tahhan masjidida imomlik va xotiblik vazifasini o'taydi. 1962 yili Qohira Qubbazliq rayoni Misr Sudan ko'chasiga joylashgan Hayot ko'zi masjidida imom va xotiblik tayinlandi. U bu masjidda o'zining 20 yilga yaqin xotiblik hayotini boshdan kechirdi. Shayx Abdulhamid Keshk 1965 yili islom harakati sababli qo'lga olinganlarning qatorida qo'lga olinib, 2,5 yillik turma hayotini Tura, Abu Zail, Qal'a qatorli harbiy turmalarda o'tkazdi. Dahshatli qiyin qistoqlar uning kichkidan ama ekanligiga parvo qilmay davomlashaverdi. Shunday ig'ir azoblashlar oldidimi, Shayxning Hayot ko'zi masjididagi imomlik xizmati oktyabr inqilobidan ilgari masjidga qaytib xutbalashga boshlagani qadar saqlanib qoldi. Shayx imomlik qilgan masjidga zo'r sonliq kishilar namoz o'qishga keladi. 1976 yili Shayxning hukumat bilan bo'lgan to'qinishi boshlandi. Bo'libmi Camp David kelishimidan keyin u hukumatni islom xiyonat qildi deb ayblab, Misrning ijtimoiy san'at sohasi va umumiy turmushdagi chirikliklarni fosh qilishga boshlaydi. Shayx o'zining xutbalarida shu davrdagi Misr hukumatidan Jamal Abdul Nasirning qabrisini $500 million sotilishini talab qilib, payg'ambar alayhisolamning sunnatlarini amaldan qoldirgan tag'ut hokimiyat besh Qazzafidek islom ta'limotlariga zid ba'zi fikrlarni o'z hokimiyatida tatbiqlagan Tunis rahbari Habib Burqibadak, Iordaniya podshohi Husayn ibn Talal, Atatürk va Iran shohlaridek bir qism davlat raislari va siyosatchilarga ikkilanmasdan zarblik o't chechdi. Va shu davrning nom chiqargan san'atkori Abdul Halim Hafiz, tangdor shoiri Abdurrahman Abnutlarga masxaralik tanqidlarni yog'dirib, ulardan kelgan turli besim tahdidlarga qilich parvo qilmasdan o'z maydonida cho'ndirdi. 1981 yili Sadat 5-sentabr nutqida Shayxga hujum qilgandan keyin Sadatning mashhur sentabr qarornomasiga asosan o'qitishi degan nom bilan atilib, bir qancha siyosatchilar bilan birlikda ikkinchi qatim qo'lga olinib, 1982 yili qo'yib berildi. Shuningdek, e'tiboran Shayxning masjid berib xutba o'qish va dars o'tishi cheklandi. Shayx o'zining meyit holatida turib, zolimlar tomonidan qo'lga olinishlari jarayonida butun badaniga iz qoldirgan qo'rqinchli va qiyinchiliklarni boshdan kechirdi. Əsərləri Şeyx İslam tərbiyə proqramının umumiylik özü olğan 108 parçaga yaqin kitap yazıb qaldırdı. Onun kitapları İslam düşüncələrini umum cəhətdə yoritib beriş, kişilərin ehtiyaclarını nəzərə eliş alaylıqları bilan eyni ülmələr arasında yaxşı bahalara erişdi. Şeyxning xutba sözləşi şəkləngəndən keyin yazğan Fi Rihabil Qur'an, Qur'an saynasida namlıq 10 tomluq bir kitab var bo'lib, bu kitobida Qur'onni butun tafsir qilib, Qur'onning da'vat uslublarini yarqin olib namoyon qilib berdi.
Sheyx vafot bo'lishidan ilgariki xutba juma kuni oilasilarga o'zining payg'ambar alayhissalom va Umar radhiyallohu anhuni ko'rgan ishini bayon qilib berdi. Shunda payg'ambar alayhissalom uningga Umarga salom qilgan deganda, u Umar radhiyallohu anhuga salom qilib bo'libla yiqildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni o'z qo'li bilan yuydi. Sheyx bu tushuni anglagan ayoli uningga bizga payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sizlardan kimki o'z yomon ko'radigan tush ko'rsa, uni boshqalarga aytmasin deganini o'rgatgan edilar deydi. Sheyx ayoliga kim sizga mening bu tushimni yomon ko'radiganligimni aytdi? Alloh bilan qasamki, men haqiqatan ishning xuddi tushimdagidek bo'lishini arzu qilaman deydi. Undan keyin sheyx juma namozi uchun tahorat elib, odati bo'yicha masjidga berishdan burun o'taydigan nafl namozlarini boshlaydi. U namozga kirib bir rakat o'qib bo'lib, ikkinchi rakatda birinchi sajdani qilib, beshini ko'targandan keyin ikkinchi sajdaga bordida sajda turib Allohning dargohiga safar qiladi. Sheyx davomli: "Ey Alloh, meni imom, yo'lboshchi bo'lib yashashni nasib qilgan va shu altimni tirildirgin. Meni sajda qilgan altimni qabzroq qilgan" degan duosi bilan Allohning o'zini sajda qilgan altimni qabzroq qilishni tilaydi. Milodiya 1996-yili 12-oyning 6-kuni juma kunida Alloh sheyxni arzu qilganidek sajda altida o'z dargohiga olib ketgan edi. Tarjimada Mash'al. Ummat sarxillari. Suriyaning birinchi sheyxi Abdul Fattah Abu G'udda. Hijriya 1336-yildan 1417-yilgacha. Muhammad Adil Faris. Tug'ilishi va o'sib yetilishi. Sheyx Abdul Fattah ibn Muhammad ibn Bashir Abu G'udda, uning Allohning rahmati bo'lg'ay. Hijriya 1336-yili Rajab oyining 17-kuni Halab shahrida tug'ilgan. Gerçi sheyx haqida yozilayotgan tarjimonlarda uning milodiya 1917-yil tug'ilganligi qayd qilingan bo'lsa-mu, bu mezgil milodiya 1918-yilning o'rtalariga to'g'ri keladi. Alloh yaxshini bilg'uchidir. Uning o'sib yetilgan oilasi adab axloqliq va diyonatlik oila edi. Uning dadasi Muhammad tunish bilishlar orasida solihligi, taqvodorligi, shundaqla zikr tasbih va Qur'onni ig'izdan tushirmaydiganligi bilan mashhur bo'lgan kishi bo'lib, dadasidan miros qolgan raqs savdosi bilan shug'ullanadi. Sheyxning nasabi ulug' sahoba Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu tutishidi. Sheyxning oilasida ushbu nasabni isbotlaydigan bir nasab nom bor edi. Sheyx Alabdagi Arab islom maktabida ondan Osmoniylar valisi Xisrav Pasha qurgan, hozir shar'iy to'liq o'ttira degan nom bilan tanilgan Osmoniya Xisrav maktabida o'qigan. 1942-yili maktabni bitirib, Azhar sharifga o'qishga borgan va shariat fakultetiga o'qishga kirgan. Fakultetni 1944-yili bilan 1948-yillar oraliqida o'qib bitirgan. Ondan yana Azharda Arab til fakultetida o'qitishlik kasb bo'yicha o'qigan va uni 1950-yili bitirgan. U ham o'qish bosqichlarida ko'zga chaqnagan a'lochilardan edi. Ustozlari Sheyx Abdul Fattah rahimahulloh yuzlarcha ustozlardan ta'lim olgan bo'lib, uning Alabdagi ustozlaridan Sheyx Isa Bayanuni, Sheyx Ibrahim Salqini, Sheyx Muhammad ibn Ibrahim Salqini, Sheyx Muhammad Ra'id Tabbagh, Sheyx Ahmad Raqa, Sheyx Mustafa ibn Ahmad Zarqa, Sheyx Muhammad Rashid, Sheyx Muhammad Said Idlibi, Sheyx Najib Sirajiddin, Sheyx Ahmad Kurdi, Sheyx Muhammad Nashid qatorliqlar bor. Uning Misrdagi ustozlaridan Sheyx Abdulmajid Daraz, Sheyx Abdulhalim Mahmud, Sheyx Muhaddis Ahmad ibn Muhammad Shakir, Sheyx Hasanayn Muhammad Makhluq, Sheyx Muhaddis va usuli alim Abdullah Imari, Sheyx Isa Mannun, Sheyx Ahmad Khuzari Husayn, Sheyx Yusuf Dajavi qatorliqlar bor edi. U shundaqla yana Misrda Osmoniylar xilofatining sobiq bosh sheyxi Mustafa Sabri, Sheyx Muhammad Said Kavsari va Imom Shiyid Hasan Banna qatorliqlar bilan uchrashgan. Alloh hammasiga rahmat qilg'ay. Uning yana Hijoz, Hindiston, Pokiston va boshqa joylarda nurg'un ustozlari bor. Shogirdlari. Uning shogirdlarini sanaydigan bo'lsak, yuzlarcha, balki minglarcha shogirdlarini sanab ketamiz. Biz faqat uning yaqin shogirdlaridan Sheyx Allama muhaddis Muhammad Avvama, yetishgan adib Sheyx Majid Makki, da'vatchi olim Sheyx Hasan Fatiriji Lubnani, Sheyx Muhammad Rashid Najdi qatorliqlarni tilga olish bilan kifoyalanamiz. Bu oxirgi sheyx nihoyat ishonchli kishi bo'lib, Imdadul Fattah bi asanidil va marviyat Sheyx Abdul Fattah nomli bir kitobni yozgan. Kitobda Sheyx Abdul Fattahning ilmiy hayotini tunishtirib, uning ta'lim olgan yuzlarcha ustozlarining va uning shogirdi bo'lgan necha yuzlar talablarning ismini tilga olgan. U o'qishni topilgan ba'zi kitoblar. Sheyx ilm-xumar va kitob-xumar edi. Keng taralgan kitoblar, nadil kitoblar va qo'lyozmalar bilan liq to'lgan yo'g'on bir kitobxonasi bor edi.
shogirdlarni kitob o'qish va izlanishga rag'batlantiradi. Bizga o'qishni tavsiya qilgan kitoblar qatorida Imom Shotibiyning Al-I'tisam degan kitobi, Imom Ibn Qayyim Jawziyning Al-I'lamul Muwaqqi'in degan kitobi, Imom Ibn Taymiyaning Iqtida'us Siratul Mustaqim Muxalifati Ashabil Jahim degan kitob bor. İlmi səfərləri. Şeyx Abdülfattah Nurulğan ilmi və dəvət səfərlərini qılğan idi. O dərs ötətdi, leksiya sözləyətdi, hər xil icazətlərini berətdi yoki alətdi. Muşu məqsədlər üçün Hindistan, Pakistan, Sudan, Marakeş və İraqlarga səfər qılğan. Özünün səfərləri arqılıq Hindiya quruqluqdakı nurgun ilimlərini özü toplagan. Şundaqla Hindiya quruqluq ulemalarining nurgun ilmi risalalari və yazgan kitaplarını təhqiqlab, əhli ilimlər arasında ularning danqını çıxargan. Abdülhavi Leknevi, Muhammed Enver Şah Keşmiri, Zafer Ahmet Tehanavi qatarlıq alimlarning kitapları onun ilmi tirikçiliklərinin nəticəsində ərəb oqumlularına yetib gəlgan. İlmi tirikçilikləri. Şeyx Mısırdakı oquşunu tamamlagandan keyin Suriyaga qaytib kelib, Suriyadagi Xisrav ommaviy to'liq o'rta maktablari va shar'iy to'liq o'rta maktablarida, shundaqla Sha'baniya shar'iy maktabida, ondan Dimashq universiteti shar'iy fakultetida o'qitishlik qilgan. Ondan Mu'ajam Fiqhil Mahalli Ibn Hazm ensiklopediyasi tuzish hay'atining mudirligiga tayinlangan. Ondan Riyoddagi Muhammad ibn Saud universitetida, ondan Qonun oliy institutida o'qitishlik qilgan. Hamda aspirant o'quvchilarining ustozligiga tayinlangan. Sudandagi Umdurman İslam Universiteti, Hindiston universitetlari va institutlarining riyosatchi sotiga tayinlangan. U yana masjidda o'tilgan darslardan sirab, ko'plagan davlatlarda ochilgan nurg'un islomiy yig'in va konferensiyalarda qatnashgan. Shayx shar'iy bilimlarni egallab, islom dunyosining mashhur olimlaridan biriga aylangan. U fiqh, usul fiqh, hadis va usul hadis ilmlarida chunqur izlanib, bebaho va foydali kitoblarni tahqiqlash va tuzish ishlariga berilgan. Uningdan sirt u yana arab tili bilimlari sohasida keng ma'lumotga ega. Uning ko'zi ko'ringan shogirdi Muhammad al-Rashid uning tahqiqlagan va tuzgan kitoblari bo'lib, jami 73 parcha kitobni hisoblab chiqqan. Tahqiqlagichlarning qilgan ish ko'pincha hollarda qo'lyozma nusxalar orasidagi farqlarni bayon qilish va ba'zi yakka so'zlarni she'rlashni eshib ketmaydi. Lekin shayximizning tahqiqlari haqiqatan tahqiqlagan kitobni ikkinchi bir kitobga aylantirib o'tdi. U asli kitobdagi g'uvorliqlarni ro'shanlashtirish, kalimalarga, bo'libmi kishi va joy ismlariga ta'vish belgilarini qo'yish, nodir va foydali ma'lumotlarni qistirishdan sirat, ko'pincha uning tahqiqlari foyda jihatda asli kitobdan qilishmoqdek bo'lib chiqadi. Shu jihatdan o'quvchilar shayx tahqiqlagan kitoblarga erishishga to'g'ri mersman edi. Londondagi Oxford Islom tadqiqot markazi shayxni hurmatlab, uning islomiy tunishtirish va hadis sharif xizmatiga qo'shgan tuhfa tirishchiliklarni taqdirlash yuzasidan Biruni Sultan berdigan ilm-fan mukofotiga tanlangan. U ilm parvanasi va ilm suyarligidan ilm va olimlar haqida maxsus bir qancha kitob yozgan. Masalan, Safahat min Sirul ulama, olimlarning sabrul ulama, olimlarning sabrchiliklaridan ko'rinishlar, Qiymatiz zaman indal ulama, olimlarning nazarida vaqtning qimmati, Rusulul muallim payg'ambar qadarliqlar. Salohiyati. Shayx Allah onu öz rahmetiga olg'ay. Mujohid musulmon olimda bo'lish tegishli kuchli salohiyatlarni o'ziga gavlandirgan bo'lib, ilmiy mo'l, ma'lumoti keng doiralik bo'lib, o'z xalqining va davrining mushkulotlariga bosh qotiradi. Shunaqla musulmonlarning beshiga kelayotgan ko'ngilsizliklarni bilib turadi. Musulmonlarning g'amlari uchun g'amnak bo'ladi. U o'zining ilmiy salohiyatida hozirlanishga tegishli tamkinlik, hayvatlik, salmoqlik, shirin so'zlik, tili go'zal bo'lish qatorliq sifatlarni o'zida hozirlagan bo'lish bilan birga suhbatdoshlarining qalbiga yaqin edi. Hamda tiz inkosi, urunliq javoblari, qimmatli leksiyalari, yaqimliq va chunqur ma'nolik so'zlari bilan ularni o'ziga asir qilyotdi. Hatto uning bilan aralashgan odam uning ilmidan ta'sirlangandek adab axloqidan tamoman ta'sirlanadi. U suhbat va muomala adablariga nihoyat ko'ngil bo'lganlikdan kitoblari va izoh sharhlarida adab axloqni ta'kidlash, adabli kishilarning ish izlarini hikoya qilish ko'p uchraydi. Masalan, Shayx tuzgan Min Adabil Islom nomli kichik kitobchasi qarang. Shundaqla Rasalatul Mustarshidin va Abul Fatih Bustining Al-Hikam nomli qasidasiga yozgan izohlariga qarang. Uning o'z ustozlariga ko'rsatgan adablariga kelsak, u axloq va kamtarlikning ulgusi edi. Shayx Mustafa Zarqoning qo'liga necha qatim söylgan edi. Chunki u uning dadasiga va uning shogirdi bo'lib o'qigan edi.
U şerihlab izohlagan Risalatul Mustarshidin degan kitobning tunji basmasi nashrdan chiqqan vaqtda uningdan bir nusxasini Shayx Muhammad Najib Xayyatga hadiya qilib, uning quloq so'ygan edi. Chunki Shayx Najib uningdan yoshi cho'ng ham uningga ozroq shogird bo'lgan edi. U yana Bag'doddagi mudarris Shayx Abdul Karimni ziyorat qilib, uning quloq so'yib qo'yatdi va uningga sovg'a taqdim qilatdi. Qalblar tabiiyla uningga rom bo'lib, ko'ngillar uningga maftun bo'ladi. Shundaqla aralashib ketgan qarindoshlari va yoralarining yaxshi ko'rishi, qadrlashi va ishonchiga sazovor bo'ladi. U shuning bilan birga oshqulluq va tez hayajonlanishdan yiroq bo'lib, ishlarni shariatning inchik mizoni bilan dangsab ko'radi. Ana shu mizonni uning o'zimi va shogirdlarimi ching tutadi. Ba'zi kishilarning uning kitobida Shayx Abu G'uddaning ulug' olim Imom Ibn Taymiya haqidagi pozitsiyasini dalil qilib agarganligi buning ochiq dalilidir. Shayx Imom Ibn Taymiyaga qattiq yon bosadigan bir muhitda mudarrislik qilib ta'lim beradi. Biz buningga Shayxning ustoz Muhammad Zoid Kavsariyga shogird bo'lganligini qo'shimiz. Shayx Kavsariy bo'lsa yana bir taraf bo'lib, Imom Ibn Taymiyadan qattiq o'zini qochiradigan kishi edi. Mushu ahvollarning hammasi Shayx Abdul Fattahni Shayxul Islom Ibn Taymiyaga adil muomala qilishdan 50-60 yillarda Halab shahridagi ilm so'rovlarda Ibn Taymiyani loyiq ravishda tilga olishdan yosh avlod da'vatchilar va amal qilguvchilarning qalblariga mujohid olim bo'lish ustida uning muhabbati va hurmatini tikishdan to'sib qololmagan edi. Ibn Taymiyaning shogirdi Imom Ibn Qayyimga aynan shunaq muomala bo'lgan edi. Shayx buning natijasida kelib chiqadigan ilmiy muhitning qarshi chiqishi yoki suyib izlaydigan biror ustozning qarshi chiqishiga parvo qilmagan edi. Ustozi ko'rolmagan Imom Ibn Taymiyaning ortiqchiligini u ko'rgan edi. Ommaviy da'vat faoliyatlari. Shayxning 40-yillarda Misrda Imom Shiit Hasan Banna Alloh uni o'z rahmatiga olg'ay Hasan Banna bilan ko'rishganligini deb o'tgan edik. U mush uchrashishi bilan bugünkidek davrda islom bayrog'ini ko'tarib minish, islom davlatini qaytadan qurib chiqish va islom madaniyatini gullantirish qatorliq vazifalarni ustiga olgan musulmon qarindoshlar jamoatining bir a'zosiga aylangan. Shayx o'z yurti Suriyaga qaytgandan keyin islom da'vati yukini zimmasiga olgan. Uning musulmon qarindoshlar jamoati orqali masjid, maktablarda va ommaviy so'rovlarda elib boradigan umumiy da'vat faoliyatlari va xususiy da'vat faoliyatlari elib borgan edi. Musulmon qarindoshlar jamoati Suriyadagi rolini Shayxga bog'lab, uning farzkorligi, taqvodorligi, ilmi, aqlining o'tkirligi va donoligi sababidan uningga ishongan edi. U ular uchun yetakchi, yo'lanchik va pasvon bo'lgan edi. Shayxning Suriyada harakatchan, tirik bir da'vat maktabi qurish jarayonida 3 avlod yoki undan ko'p amaliyotchan da'vatchilar uning shogird bo'lgan edi. Hammasi uning ilm dengizidan abi sharaflarni echish sharafiga nail bo'lganligidan faxrlanadi. 60-yillarning o'rtalarida Suriyaga qarta zo'ravonlik bostirishlar kuchayib ketganda, Shayx Islom frontiga o'xshash takliflarni tashkillashga tirishdi. Shuning bilan Halab shahri olimlarida ijobiy bir harakat boshlandi. Natijada keng ko'lamli yig'ilishlarda Halab olimlari uning bilan bir safda bo'lgan edi. Bu yig'ilishlarning orqasiga shahardagi ko'pchilik musulmon xalq qo'shilib, o'zlarining kuchi va ittifoqligini namoyon qilgan edi. Xasra masjidida Shayx necha ming namozxon bilan daftalik yig'ilib, munbar ustida hozirgi davrdagi islom va musulmonlar masalalarini o'tirib qo'yib, diktatorlikqa, mustabidlikka, ilmonizmga va g'arblashtirish xohishlariga qarshi turadi. Shayxdan mustabidlarning ishchi qiladi. Shayxga hali u yerdan ularning tashkillari kelib turadi. U bir kuni o'rnidan turib, mujohid musulmon olimga xos yurat bilan mundoq degan edi: "Parvo qilmasman musulmon holda o'lsam, qaysi tarafda bo'lsam Alloh uchun yiqilishim." Shayx Alloh uni rahmatiga olg'ay Tadmur cho'llik turmasiga 11 oy qamalgan. 1967-yildagi Haziran urushi sababidan qamoqdan bo'shatilgan. Shuningdek keyin u Saudiya universitetlarida ustoz bo'lish uchun Saudiyaga ketgan. Vafoti Hijriya 1917-yili Ramazon oyining oxirlarida Riyod shahrida turayotganida Shayx bir yolg'onlik kasalga giriftor bo'lib qolib, toki ajali kelguncha kasalni saqlay olmay 1997-yili 16 fevral, Hijriya 1917-yili Shavvol oyining 9-kuni yakshanba saharda butun umrini Allohning taati, islom da'vati va islom ma'rifatiga o'tkazib, 80 yoshida Janobi Allohning huzuriga safar qildi. Alloh uningga cheksiz rahmatlarini bag'ishlagay. Alloh uning sungan yaxshi amallarni qabul qilib, xatoliklarni kechirgay. Musulmonlarni manfaatlantirgan yaxshiliklar uchun katta mukofotlagay. Jami Mediya olimlarining parvardigori Alloh xosdir. Manba Islam Story To'g'ri. Tercümede Karaxanlar. Ümmet Sarxillari. Sahil qizi Aisha Abdurrahman. Hijriya 1331-yildan 1419-yilgacha. Doktor Rag'ib Sarjani.
Azari alimning qizi, Azari ulamalar va peshvalarning nevarasi bo'lmish Oysha Abdurahmon milodiy 1913-yili 1913-yili 6 noyabr Misr Nil daryosi deltasining shimolidagi Dimyat shahrida tug'ilgan. Kichkidan fiqh, til adabiyot so'rinlarini ko'rib, cho'ng bo'lgan va o'z vaqtidagi ayollarni an'anaviy o'qitish uslubi bo'yicha oilada va qoriyaxonlarda ta'lim olgan. U otasi to'g'riliq so'zlab mundoq degan: Alloh taolo meni shundoq bir ota bilan aziz qildiki, u taqvodor ham fazilatlik, muallim ham yetakchi, ishonchli yo'l boshlovchi va ilhom berguchi, surlik ham ulgulik bir imom edi. U bo'lsa-mu Allohni tunug'uchi, bilguchi va amal qiluvchi muhtaram shayx Muhammad Ali Abdurahmon Husaynidir. Allah uningdan rozi bo'lsin. U meni islom bilimlari uchun atab kichkimdilla islomiy maktabga bordi va sab tabiatimni bulg'aydigan vaqtlardan saqlab, dog'dam yo'lga boshladi. U maktabda o'qimasdilla imtihonga qatnashib, milodiy 1929-yili butun Misr bo'yicha birinchi daraja bilan Darul Muallimning to'liqsiz o'rta diplomiga erishgan. 1931-yili to'liq o'rta diplomiga erishgan. Ondan Qoya universitetiga kirib, 1939-yili arab tili qismi tilabiyot fakultetini bitirgan. Ondan 1941-yili magistrlik unvoniga erishgan. Keyin o'zining universitetdagi o'qituvchisiga, ya'ni ayni vaqtdagi Misrdagi nopozliq va mutafakkir va ziyolilarning biri sanalgan Amin Xuliga atliq bo'lib, uningdan 3 farzandlik bo'lgan. Shundaqdimi u izchil o'zining ilmiy tadqiqotini davomlashtirib, 1950-yili doktorlik unvoniga erishgan. Sahil qizi Oysha faqat yozuvchi, mutafakkir va tadqiqotchi bo'lib qolmasdan, balki u Nil daryosi sahilda o'ynab yurgan bir kichik qizdan toki Marokashdagi Qaraviyyin universiteti shariat fakultetining tafsir va oliy o'quv professoriga, shundaqla Misr Ayn Shams universitetining arab tili va arab adabiyot professoriga, 1967-yili Umdurman universitetining, 1968-yili Xartum universiteti bilan Algeriya universitetining, 1972-yili Beyrut universitetining, 1981-yili Alep Birleşmiş Haliflik universitetining, 1975-yildan 83-yilgacha Riyoddagi Qizlar ma'arif fakultetining takliflik professorlariga aylangan qadar o'z-o'zini islom bilan o'rlikka erishtirgan bir musulmon ayolning nodir ham yegona ulgusi bo'lgan. U 20 yilga yaqin ishlagan Marokashdagi Qaraviyyin universitetining shariat fakulteti tafsir va oliy o'quv programmasiga professorlarga aylanguncha akademik xizmat o'rni paydan-pay o'sgan. Sahil qizning asarlari. Sahil qizi Oysha shariat, til adabiyot, tarix va islom bilimi tadqiqot to'g'risida 40 parchadan ortiq kitobni qoldirib ketgan. Uning Qur'on Karim va islom tadqiqot to'g'risida bir qancha asarlari bor bo'lib, ularning eng gavdaliklari At-Tafsiril Bayani lil Qur'onil Karim, Al-Qur'on va Qazoyatul Ins va Tarajim Sayyidat Baytun Nubuva qatorliqlar. Uning tilshunoslik, adabiyot va tarix tadqiqotlari bor bo'lib, eng gavdaliklari Nasr Risala Al-Ghafrani lil Umri, Al-Khunasa Al-Ashira Al-Arabiyyat Al-Ula, Muqaddima fi al-Manhaj, Qayyim Jadida lil Adab al-Arabi qatorliqlar. Uning yana adabiy asarlari va romanlari bor bo'lib, ularning eng mashhurlari Al-Jasr va Siratu Zatiya qatorliqlar. U bu asarlarda o'z tarjimasining bir qismini xotirlagan bo'lib, bu asarni eri Amin Xuli vafot bo'lgandan keyin yozgan va o'zining adabiy uslubi bilan eng yuqori mahoratga ega bo'lgan sig'inishini va hissiyotini go'zal shirin ifodalar bilan ifodalagan. O'zining qayg'u asratini xotirlagan. Shuningdek, u bu sohalarning har birida ko'plagan xalqaro qurultaylarga qatnashgan. Uning shuhrati butkul arab va islom davlatlarida taralgan. Sahil qizi faqat yozishchilik bilan shug'ullanib qolmasdan, balki mashhur iddiviy to'qnashuvlarga aktiv qatnashish orqali islomni qo'g'dash maydonida keskin turgan. U qatnashgan iddiviy kurashlarning gavdaliklari islom klassik asarlarini qo'g'dash uchun Qur'oni Karimni zamonaviy ilm-fanga bo'ysundirib tafsirlashga qarshi kurash qilgan. Ayollar ma'rifini qo'llagan, islom mantiqasi va shariatning ahkomlariga noroziliksiz ehtirom bildirgan. Bahaiya mazhabining xalqaro yahudiy qissaschiligi bilan bo'lgan aloqasini markaz qilgan tadqiqot temalarida Bahaiya mazhabiga yuzturan qarshi turgan. Shuningdek, payg'ambar oilasidagi ayollarning tarjimasi to'g'risidagi boshlamchi tadqiqotlari va payg'ambar alayhissalomning hadislarining to'planishi, o'rganish usullari va atalg'ulari haqida izlanishlarimi shularning jumlasidandir. Doktor Oysha Abdurahmon o'zining ilmiy tadqiqot, ma'arif va akademik tuhfalari bilan birga o'qituvchilik qilgan 9 arab davlatidan bir avlod ulamolar va mutafakkirlarni yetishtirib chiqqan. U o'zining fikri va qalbi bilan umumiy sohalarga boldirli qadam bosgan.
18 yaşından başlap Ayollar Güllenişi jurnalida 2 yildan keyin Ahram gazetesida asar e'lon qilishga boshlagan. Jamiyatda ayollarning ijtimoiy ishlarga aralashishni xohlamaydigan bo'lg'achqa, u o'z yetakisini asrash yuzasidan yurti Dimyatga Nil daryosi bo'yida o'tgan bolaligi va kichik vaqtdagi o'ynagan o'yinlariga ishora qilib, Soil qizi degan ismni o'ziga taxallus qilib tanlagan. Shuningdek 2 yil keyin Ahram gazetida yozishchilik qilishga boshlagan bo'lib, u adib Meyziyadan keyin bu gazetda asar yozgan ikkinchi ayol bo'lib qolgan. U Ahram gazetida toki vafot bo'lgan qadar asar e'lon qilib turgan. Uning haftalik uzun maqolalari bor edi. Uning eng oxirgi maqolasi 1998-yil 26 noyabr Ahram gazetida best tarqalgan. Ali ibn Abu Talib degan temizki maqolasi edi. Halbuki bu maqola yoz faslidan boshlab yozayotgan ko'p qismliq uzun maqolalarning tamomlashi bo'lib, bu maqolalar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oilasiklarining tarjima holi va Ali radhiyallohu anhu mansub ahli baytning o'ldirilishini o'ziga olgan. U o'z ati bo'yicha Ramazonlik bir yurish kunlik maqolalarni yozishni boshlagan bo'lib, biroq taqdir uni to'liq bitirishga imkon bermagan. Doktor Aisha Abdurrahman Arab va islom dunyosi miqyosida yuqori o'ringa nail bo'lgan. Uni har qaysi davlatlar va islom organlari izzatlagan. U Misrda Muhammad Anvar Sadat zamonasida, Muborak zamonasida izzatlangan. U Podshoh Faysal mukofotiga erishgan hamda bir qancha davlatlarning medallarını qo'lga keltirgan. Shuningdek, Qayratga islom diqqat kengashi va yuqori xalq kengashlariga o'xshash xilma-xil islomiy muassasalar boshqa ayollarga berilgan a'zolik o'rni bilan uni qadrlagan. Uni yana Marokash podshohimi izzatlagan. Taqdirning o'rlashtirishi bilan uning Misr sirtida qilgan eng oxirgi ziyorati 1998-yil oktyabrning oxirida Rabatdagi Islomiy Uyg'ur universitetining faoliyatiga qatnashib bo'lib, uning ilg'or yetakchi va danglik shaxslarga aylangan o'quvchilari uni kutib olgan. Shu sababdan Marokash vaqfa va Islom diniy ishlar ministrligi uni vafot bo'lganda uningga ta'ziya bildirish uchun maxsus o'rin ta'sis qilganligini e'lon qilgan. Mana bu bir qarashda Soil qizi Aishaning Paris dengiz qo'ltiqidan Atlantik okeaniga bo'lgan davlatlardagi nufuzi ham ta'sir kuchini aks ettirib berdi. 1998-yil dekabrning boshlarida islom dini sohasi uningda ayrilib qoldi. Misr davlati uni 6 davlatdan kelgan ulamolar, adiblar va ziyolilar qatnashgan hay'atlik jinoza munosabati uzatdi. Azhar bosh shayxi uningga matam bildirdi va jinoza namoziga o'zi imom bo'ldi. U Alloh uningga rahmat qilsin. Bu ummatning boshlamchilaridan bo'lib, Allohning dinini qo'g'dash yo'lida ilmiy va qalb bilan kurash qilgan edi. Ayol kishining roli faqat oil bilan cheklanib qolgan shu zamonlarda Soil qizning ilm o'rganish yo'lidagi musofasi, universitetda o'qish uchun qilgan kurashlari va islom ideyaviy masalalar haqidagi tadqiqotlari va yozmalarida u kelgusi avlodlar uchun o'chmas namuna bo'lgan. Shubhasizki, uning hayot musofasi va qo'shgan tuhfalari hozirgi zamon musulmon ayollari uchun nufuzli belgi va islom sohasidagi ideyaviy zapas bayliqidir. U qatnashgan yig'in qurultaylar Xalqaro sharqshunoslar kengashi 1957-yil, Arab madaniyat qurultiyi, Afrika ayollar yig'ini, Arab o'qituvchilar kengashi, Arab adiblar kengashi, Shoir Muhammad Iqbolni xotirlash yig'ini, Islom dinining tashviqot yig'ini, Islom va oila yig'ini, adabiyot va tilshunoslik oid asarlari va tadqiqotlari, Qadiyatul Falah, Sayyidatul Izba, Al-Hayatul Insaniya inda Abil Ala, Raj'atul Fir'aun, Suwar min حياتهن سر الشاطئي التفسير البياني للقرآن الكريم الشاعرة العربية المعاصرة أبو الأعلى المعزي على الجسر قيمة الجديدة للأدب العربي القديم المعاصرة مقال في الإنسان الغتناء والحياة مع المصطفى مقدمة في المنهج القرآن والتفسير العصري مع أبي علا في رحلة الحياة القرآن وقضايا الإنسان إسرائيليات في غزوة الفكري أرض المعجزات u algan mukofot va medallar 1950-yili qo'l yozmalarni tekshirib bekitish ilmiy jamiyatining mukofotiga 1953-yili Misr tilshunos jamiyatining qisqa hikoyalar mukofotiga 1956-yili Misr hukumatining Misr yuz egiligi va ijtimoiy tadqiqotlarga tunji mukofotiga Marokash podshohi Hasan II janoblarining fikr salohiyat o'rniga 1978-yili san'at, adabiyot va ijtimoiy fanlar ko'ngil bo'lish oliy majlis tarafidan adabiyot sohasida davlatning taqdirlash mukofotiga erishgan.
Sail qizning vafoti. Sail qizi doktor Aisha yurak kasali sababidan kelib chiqqan yurak miyada qon naqsi paydo bo'lishi va qon aylanining jiddiy tuvanlishi sababli milodiya 1998-yili dekabr oyining boshlarida biz bilan vidolashdi. U keyingilarga adabiy asarlar va kitoblarning g'oyat zo'r boyliqni qoldirib ketdi. Mana bular qilichga o'xshash o'tkir qalami va ilmi uchun o'zini atib etgan bu musulmon ayolning jihodidir. Shuning uchun uning yozgan asar yozmalari keyingilarga ulgu ham bu musulmon ayolning qanchalik yuqori o'ringa yetganligini ko'rsatib beradigan belgi bo'lib qolgusi. Shuningdek, bu arab dunyosining har qaysi joylariga taralgan fikr va adabiyot bayroqlariga aylangan o'quvchilarining qalbida mangu yodlanadi. Uning soyasi kitoblarni varaqlagan yoki iddiasini tashabbus qilgan har bir ilm talab qilishning atrofidan agib ketolmaydi. Alloh taolo uning rahmat qilsin va uni jannatning yuqori martabalariga kirishni nasib qilsin. Manba Islam Story To'ri. Tarjimada Shabnam. Ummat sarxillari. Ensiklopedik buyuk olim Ali Tantavi. Hijriya 1327-yildan 1420-yilgacha. Adiblarning fiqhshunosi va fiqhshunoslarning adibi. Tug'ilishi va oilasi. Şeyh Ali Tantavi buyuk olim va buyuk adib bo'lib, to'liq ismi Ali ibn Mustafa ibn Muhammad Tantavidir. U Hijriya 1327-yili Jamaidul Avvalning 23-kuni, milodiya 1909-yili 12-iyun Dimashq shahrida ilmlik dindor oilada dunyoga kelgan. Dadasi va buvisi tanilgan olimlardan edi. Ana taraf tog'asi bo'lsa, islomiy yozuvchi, dangliq axborotchi, tanilgan tarixshunos ustoz Muhibbiddin al-Xatbiydir. O'rganishi va xizmati. Sheyx Ali Tantavi boshlang'ich va o'rta maktablarni Dimashqda o'qib, boshlang'ich ma'rifida, shaxsiy egilikdagi va hukumat egiligidagi maktablarda ham axborotchilik sohalarida ishlagan. Ondan Misrga berib, Darul Ulumda ustoz Shehid Said Qutb bilan savoqdosh bo'lib o'qigan. Keyin u yerdagi o'qishini tamomlamayla Dimashqqa qaytib qonun fakultetiga kirgan va 1933-yili o'qish bitirib 1935-yilgacha ma'rif sohasida ishlashni davomlashtirgan. 1936-yili Iroqqa ko'chib berib, Bag'doddagi markaziy o'rta maktabda Aramiyadagi shar'iy Darul Ulumda, Karkutdagi o'rta maktabda, ondan Basradagi o'rta maktabda o'qituvchilik qilgan. 1939-yili Iroqdagi Dimashqqa qaytgan. 1941-yili adliya sohasiga kirgan va sotchi bo'lib tayinlanib, munavvar bir sotchi bo'lgan. Ondan Misr bilan Suriya ittifoqlashayotgan kunlarda Qohira oliy sudida maslahatchi bo'lib ishlab, haq talab da'vo qonunining tayyorlanishi, vaqf qonuni va o'rta maktab dars planining tuzilishiga asas qo'shgan. 1963-yildagi harbiy o'zgarish va jiddiy vaziyatning e'lon qilinishi bilan Suriyadan ayrilib Saudiya Arabistonga berib, Riyoddagi shariat fakulteti va arab tili fakultetlarida, ondan Makka mukarramada ishlagan. Vafot bo'lgan qadar 35 yil Saudiya Arabistonda turgan. U Saudiya Arabistonda turish jarayonida Makkadan Ma'arif fakultetida dars bergan va islomiy uyg'onish programmasini tashabbus qilgan. Memlekatni aylanib universitet va institut va maktablarni ziyorat qilib dars o'tgan. Leksiya so'zlagan. Shundoqla vaqtini fatvo berish, Makkadagi haram masjidi va uyga kelgan kishilarning savollariga javob berishga bag'ishlagan. Ondan masalalar va qiyinchiliklar nomli radio programmasi, Nur va Hidoyat, tarixdagi kishilar, iftor dasturxonida nomli televiziya programmalarini boshlab to'liq 25 yil davomlashtirgan. Sheyx Ali Tantavining Yafadan tarqatilgan Yaqin Sharq radio stansiyasida 1930-yillarning boshlarida anglatish boshlangan bir radio programmasi, 1937-yili Bag'dod radio stansiyasida anglatish boshlangan bir radio programmasi va 1943-yili Dimashq radio stansiyasida anglatish boshlangan bir radio programmasi bor bo'lib, u yana arab dunyosi miqyosida ko'plagan gazet, jurnallarga asas qo'shgan yozuvchi va adiblarning biri edi. U 1926-yili Muqtabas gazetida tunji maqolasini e'lon qilgandan buyon maqola e'lon qilishni uzib qo'ymagan. U yana Fathi, Zahra, Risola, Musulmonlar, Islom madaniyati, Nusrat va Haj qatorliq jurnallarida arab yoshlari, Alfiba, Kullar bu gazetning bosh muharriri bo'lgan. Obzor, Xalq, Madina va O'rta Sharq gazetlarida maqola e'lon qilgan.
Shuningdek, Arab davlatlari, musulmon davlatlar va Yevropa davlatlaridagi ko'plagan yig'inlarga, shundoqla leksiya, suhbat yig'ini va tadqiqot yig'inlariga ishtirok qilgan. U hozirgi zamon islom da'vatida ko'z ko'ringan vakil xarakterli shaxslarning biri bo'lib, Alloh yo'liga da'vat qilish, avomni isloh qilish va kishilarni haq yo'lga boshlashda har yerdagi islom va musulmonlarga qarshi muqom to'layotgan islom dushmanlari va ularning safarmanlari planlagan suiqasdlarga, bo'libmi Suriya va Aljeriyadagi Fransiya mustamlikchiligi, Falastindagi Angliya va Yahudiy sionistlarining mustamlikchiligiga qarshi turishlarda muhim rol o'ynagan edi. U pozitsiyasida keskin, jang e'lon qilishi jasoratli edi. Bu mustahkam da'vatchining botil va uning qo'llovchilari bilan kurash qilish natijasida nurg'un qarshi turg'uvchilar bo'shashdi va azaydi. Shuning bilan bir vaqtda u kishilarni yetaklash va to'g'riga yaqinlashtirish, ularning islom prinsiplari, aqida va hayot qonuniyatiga bo'ysunishga yordam berish uchun ilhom baxsh va jalb qilarlik yezish usulini qo'llandi. U qonuniy, siyosiy, ijtimoiy, ta'lim-tarbiya, da'vat va fiqh sohalarining har jihatdan isloh qilinishiga tirishchilik ko'rsatib qolmay, yana bid'at, xurofotlik, shariat to'g'ri ko'rilmagan ko'ni urf-odatlar, islomiy prinsip va qimmat qarashlarga zid bo'lgan faoliyatlarga qarshi kurash qildi. Qur'on tili bo'lgan arab tilini suyishga chaqirdi. Uning dushmanlariga qarshi turdi. Demek, Şeyh Ali Tantavi köp sahaga çökken, ilimlik, mo'l usulluk yazgıcı bulup, aqliy kirishga atlanıp, bütün küçü bilen kişilerge yıkılışıp, ularga haq söz anlattı. İslam dinini öğretti. Ularni yaxşılık, ittifaqlıq ve Allah'ın söyüşü için yığdı. Allah razılık için hizmet kıldı. 1990 yılı Şah Faysal Xalqaralıq mükafatıga erişdi. Eserleri Şeyh Ali Tantavi nurgun eserlerini yazıp qoldurgan bulup, ular ta'rif am Bidinil İslam dinini umum tunuşturuş, şekiller ve közqarashlar, kişilerinin sözlerden El-Camil Umavi fi Dimeşq Umavi Camiasi, Qısasun minet tarix, tarixtan qısılar, Qısasun minel haya, hayattan qısılar, Abu Bakr as-Siddiq, Suvar minel Şirq fi Endonezya, Arab devletlerinde fi sebil islah yolunda, Seyful İslam mektupları, Rijalul minet tarix, tarixtaki kişiler, Etaful Mucid, Şirqning alqışı, İslam tadqiqotları, İslam basqıçları, min tafahatul haram, haramdan hediyeler, Şirqning şekilleri, аңның nişanı, fikir ve mebahas, fikir ve tadqiqotlar, Beşşar ibn Burd, ma'an nas kişileri bilen islah qilish uchun Abu Jahl sahne eseri, Zekeriyat Şeyh Ali Tantavi xotirlari, Axbar Ömer ve Axbar Abdullah ibn Ömer'nin xabari, adabiy analiz, İslam tarixidan Dimeşq, maqolat ve kelimat, so'zlarga maqolalar, fatva Ali Tantavi fatvaları, Bag'dod Zekeriyat ve mushahidat, Hikoyat minat tarix, A'lam tarix qatorliq kitoblar var. Uning yana nurg'un maqolalari, minglagan televiziya va radio nutqlari, mas'ullar bo'lib, bular aspirant o'quvchilarning to'plashi va akademik tadqiqotida qo'llanilishini kutib turmoqda. Uning bilan tanishdim. Tog'amning o'g'li Saud ibn Abdul Aziz Al-Aql Şeyh Ali Tantavining Basra o'rta maktabidagi o'quvchilaridan biri bo'lib, u uning qoyilidi. Saud arab tili va adabiyotida munavvar bo'lg'achqa, ustoz Tantavining yaxshi ko'rishiga erishgandi. Men boshlang'ich maktabga chiqimda akam Saud mening ustozdan yaxshi ko'rishimga sabab bo'lgan bo'lib, saviyamning tuvaliga qaramay, u menga risala jurnalini bo'libmi, Tantavining maqolalarini o'qishim uchun beretdi. Men kichik bo'lsam-mu Tantavini bekmi yaxshi ko'rib qolgan edim. Shuningdan keyin uning maqolalari va kitoblariga, shuningdek uning ustozi Rafi'ning asarlariga erishgan bo'ldim. Men ustoz Rafi'ni uning islom dini, musulmon ummati va arab tiliga bo'lgan qiziqligi tufayli yaxshi ko'rdim va o'zimni Ali Tantavi, Said Al-Iryan, Abdul Munim Xallaf, Mahmud Shakir va buyuk ustoz Mustafa Sadif Rafi'ning boshqa o'quvchilaridan tark topgan bu maktabning bir o'quvchisi hisoblaydigan bo'lgan edim. Ustoz Şeyh Ali Tantavi'nin Misr, Şam ve Irak'taki hozirgi zaman İslam hareketiga bo'lgan yordamlari, u yerdagi kishilar haqidagi yozmalari, Şamdagi saflarga qo'shilgan doktor Mustafa Sabai, Muhammad Mubarak, Umar Bahauddin Amriylarga o'xshash shaxslar bilan hamkorlashish sababdan o'zimni to'liq yaqin tutatdim. Zalim Abdunasirga qarshi mavqesi keskin ve aniq edi. Abdunasir Misrda musulmon qarindoshlar jamiyatiga qarshi urush qilib, jamiyatning minglagan o'nmilgan a'zolarini turmaga solab, tangdassiz qahramonlarni darg'a asib o'ltirgandi. U matam kuni ashaq yo'ldagi shehidlar uchun ostin
esdan chiqmas bir kun bo'lib qolgan edi. Abdulqodir Uda, Muhammad Farg'ali, Yusuf Talat, Ibrohim Tayyib, Hindavi Duvayr, Mahmud Abdullatif qatorliqlar oldin qator shahidlardan edi. Ustoz Tantaviy qalamini matbuotda diktatorning jinoyatlarini yozishga boshladi. Shuningdek, radio nutqlari, xutba va leksiyalarda musulmon qarindoshlar jamiyatining harakatlarini va ularning qo'llovchilari, qurg'uvchilari, shuningdek Suriya, Misr, Iroq mujohidlarini madhiyaladi. Shayx Ali Tantaviy qo'rqmasdan va ansiramasdan qiyinchiliklarga yuzlangan, zulmat va zo'ravon kishilarga jang e'lon qilgan shijoatli qahramon, qaysar erkak bo'lib, ulug' va buyuk Alloh uningga kuchli munozir iqtidori, fasohatlik va ravon nutq qobiliyati, shundoqla nurg'un hodisa va voqea kunlarni yodlayolgudek kuchli esitish qobiliyati ato qilgan edi. Men 1988 yildan 1996 yilgacha İslam Dünyası İttifaqı'da ishlayotgan chig'imda Alloh meni Makkada uni ziyorat qilish sarfiga nail qildi. U chog'da biz ikkimiz Aziziya rayonida turgan edik. U Jidda shahri ko'chib ketgandan keyinmi 1993 yildan toki 1996 yili u vafot bo'lgan qadar yana ziyoratida bo'lib turdim. Men har qatim Makka Mukarrama yoki Jiddada uni ziyorat qilgan chig'imda u shuncha ko'p yillarning o'tib ketganiga qaramay Basaratuluq o'tir maktabidagi o'quvchisi Saud al-Aqliyni so'rab turdi. Men uning yanada bo'lishini xushal bo'latdim. Sözlerini anlaştığını yaxşı göretdim. Onun mol biliminin her taraflardan ve İslami edep bilim birleşken humoristik, özgüçü üsluptaki sözlerden menfaat alattım. Yeni kilip radyo ve televiziya programları Saudi Arabistan'ın işçi ve sırtki köplüğün kişilerine yaxşılık tarıqsattı. Aileler, şahslar ve cemaatler onun nutuk vaktıga intizar bulattı. Nutuklarını anlaş, programlarını körüşke tatlık ve süzük bulak suyugi teşna bulgandek teşnaydı. Onun tarafları Allame Şeyh Yusuf Qardavi mundaq deydi. Men Şeyh Ali Tantavini yaş çağlarımda biletdim. O çağlarda men edebiyat ve şiiri qızqatdım. Edebi kitap ve jurnallarını bulupmu Risale jurnalını oquşni yaxşı göretdim. Tantavi İslami mayilliqi, ravan uslubi, tilining yaqinliqligi ve süzük tasviri bilan meni yoqtirgan yolg'izlarning biri edi. 1949 yili ustoz Sayyid ag'rib qolganda u Risale jurnalining tahrirligini ustiga oldi. Saudi Arabistan'ın Mekke şəhərində Maarif fakültetinin İslam mədəniyyəti dərsini beriyotgan çığımda İslamda halal və haram degan kitabni o'quvchilarga bu turdagi foydalanish materiali sifatida tanlagan ekan. U men bilan ko'rishib boqmagan bo'lsa-mu, Shayx Mustafa Zarqo va Shayx Muhammad Muborak o'xshash suriyalik xizmatdoshlaridan men to'g'risida anglab ekan. Shayx Ali Tantaviy bir hidoyat mashili, yo'ritquchi yulduz, rostchilik abidisi, haqiqat, yaxshilik va go'zallikning qo'llovchisi edi. Onun nasihatlari ilim ve edebiyatning qoyil qilish va qiziqtirishning birlashmasi edi. Bu tarafi u yozgan kitob va maqolalardan oldin yozib olmay turib tayyorliqsiz so'zlagan naq maydon xutba, leksiya, dars va fatvolardan aniq bilinib turdi. Salqaras va ashurutish orasidagi islomiy ong degan kitobim nashrdan chiqqanda u bu kitobining ta'rifini qilgan va o'qishga tashabbus qilgan ekan. Şeyh Ali Tantaviy Arab tiliga vakillik qiladigan davrlardan Cahiliyet devri, İslamiyet devri ve Ümeviler devridagi she'rlardan o'nlagan, hatto yuzlagan qasidalarini yodlagan ekan. U Misr Suriya birligini qo'llaydi. Biroq bu erkinlik va kishilik huquqqa tahdid bo'lgan, jasuslar hukumatdan qo'rqib yashayotgan kishilar orasiga tarqalgan va davlatni idora qilayotgan ikkinchi o'rin istixborot idorasi bo'lib qolgan Abdunasir davrida u ayrilish tarafida turdi va ayrilishni qo'llab-quvvatladi. Keng doiralik imkos qo'zg'agan tarixiy ahamiyatga mashhur xutbasini so'zlab, ko'p kishilarga zo'r ta'sir ko'rsatdi. Ustoz Esam Attar mundaq deydi. Men tunji qatim Shayx Ali Tantavini Dimashqdagi Umaviy jamoasida Suriyadagi buyuk elchinas deb atalgan Shayx Badriddin Hasanning uni maqtayotganligidan anglagan edim. U chaqda men boshlang'ich maktabda o'qiydim. Keyin maqolalarini Risale jurnalidan o'qib, uning saf Arab milliy ruhi va islomiy ruhidan hayron qoldim. Cümleden onun diniga bo'lgan samimiy qizg'inligi, fazilati, oliyjanob g'oyasi Angliya va Fransiyaga, shundoqla madaniyat va ideya tajovuzchiligiga qarshi urushi, har yerda ojizlashayotgan arablar va musulmonlarning qo'llashi, zulmga uchragan, eksploatatsiya qilingan va qiyinchilikda qolgan kishilarning huquqini qo'g'ilishi meni qoyil qilgan edi.
Yana uning rezil realligini rad qilishga qo'zg'aydigan jalb qilarlik va qoyil qilarlik shaklda tuyg'u va ilhomlarni ko'taradigan jonliq va go'zal uslub tushuntirgan arab va sharq islom tarixlarimizning tasviri meni cho'nqur ta'sir qoldirgan edi. Ustoz Zuhayr Shavish mundoq deydi: Ustozimiz va dadimiz Sheyx Ali Tantavi kangligi ufqqa so'zilgan, cho'nqurligi yerda yiltib tortgan uzun va ahamiyatli bir hayot kechirdi. Yaxshilikqa buyurib yomonlikdan to'sadigan da'vatchilar, adiblar, so'tchilar va mujohidlarni tarbiyalashda cho'ng rol o'ynadi. Botirligi, jasurligi va fazilati bilan alohida o'rin tutgan edi. U ummatni Suriyadagi Fransiya mustamlikasiga qarshi yetakladi. Falastinni qo'g'dab, e'tiqodlari va yozganlari orqali islom va arab milliy huquqini saqladi. Falastin uchun dunyoning yelimiga degudek safar qilib, yig'in va yig'ilishlarda qatnashdi. Islomiy muhitda dinsizlar paydo bo'lgan dastlabki mezgillarda ularni cheklab, hamma yerda ularga qarshi turdi. Ulamo va shayxlarni vaqtlarda Dimashqdagi masjidlarda va boshqa yerlarda to'pladi. Hayotini dunyoga emas, insonlarga bag'ishladi. Biz Falastin jihodiga o'zimizni tayyorlagan edik. Sheyx Tantavi ustozimiz Sheyx Sebai bilan birga bizga yordam qilganlarning oldin qatoridagilardan bo'ldi. Doktor Munir Muhammad G'azban mundoq deydi: Sheyx Ali Tantavi butun hayotini haqiqatga bag'ishladi. Fransiya davrida yoki davlat qurilgan davrda bo'lsin, biror rahbar, boshliq yoki raisdan qo'rqib boqmadi. Har qanday birini muayyan sharoitda muhtoj lozim bo'lganda maqtadi. Allohning hurmati yerga urilganda bar ovozi bilan tanqidladi. Masalan, Madaniyat ministri va milliy rahbarlik nazorati qobiliyatsizlar ministri va milliy kiritish nazorati deb atab, davlatga hujum qo'zg'agan xutbasi universitet masjidining atrofida o'rnatilgan edi. Bizga islom uchun isloh qilish tuyg'usini singdirdi va uning yo'lida qurbon bo'lishga tayyorlantirdi. Biz uni oldimizgi universitet munbirida ministrlar va raislarga xitob qiladigan bir namuna deb bilatdik va u faqat turmaga yoki o'limga boradi deyishatdik. Bu tanklar ko'chalarni chalab turgan, soqchilar kishilarning yoqasini siqib turgan chog'lar edi. U Suriyadan ayrilish oldida universitet munbirida yuqori ovoz bilan dinsiz partiya islomning sirtidagi tuzum to'g'risida haqning sadosini yangiratdi. Uning so'zlari zolim podsho oldida deyilgan haq so'zlar bo'lib, o'limga ilib borgan taqdirdami u haqni so'zlashda keskin edi. Shoir Ahmad Muhammad Siddiq G'alaba bishoratlari nomli marsiyasi bilan adiblarning olimi va olimlarning adibi Sheyx Ali Tantavi, Alloh uni rahmat qilsin, Sheyx Ali Tantaviga mundoq matam bildirgan: Paning bilan bog'langanti adib olimlar, huzur surgin firdavsda xolig'ining bor, barcha idrok tuzilganti sana unchidak, nur chachidu kitoblarda esil marjonlar. So'zlaganda yuraklarga udul tigatding, berilatdi ozdirilmay hozir bo'lganlar, yozg'iningda durdaningni oltindan qo'yib, so'zlaganda to'kar eding sharbatdan suvlar. Dining uchun sunmaydigan dalil tiklading, dili xasta bo'ldi qancha bo'xton gumonlar, dokilarda haqiqatni ichib ko'rsatding, ibrat uchun manbasidan keltirding nurlar. Ajdodlardan qilib qolgan dasti nur kabi, yetaklading to'g'ri yo'lga tangding yaralar. Allah uchun chiqdi tarix avtobusiga, sharaf fursat tuvib turgan tarix tuqurlar. Iplaridan qanchilagan hikoya tikding, oltin uzuk yoqut ko'zdek yarashgan ular. Katta shaxs cho'ng vaqada yashatding bizni, aralashqanda go'sh va singirlar. Ato qilgan Rabbing fiqhni, adiblik sunnat, ato qildi g'oyang uchun aqldan sirlar, qator to'kilibdi harflar sendan, bol ichgandek shifa topgan chirigan ruhlar. Shamdan kelgan mayin shamol uchayotgandek, atir edi chashqan edi sendan bulutlar, tavhidda ching turmoqlikni boshlagan eding, qilich bo'lding kesilganti quruq o'yinlar. Asilarga, bidatlarga murassa qilmay, qo'rqmaganting tahdid solsa zolim qamchilar, sen qoldirgan xotiralar egilmay turar, guvoh bo'lar talay ishlar qancha 100 yillar. Tilingdagi samimiyat bayoni edi, tutashtirding o'chmaydigan o'tdan yalqinlar, o'zing bilan yoshlar uchun namuna qo'yding, isloh degan yo'ling bo'ylab qoladi izlar. Zimmangdagi shu so'tchilar qolgan bir mahal, uzilmaschin va'dalarni timsoli bular, barcha niyat iqbolingda islom xiyoli, ortilganti alam, charchash ham ig'irliqlar, tog' bosqandek dardlarga chidagan eding, endi ketding kang uyingga yo'q qisilishlar.
Onun ba'zi sözleri. Şeyh Ali Tantavi biz Müslümanlarımız degan temada bir esil maqola yozgan bo'lib, uningda tövündeki cümleler var. Şam ve onun bağçılarından soranlar. Irak ve onun tupraqlarından soranlar. Andalus ve onun yezilarından soranlar. Mısır ve onun vadilarından soranlar. Arap yerim araları ve ularının kumluklarından soranlar. Afrika tüzanlıkından soranlar. Ecem raylarından soranlar. Kavkaz egizliklerden soranlar. Ganga derya boylarıdın, Loyur derya boylarıdın, Donay derya boylarıdın soranlar. Bizni yer üstüdeki emmi yerlerden, asmanның astıki emmi neslerden soranlar. Bizning qahramonliklarımızdan, fidakarlıklarımızdan, töhbüllerimizden, neticelerimizden, ilim ve sanatlarımızdan ularning xabari barmikan? Biz Müslümanlarımız şeref bağçılarını bizning qonlarimiz sug'armadimi? Batırlıq bağları faqat bizning şehitlerimizning vücutları bilan zinatlanmadimi? Dünya bizdenmi alijinabroq, bizdenmi hurmatlikroq, bizdenmi sehiyroq, bizdenmi rahimdilroq, bizdenmi buyukroq, bizdenmi esilroq, bizdenmi ilmlikroq kishilarni bilamdikan? Dünya cahiliyet qarang'uligida eziqib yurganda biz hidoyat chirg'ini ko'tardik va uning kishilarga yo'l mana bu dedik. Hamma millatlarda zo'ravonlik avjalganda biz adolat tarosini tikladik. İnsanlar ilmini uydan quvlab chiqarganda biz onunğa uy bina qildik. Kishilar podsholarga ibodat qilayotgan va xo'jayinlarini iloh bilib cho'qinayotgan kunlarda biz barobarlikni e'lon qildik. Biz qalblarini iymon bilan, aqllarini ilm bilan, barliq insonlarni hurriyat va madaniyat bilan ahyo qildik. Biz musulmonlarimiz quvvatimiz imonimizda, sharafimiz dinimizda, ishonchimiz Rabbimizda. Qur'onimiz qonunimizdir, imomimiz payg'ambarimizdir, rahbarimiz xizmatchimizdir. Oramizdagi haqqoniy ojiz eng kuchlikimizdir. Kuchliklarimiz ojizlarimizga yordamchidir. Biz hammamiz Alloh yo'lidagi qarindoshlarimiz. Din oldida barobarmiz. Biz musulmonlarimiz. Uning she'rlaridan ulgular. Aqsoni aslash. Palach ayol uyini himoya qilar. Buzduramduq yaratgan zatning uyini, u panohsiz qolgan naqning qo'rg'ini, u bir qal'a, lekin yo'qdir askari. Na atir, na anbar xushbiroq basun, miltiq dorisi bir idini, namoz o'qar yenidiki otash ustida, musulmonlar ocholmaydi uyqusini. Uxlayalandu quloqqa urvassa, bir ovoz sirtib tog' cho'qqisini, uyiga o't ketsa kim uxlayalaydi, yondirganda qizartib cho'l qumlarini. Lebbeyke lebbeyke. Keldim Rabbim, sendin apu tilab keldim. Yalvurgan muhtoj ret qilinamdo. Men keldim üstümge apudin tökkin. Arzuyum, ümidimdir faqat sendiki apu. Men keldim Rabbim, ümmet çeçildi. Yığalısın sendin özge yana kim? Qaytib kelinglar. Eng yaxshi qaytishdir bu qaytinglar. Qadimki yo'lni eslab qaytinglar. Qaytib kelsin ajdod shani berdikisab. Qaytib kelsin Salahiddin ettin kündiki şeref. Vafati. Şeyh Ali Tantavi 1999 yılı 18 iyun Cuma günü keşte Ciddideki Padişah Fahid doktorxonasida vafot bo'ldi. Jinoza namozi Mekkadagi Haram masjidida o'qildi va Makka mukarramaga dafn qilindi. Shu chog'da u 93 yoshda edi. Alloh uningga rahmat qilg'ay va uni payg'ambarlar, siddiqlar, shehidlar, solihlar bilan birga kengri jannatlarga joylashtirg'ay. Ular nima degan yaxshi emrahlar? Oxirida barliq hamd sanolar olimlarning Rabbi orqasidir. Manba Abdullah Aqilining Min a'lamid da'va vel harakatil islamiyya al-muasara nomli kitobi. Tarjimada Yusra. Ümmet sarxillari. Yangi davr muhaddisi Şeyh Albani. Hijriya 1332 yildan 1420 yilgacha. Tug'ilishi va o'sib yetilishi. Yangi davr hadisshunosi Allama Şeyh Albanining to'liq ismi Muhammad ibn Nuh Najati bo'lib, Muhammad Nasiruddin Albani nomi bilan mashhurdir. O'g'illarining cho'ngining ismi bilan Abu Abdurrahman deb atalgan. Hijriya 1332 yili, milodiya 1914 yili shu chog'dagi Albaniya poytaxti Ishkvadra shahrida tug'ilgan. U ilmiy muhit quyuq bo'lgan bir dindor oilada tug'ilgan.
Dadisi Hacı Nuh Necati Albani bugünkü İstanbul deb tanılgan Osmanlılar paytaxtı bolgan qadimki Astanadagi shar'iy madrasalarni bitirgan bo'lib, diniy xizmat qilish va o'rganganlarining kishilarga o'rgatish uchun yurtga qaytgan. Natijada u kishilarning ilm olish uchun keladigan manbasiga aylangan. Shu davrda Albaniyaning hokimiyat taxtiga podshoh Ahmad Zo'g'u ega bo'lgandan keyin Albaniyani har jihatdan g'arbga taqlid qilgan ilmoniy bir davlatga aylantirish yo'lida mangan. 1922 yılı Türkiye'deki xilafet yıkılganda ko'rilgan ahvolga o'xshash umu Albaniya musulmon ayollarini mecburiy yağlıqlarını ele o'tishga zo'rlagan. Erlerini shimkastimdek Yevropa kiyimlarini kiyishga buyurgan. Aşı gündün tatip dinni tanlaganlarning oqibatning yomonligidan qo'rqqanlarning hijriyati boshlangan. Sheyxning dadasi qiyin xatarni his qilib, ahvolning uningdan bek yomonlashib ketishini mo'ljalladida, dinini qo'g'dash uchun ham bolalarning fitnaga yo'liqib qolishidan ansiraganlikdan Sham diyoriga hijrat qilishni qaror qilib, ilgari hajga berib kelish yo'lida to'nib bilgan Dimashq shahrini tanladi. Sheyx Albani uningga Alloh rahmat qilsin, dadasining o'zini elib shu chaqdagi Albaniya poytaxti Ishkodardan Sham diyoriga hijrat qilgandan keyin o'zini sog'lom yetishtirib chiqqanlik yaxshiligini bayon qilib mundoq deydi. Bu munosabat bilan mening tarixga bir ochiqlin berishim, marhum dadamga rahmat aytishim kerak bo'ladi. Shundaq yana bularni deganimda dadamning jamoatiga xushallik bo'ladi. Ayni vaqtda dadam Aliban musulmonlarga Atatürkning Turkdagi qo'llangan siyosatini qo'llangan Ahmad Zo'g'u inqilobidan dinni qo'dash uchun oilasini elib shu chaqdagi Albaniyaning poytaxti Ishkodardan Dimashqqa hijrat qilgan edi. Uning Dimashqqa qilgan bu hijrati sayesinde Allohning fazli rahmati bilan Nuh alayhissalomdek uzun yashasammu shukronasini ado qilib bo'lolmagan narsalarga erishdim. U yerda avval Suriya arab tilini o'rganib, Andın adabiy arab tilini öğrendim. Bu iş meni ailem ve kavmim tugul azgın kişilerden başka etrafımdaki köpüncük Araplarımı bilmeydiğen sağlam tevhidini tanışımga ega kaldı. Ondan keyin ciddi qutquluş xayriyat başlangıç mektebini bitirip buldum. Dadam ve başka şeyhlarda Hanefi fiqhisini hem de grammatika, morfologiya ve balagatga o'xshagan Qur'on fanlarini o'qigandan keyin Allah meni o'z fazli karam bilan hech kimning ko'rsatmasi bo'lmasdan usul hadis va hadis fiqhisini tadqiq qilishga muvaffaq qildi. Farzandlari Sheyx Albani aytadi: Ulug' Allohning ballalarimning hammasiga Abdu bilan boshlangan ismlarni qo'yishni ilhom qilganligi uning men qilgan iltifosidir. Birinchi ayolimdan tug'ilgan ballalarim Abdurrahman, Abdullatif, Abdurrazzaq. Ikkinchi ayolimdan tug'ilganlari Abdul Muassir, Abdul A'la qatorliqlar. Ravilarning tarjimali yozilgan kitoblarda men ko'rgan ismlarning jiqligiga asosan 4-chi balamning ismini mendan ilgari hech kim qo'yib boqmagan deb o'ylayman. Ondan bir qism do'stlarim bu ismni qo'yishda menga agashdi. Ularning ichida cho'ng bir shayxim bor. Shundan keyin 1383-yili Madina Munavvaradagi chig'imda bir o'g'il farzandlik bo'lib, uningga Muhammad deb ism qo'ydim. 1386-yili uning ukasi tug'ilib, uningga Abdul Muhaymin deb ism qo'ydim. Allohning tavfiqiga hamd sanolar bo'lsin. Sheyx Albanining bolalarining tartibi mundaq. Birinchi ayolidan Abdurrahman, Abdullatif, Abdurrazzaq, ikkinchi ayolidan Abdul Muassir, Abdul A'la, Muhammad, Abdul Muhaymin, Anisa, Asiya, Salame, Essana, Sakine. Üçüncü ayolidan Ibatullah. Ama 4-chi ayolidan farzand ko'rmagan. Ilmiy hayoti. Uning Shamga o'rlashib tunji boshlagan ishi Dimashqda boshlang'ich maktabga kelib ilm olish bo'ldi. Shundoq davomlashib boshlang'ich bosqichini tugatishga o'lishib qolgan edi. Bu oraliqda Fransiya tajovuzchilariga qarshi Suriya qo'zg'olon dulqinlari portlab maktabga o't ketdi. Shuning bilan ular u maktabdan Saruja bozoridagi yana bir maktabga o'tkazildi. U yerda shayx boshlang'ich maktabni tugatdi. Diniy jihatdan hukumat maktablarga qarata dadasining ko'z qarashi yaxshi emas bo'lganlikdan dadasi uni o'qishini davomlashtirmaslikni qaror qilib, uningga bir ilmiy programma tuzib berdi. Shuning bilan u kishining tartiblar bilimini dadasidan elib, arabchani va Hanafi fiqhisini o'rgandi. Shuningdek yana ilmini Shayx Said Burhoniyning dadasining do'stlaridan elib, uningda Maraqil Fallah va balog'atdagi ba'zi yangi kitoblarni o'qidi. Albani 20 yosh chog'ida Muhammad Rashid Rizoning Manar jurnalini o'qib, uningdagi hadis ilmiga aloqador tadqiqotlar va ba'zi kitoblarni hadis ahlining mezoni bilan tanqid qilishlarini ko'rishtirishda hadis ilmini yaxshi ko'rib qoldi. Natijada hadis ilmini o'rganib tadqiq qilishga berilib, fikrdosh bo'lsin yoki fikrdosh bo'lmasin o'z vaqtidagi cho'ng ulamolarning guvohligi bilan hadis ilmida voyaga yetdi. Ustozlari Sheyx Albanining Alloh uningga rahmat qilsin, ustozlari ancha ko'p emas bo'lib, sanoqliqlar kishi edi.
Bular dadisi Hacı Nuh ibn Adem Albani, uningdan Qur'on tajvid, morfologiya va Hanafi mazhab fiqhini o'rgangan. Shayx Said Burhani uningda Hanafi mazhabidagi Maraqil Falah va stilistika ilmidagi ba'zi yangi kitoblarni o'qigan. 3-Shayx Muhammad Rag'ib Tabbax. U shu zamondagi Arabning allamasi deb qaralgan bo'lib, Albaniga hadis ijozat bergan ustoz hisoblanadi. Shogirdlari Shayx Albanining har xil rayon va shaharlar aro qilgan safarlarining uningdan ilm olgan shogirdlarining ko'p bo'lishi zo'r ta'siri bo'lgan edi. Ko'z ko'ringan shogirdlari Ihson Ilohiy Zahir, Basim Faysal Javabira, Hüseyin Avda Uvaysha, Rabi ibn Adi Merxali, Ali Hasan Alabi, Muqbil ibn Adi Vadi'i, Mashhur Hasan Al-Salman, Muhammad Jamil Zino qatorliqlar. Uningdan ilm olgan yana boshqa shogirdlarim bor. Asarlari Shayx Albani ko'plagan foydali kitoblar, isl taqiqlar va manfaatli izohatlarni qoldirib ketgan bo'lib, ko'z ko'ringanlari Silsilatul Ahadisil Sahiha, Silsilatul Ahadisil Da'ifa val Mawdu'a va Asaruha as-Sayyi fil Umma, Tahqiq Mishkatul Masabih li Muhammad ibn Abdullah al-Khatib Tabarizi, At-Ta'liqat ar-Radi'a al-Rawdat ad-Dini Nadiyya. Vafoti Shayx miladiya 1999 yili 2 oktyabrda, Hijriya 1420 yili Jumadil oxir oyining 22 kuni shanba asr vaqtida 88 yoshida vafot bo'ldi. Uning namozini shogirdi Shayx Ibrohim Shaqara o'qidi. Uning dafn murosimiga qarindoshlari, bolalari, shogirdlari, do'stlari, hamrohlari va yaqinlaridan bo'lib 50 mingdan ko'proq kishi qatnashdi. Vafot bo'lgan kuni poytaxt Ummonda uning uyiga yaqin bir xususiy qabristonlikning yonidagi Hamalan deyiladigan taqqa dafn qilindi. Alloh unga rahmat qilsin. Imomlar va olimlarning vaqti degan so'zlari. Olimlar payg'ambarlarning varislaridir, namuna va ulgulardir. Kishilarning bir musulmonni maqtashi uning uchun xo'sh bishoratdan derak berdi. Agar maqtug'uchi jamiyatning eng yaxshi kishilari hisoblanadigan toshqon olimlardan, ilm egizgichlardan va yaxshilikqa chaqiruvchilardan bo'lsa, u holda qanday bo'lib ketar? Imom Albani Rasululloh ana shularning ko'p madisi va mehr-muhabbatiga sazovor bo'lgan edi. Alloh xolisa, mana bu alqishlar uning sunnatga yozmicha, ig'ilchi qilgan xizmatlari va boshqa muborak tirishchiliklarning xush bishorati bo'lg'ay. Uning shogirdi Ali Hasan Alabi mundaq deydi. Hozirgi zamon ahli sunnat olimlari, hadisshunos Alloma Shayx Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani atamizning ustozligi va imomligiga birlik kelgan tas qoldi. Alloh ularning vafot bo'lganlariga rahmat qilsin, hayotlarini o'z panohida saqlag'ay. Ularning bu vaqtdagi so'zlari ko'p va mashhurdir. Tövəndikilləri ahli ilmlərinin onun to'g'risidagi so'zlaridan namunalardir. Shayx Muhammad ibn Ibrahim mundaq degan: "U sunnatning amrohi, haqning yordamchisi, batil ahli bilan ilishquchidir." Shayx Abdulaziz ibn Baz, Alloh unga rahmat qilsin, u to'g'risida mundaq degan: "Men zamin yuzida Alloma Muhammad Nasiruddin Albaniga o'xshash yangi davrdagi biror hadis olimini ko'rib boqmadim." Shayx Muhammad ibn Salih Usaymin, uningga Alloh rahmat qilsin, uni mundaq deb sifatlagan: "U rivoyat qilish va bilish jihatdan hadisda mo'l bilim egasidir. Ilmi, o'zgacha metodi va hadis ilmiga tutgan yo'nalish jihatdan aniqki Alloh taolo uning yozgan kitoblarini ko'p kishilarga manfaat qilib berdi. Bular musulmonlar uchun ko'p manfaatlidir. Allohga hamd sano bo'lsin." Shayx Bakr ibn Abdullah Abu Zayd mundaq degan: "Albanining ahli ilmlarning qalb to'ridan o'rin olganligi, uning sunnatga va salaf aqidasiga yordam berganligi jahil dushmandan boshqa hech kim talab tortish qilmaydigan bir ishdir. Hukmni o'qirmanlarga qoldiramiz. Uzun gap qo'shishning hojati yo'q. Ahli ilmlarning Albani haqida so'zlari sanoqsiz ko'p bo'lib, bu bizga yetarlidir." Manba: Alukah net tarjimada Shayx. Ümmet sirxillari. Xudogo'y da'vatchi va chaqnagan olim Abul Hasan Nadavi Hijriya 1332-yildan 1419-yilgacha. Hasan Banna Muhiddin. İslam alimi Abul Hasan Nadavi Arab ellərində doğulub o'smagan bo'lsa-mu, arabcha so'zlaydi, arabcha yozadi. Uning so'zlarini arab va arab emaslar anglaydi. Tuyg'u kuchli bo'lganligi, xudogo'yligi, samimiy imoni sababli uning keng qo'rsaqligini asos qilgan da'vati kishilarga ta'sir qiladi. Shayx Qardavi u to'g'riliq mundaq degan: "Shayx Nadavi Alloh bu ummatning dinini isloh qilish, ummatga chin imonini qaytarib ekilish,
va ummatning o'z vazifasini o'rlashiga yetakchilik qilish uchun avatgan mashhur arboblarning biri edi. Nom nasabi. To'liq ismi Abul Hasan Ali ibn Abdulhay ibn Faxriddin ibn Abdul Ali Nadavi bo'lib, uning jetikisining nasabi Muhammad ibn Abdullah Hasani Musanna ibn Imom Hasan ibn Ali ibn Abu Talib tutuşudu. Şoňlaşqa uning jamaati Hasaniyya jamaati deb mashhur bo'lgan. O'sib yetilişi. Şeyh Abul Hasan Nadavi miladiya 1914-yili, Hijriya 1332-yili Hindistonning Rayborli өлkəsiyə təvə Laknowdan 80 kilometr yiroqlikdagi Takiyya yezida dunyoga kelgan. U bir isil Arab oilasi cho'ng bo'lgan bo'lib, oilasining yiltizi Hasan ibn Ali radhiyallohu anhumaga tutuşudu. Uning dadasi Hindistonning allamisi va tarixchisi edi. Dadasi Abdulhay ibn Faxriddin Hasani apandim Hindiston ulamolari va rahbarlarining tarjimahanlari haqida yozilgan Nuzhatul Xavatir va Jibhatul Masami' va Nawazir, keyincha Al-I'lam biman fit tarix al-Hind min al-A'lam degan nomda 8 tomliq qilinib besilgan degan kitobning Al-Hind fil Ahd al-Islami, As-Saqafa al-Islamiyya fil Hind qatorliq mashhur asarlarning avtoridir. Uning ajdodlaridan Amir Qutbiddin Muhammad Madani Hijriya 581-yildan 677-yilgacha, Hijriya 7-asrning dastlabki mezgillarida Mo'ng'ullar bostirib kirgan kunlarda bir bo'liq qarindoshlar bilan birga Bag'dod va G'azna orqali Hindistonga tunji bo'lib kelgan. Abul Hasan Nadavi 10 yoshida dadasi vafot bo'lib ketgan. Dadasidan keyin onasi va akasining tarbiyasida bo'lgan. Anası isil nasablik Saliha ayol bo'lib, shoir va abid, qori va yozuvchi edi. Abul Hasan Nadavi miladiya 1934-yili to'y qilgan bo'lib, Alloh uningga farzand ato qilmagan. Ilmiy hayoti. Abul Hasan Nadavi miladiya 1924-yili, Hijriya 1342-yili Şeyh Halil ibn Muhammad Yamanining qo'lida arab tili o'rganishni boshlagan. Shundaqla arab tili va arab adabiyotini o'rganishda ikki tog'asi Shayx Azizur Rahman va Shayx Muhammad Talhadan foydalangan. U 1927-yili Hindistondagi Lucknow universiteti arab tili bo'limiga o'qishga kirgan. U shu chaqda universitetning eng kichik o'quvchisi edi. 1929-yili Ulamolar kengasiga tava Darul Ulumga o'qishga kirgan. U yerda ingliz tilini o'rganish va o'qish bilan birga urdu tilini o'rgangan, ham urdu adabiyotida keng ma'lumotga ega bo'lgan. Shayx Nadavi arab tilini o'rganishda yana arab allarida chiqadigan arab allari va ahvollarini, arab allarining olim adablari va mutafakkirlarini yaqindan tanishtiradigan arabcha gazet jurnallardan foydalangan. Mazkur gazet jurnallar uning aksiga yoki Darul Ulumga kelib turadi. Aytilishicha, u 1932-yili Diyobandidagi Darul Ulumda Allama Mujahid Husayn Ahmad Madaniyning yanında bir necha oy turgan va uning Sahihul Buxoriy, Sunan Tirmizi darslariga qatnashgan. Hamda tafsir va Qur'on bilimlari jihatdimi uningdan dars olgan. U yana faqih va adab Shayx Izar Aliddin Fiqiddin Asghar Aliddin Hafiz rivoyati bo'yicha tajviddan dars olgan. Shayx Abul Hasan Nadavi tafsir, hadis, adabiyot va tarix fanlarini egallagandan sirat 1937-yildan boshlab mutolaa va izlanishlarni texnik kengaytib, hozirgi zamon arab da'vatchilari va mutafakkirlari, g'arbning ilg'or shaxslari va siyosiy arboblarining kitoblaridan foydalangan. Uning hayotiga ta'sir ko'rsatgan kishilar: Nadavi o'z hayotida tabligh va da'vat jamoatining qurg'uvchisi Shayx Muhammad İlyas Kandihli, musulmon qarindoshlar jamoatining qurg'uvchisi Imom Shiit Hasan Banna, shundaqli yana shoir va islom mutafakkiri Muhammad Iqbal, Xudogo'y Shayx Abdul Qodir Raiburi qatorliqlarning ta'siriga uchragan. Olimlarning uning bergan baholari. U to'g'riliq doktor Mustafa Sibai mundaq degan: Nadavi islom va islom da'vatining boyliqidir. Uning kitob asarlari ilmiy jihatdan injikligi, shariatning sirlarini tushunishga cho'nqur shunqig'anligi, islom dunyosining masalalarini injik tahlil qilish va hal qilish yo'llarini o'tirib qo'yishi bilan alohida farqlanadi. Islom mutafakkiri Shiit Said Qutb mundaq degan:
Nedevi men obrazi ve kalemi arkalık tonugan bir kişidir. Men onundan hakiki Müslümanның kalbini, hakiki Müslümanның aklını gördüm. Men onundan İslam'ı yaxşı düşünüp, İslam bilen ve İslam üçün yaşaydıgan bir kişinin simasını gördüm. Bu, men bergen lillah guvahlıktır. Şeyh Abdülaziz İbn Baz mundaq degen. Nedevi yetik Allah'mıdır. Şeyh Muhammed Gazali mundaq degen. Bu İslamga erkin pervaz kıladigan tuygun qalblarla xizmat qila alaydı. Amma kör, büyük qalblar bolsa İslamda ularga orun yok. Şeyh Nedevi'nin risalalaridan yeni bir tilni, yeni bir ruhni, biz nazar tashlamagan yeni taraflarga nazar tashlaganligini bayqadik. Erishgan mukofotlari. Miladiya 1980-yili İslamga ko'rsatgan xizmati uchun xalqaroliq Shah Faysal mukofotiga erishgan. Hijriya 1419-yili Ramazonda Arab Birleşmiş Xalifalik hökuməti tərəfindən İslami obraz mukofoti berilgan. Shundaqla İslam Ma'arif, İlim, Fen və Mədəniyyət Təşkilatı onun alayid ilmi töhfəsini taqdirlash və İslam Arab mədəniyyətinə qoşqan ulu xidmətlərini alqışlash üçün Hicriya 1421-yili Şabanның 25-ci günü Marrakeş paytaxtı Rabatda onunğa birinci dərəcəlik Siko ordunu bergen. Muhim eserleri. Onun yazgan eserleri ve tercüme kılganları bulup cemi 700 parça etken. Onundan 177 parçası Arapça bulup, onun nurgun eserleri İngilizce, Fransızca, Türkçe, Bengalca, Indoneziyaca qatarlıq nurgun Müslüman milletlerinin tillerine tercüme kılıngan. Onun en vakillik eserlerinden Maza Khasarel Alem bin Hitatul Muslimin, مذكرات صائح في الشرق العربي ربانية لا رهبانية المد والجزر في تاريخ الإسلام المسلمون في الهند رجال الفكر والدعوة في الإسلام قتل القربر Saitliqi. Şeyh Nedevi ko'rsatgan tirishchiliklar badaliga berilgan mukofotlarni rad qildi. Halbuki, u mukofotlar shariatga uyg'un edi. Uningdan boshqa olimlar qabul qiladi, lekin u o'zining ilmini va tirishchilaklarini dunyo manfaati uchun emas, balki Alloh uchun taqdim qilishga qasam ichgan edi. Hikoya qilinishicha, da'vatchi va faqih doktor Mustafa Siboiyning mudirlik davrida Dimashq universiteti shariat fakultetining ziyoratchi ustozligiga taklif qilinganda nurg'un mo'l mazmunli leksiyalarni so'zlagan bo'lib, uni tayyorlashda ko'z yumg'isiz mehnatlarni qilgan edi. Ushbu leksiyalarning o'qituvchi o'quvchilar orasida chunqur ta'siri va ko'rinarli unum bo'lgan edi. Leksiyalarning temasi yangilik yaratish va yangilik yaratquchilar edi. Shuningdek keyin o leksiyalar Ar-Rijalul Fikr va Da'va fil Islam nomida kitob qilinib tarqatilgan edi. Universitetning odati bo'yicha hamma ziyoratchi ustozlarga mukofot tayyorlangandek, uningga mukofot tayyorlangan edi. Shu paytda ushtumtut bir ish bo'ldi. Shayx Nedevi so'zlagan leksiyalarga mukofot olishni rad qildi. Universitetdagi maktab heyeti va moliya mas'ullari hech bir chora topolmagandan keyin oxirida shayx o'zi uning nomrod o'quvchilariga i'ona qilayotgan edi. Buningdan boshqa misollarmi ko'p. Vafoti. Şeyh Abul Hasan Nedevi miladiya 1999-yili, Hijriya 1419-yili Muborak Ramazon oyining juma kunisi Hindistonning shimolidagi Rayborli o'lkasidagi o'zining Takiya yezisi masjidida e'tikof to'ldirayotganda vafot topdi. Shu kuni kechqurun tuqqanlari va aholilarning ishtiroki bilan shundoqla jihad va da'vatga to'lgan 86 yillik hayot davomida munosabat bog'lagan ulamolar kengashining bir qism mas'ullarining ishtiroki bilan shu yezidagi Jateksning qabristonligiga dafn qilindi. Hindiston va dunyoning har qaysi taraflaridan keyin-keyindan ta'ziyalar keldi. Yana turli joylarda uning g'oyib namozlar o'qildi. Manba Islam Story To'ri. Tarjimada Qaraxoni. Ümmet sarxillari. Faqih da'vatchi Said Sabiq. Hijriya 1335-yildan 1420-yilgacha. Katta olim, faqih, da'vatchi va murabbiy Shayx Said Sabiq, Alloh uning rahmat qilsin, dunyodan oxirat safariga yo'l olgan katta ulamolardandir. U Hijriya 1420-yili Zulqa'da oyining 23-kuni, miladiya 2000-yili 2-oyning 27-kuni yakshanba kech 85 yoshda vafot topdi. Shayx Said Sabiq shariat fakultetini bitirgan Azhar olimlaridan biri edi. U Shahid Hasan Banna bilan munosabatda bo'lib, islomga xizmat qilish,
islom da'vatini qanot yaytirish, ummatni islom kalimasi ustiga birlikka keltirish va ummatga islom shariatini o'rgatish qatorliqlarda uningga bay'at bergan va o'quvchilik hayotidan boshlab musulmon qarindoshlar jamoatiga a'zo bo'lgan. U musulmon qarindoshlar jamoatiga a'zo bo'lgan Muhammad G'azzali, Shayx Abdul Muiz Abdusattor qatorliqlarga o'xshash Azarning iqtidorli o'g'lonlari bilan zamondosh bo'lgan. Ular negizliq diniy fanlar fakulteti Kulliyatul Usuliddinda va shariat fakultetida o'qigan. Shayx Said Sabiq Azari da'vatchi qarindoshlarga qaraganda fiqh ilmi bilan ko'proq mashg'ul bo'lgan. Chunki fiqh ilmi uning shariat fakultetidagi ilmiy kasbiga munosib edi. U tunji yozuvchiligini musulmon qarindoshlar jamoatining haftalik jurnaliga tahorat fiqhi haqida qisqa maqolalarni yozish bilan boshlagan bo'lib, maqolalarda San'oniyning Subulus Salam, Hafiz ibn Hajarning Sharh Bulughul Maram, Shavkanining Nailul Awtar va Ibn Taymiyyaning Sharh Muntaqil Akhbar min ahadis Sayyidul Akhyar qatorliqlarga o'xshash hadisdan hukm olishga ko'ngil bo'ladigan hadis fiqhi kitoblariga asoslanadi. U maqolalarni yozishda Misrdagi shar'iy jamiyatning qurg'uvchisi va tunji raisi Alloma Shayx Mahmud Xaddab Subakiyning Ad-Dinul Xolis degan kitobidan foydalanadi. Uningdan boshqa Ibn Qudamaning Al-Mughni, Ibn Qayyimning Zadul Ma'adga o'xshash xilma-xil milmalardan foydalanadi. Shayx Said Sabiq Alloh uning rahmat qilsin, biror mazhabga ta'assublik qilmaslik va mazhablarni ayiblamaslik, Qur'on, hadis va ijmoga asoslanish prinsipini ching'itdi. U atalg'larning chigilikligidan va sabablarning cho'nqurligidan yiroq turib, o'qirmanga iboralarni qulaylashtirishga, ruxsatni qabul qiladigan masalada kishilarga ruxsat qaratishga tirishadi. Chunki Alloh ruxsat hukmlariga amal qilishni xuddi asl hukmlarga amal qilishni yaxshi ko'rgandek yaxshi ko'radi va gunoh ma'siyatlarni qilishni yomon ko'radi. Shunaqla kishilarning dinini yaxshi ko'rib, bunga yuzlanish uchun taklifatlarning hikmatlarini bayon qilishga erishman bo'ladi. Tilga elish zarur bo'lmagan ixtilofni bayon qilishdan yiroq turish shayx fiqh tanlagan osonlashtirish metodining jumlasidan edi. U bir maslaqida bir qancha fikrlarni tilga olib, ko'pincha ahvolda kuchlik yoki eng kuchli bo'lgan qarashni tanlaydi. Ba'zi vaqtlarda kuchli fikr oydinlashmasa yoki dalil va ko'z qarashlarning darajasi barobar bo'lib qolsa, biror qarashni kuchlantirmay masalani o'qirmanga omonat qo'yadi. Shuning bilan o'qirman tanlash mas'uliyatini o'zi ustiga olishi yoki boshqa olimdan so'rash kerak edi. Holbuki, olim kishi uchun buningdan boshqa loyiq emas edi. Shayx Said Sabiq o'zining Fiqh Sunnah deb atagan kitobining birinchi qismidan milodiya 1940-yillari oralarida, hijriya 1365-yillarida nashrdan chiqargan. Birinchi qismi kichik hajmdagi risola bo'lib, tahorat fiqhi haqida edi. Shayx Said Sabiq o kitobni musulmon qarindoshlar jamoatining bosh yetakchisi Shayx Hasan Bannaning yozgan muqaddimasi bilan nashrdan chiqargan. Hasan Banna Shayx Said Sabiqning kitob yozish usulini, fiqh bayon qilishga go'zal uslubini va kishilarni so'yindirganligini maqtagan edi. Bu muqaddimada Shayx Hasan Banna Allohga hamd sano va payg'ambar alayhissalomga duo salom yo'llab bo'lgandan keyin mundaq degan: İslam da'vatini qanot yaydirish, diniy hukmlarni tarqitish, bo'libmi insonlarning amal ibodatlarida dalil poklikka asoslanishi uchun fiqhiy taraflarga munosabatli hukmlarni tarqitish Allohga yaqinchilik qilishning eng muhim vositalaridan biridir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: Alloh kimga yaxshilikni iroda qilsa, uni dinda faqih qiladi. Ilm o'rganish orqali qo'lga keladi. Payg'ambarlar oltin kumushni emas, balki ilmni miros qoldirdi. Kimki ilm olsa, mo'l nasiya olgan bo'ladi. İslam fiqhi tadqiqotida bo'libmi ibodat hukmlari va barliq ummatga suniladigan umumiy tadqiqotlarda kasbiy atalg'ulardan, taxminiy masalalardan saqlanish, imkon qadar fiqhni Qur'on, hadisning oddiy, oson dalillariga bog'lash, fursat bo'lsa hukm va foydalarni diqqatiga sunish eng manfaatli, aql va qalbga eng yaqin injiq uslubdir. Bunda qilganda yaxshi tushungan o'qirmanlar o'zlarini Alloh va Allohning elchisiga bog'lang'uvchi, dunyo oxiratda foydalanuvchi deb his qiladi. Ashu uslub ilmga yuzlanish va texnik ko'p ilm olishga eng chong turtki bo'ladi. Alloh fazilatli qarindoshim ustoz Said Sabiqni bu yo'lda mashq muvaffaq qildi. U egallash oson, foydasi ko'p bo'lgan bu risolani tuzib chiqdi va buningda fiqhiy hukmlarni go'zal uslubda ro'shanlashtirish, Alloh xolisa shu orqali Allohning savobiga erishdi. Ham bu dinning himoyachilarini hayron qoldirdi. Alloh uning din diyonati, ummatga qilgan xizmati va da'vatiga eng yaxshi mukofotlarni bersin.
uning bilan ummatga manfaat bersin. Uning qo'li orqali o'ziga va barliq kishilarga yaxshilik ato qilsin. Amin. Shayx Said Sabiq o'zining kitobiga yozgan qisqagan ixcham muqaddimasida mundaq deydi. Bu kitob Qur'on, sahih hadis va ummatning ijmosi qatorliq dalillar bilan bog'langan fiqhiy masalalarni o'z ichiga oladi. Men bu kitobni oddiy va oson, tushunishlik, musulmonlar ehtiyojli masalalarning ko'p qismini o'z ichiga oladigan ommabop shaklda, ixtilofni tilga olishdan saqlangan holda, zarur bo'lganda ishorat qilib qo'yib bayon qildim. Bu kitob Janobi Alloh Muhammad alayhissalom bilan billa avatgan islom fiqhisini to'g'ri aks ettirib berdi. Kishilarga Alloh va Rasulullohning maqsadini tushunish ishini ichib, ularni Qur'on hadisga birlashtirdi va ijtihod ishga taqoldi deydigan xurofotlikqa xotim berganidek, mazhablarga ta'assublik qilishga xotim berdi. Shayx shundan e'tiboran fiqh haqida yozishni va har bir bosqichda kichik bo'yakdan bir qismini chiqarishni davomlashtirib, oxiri 14 qismni to'liq chiqardi. Shayx shundan keyin bu kitobni cho'ng 3 qism qilib nashrdan chiqardi. Bilishimcha, Shayxning bu kitobni yozishi 20 yilcha davom qilgan edi. Shayx Said Sabiqning kitobi islom kitobxonlaridagi mazhablardan birisiga bog'lanmagan sunnat fiqh sohasiga bo'shliqni to'ldirdi. Shuning uchun muayyan mazhabga ergashish yoki ta'assublik qilish asosida o'sib bitilmagan ko'p qism ziyolilar uning o'zlandi va u kitob ular biror masala hukmiga muhtoj bo'lganda murojaat qiladigan qulay manba bo'lib qoldi. Bu kitob shu darajada tarqaldiki, kishilar uni muallifning ruxsatisiz nurg'un qatim besib tarqatdi. Mazhablarga ergashishda chong turadigan ba'zi mazhabchilarmi bu kitobni mazhabsizlikka chaqirdi deb qarab, uni tanqidlaganmi bo'ldi. Mazhabsizlik ularning qarshida dinsizlikqa ko'rik edi. Men bu kitobning avtorini garchi muayyan mazhabga ergashmasimi, mazhabsizlikka chaqiruvchilarni emas deb qarayman. Chunki u mazhablarni ayiblamaydi va inkor qilmaydi. Bu turdagi fiqh kitobini ma'lum bir yo'nalish yoki ma'lum bir mazhabni tutmasdan, kengri islom diniga kirgan yangi musulmonlar uchun yana shuningdek barliq masalalarda o'zini muayyan mazhabga tabe qilishni yoqtirmaydigan, balki sahih dalil va ro'shan yo'lni tutib mangadigan yangi davrdagi musulmonlar uchun muhim deb qarayman. Naqli va aqli dalillar ustida munozara qilish, ular orasini ilmiy selishtirish, ondan keyin muhujjat faktga asoslanib kuchli qarashni tanlash qatorliq taraflarda Shayx Said Sabiqning selishtirma fiqhiga o'z haqqini bermadi deb qaraydigan bir qism ulamolar bu kitobni aybladi. Buning javobi shuki, Shayx bu kitobni ulamolar uchun yozmadi. Balki shakl jihatdan bo'lsin yoki mazmun jihatdan bo'lsin osonlashtirish va oddiylashtirish muhtoj bo'lgan barliq o'rganishlar uchun yozdi. Hamda oddiylashtirish va osonlashtirish yo'lini ko'zladi. Hammaga tanishliq muhaddis Shayx Muhammad Nasiruddin Albani, Alloh uning rahmat qilsin, bu kitobni tanqid qilganlarning biri bo'lib, bu haqda fiqh sunnani tanqid qilish va ayblash mazmuni qilingan Tamamul minna bit-ta'liq ala fiqh sunna nomida bir kitob yozdi. Uning tanqidiy asosi ikki ishda gavdalandi. Birinchi, fiqh sunnada dalil qilingan ba'zi ishlarga munosabatlik masalalar bo'lib, ba'zi ishlar Shayx Albanining qarshida zaif edi. Hamda fiqh sunnatdagi ba'zi ishlarning nisbat berilgan kishilar tabi bo'lgan xatoliklarning bo'lishi edi. Shayx Said Sabiq bu asarni o'rganiladigan har qanday ilm o'z ahlidan tashkillanadi degan qoidaga amal qilib, u hadislarni ilgarigilarning kitoblaridan naql qilganligi, tekshirib ilg'ashga tirishchilik ko'rsatganligini deb o'zini bayon qilgan. Shayx Albani bilan Shayx Said orasidagi ixtilof fiqhiy masaladagi ixtilof yoki Shayx Albani bilan Shayx Said orasidagi ixtilof fiqhiy masaladagi ixtilof bo'lib, Shayx Albani tekstning zohiriga ergashishga moyilroq, Shayx Said bo'lsa tekstning maqsadiga ergashishga yaqinroq edi. Shayx Albani oltinni ayol kishiga harom qilganidek qadim ko'pchilik imomlarga qarshi chiqishga parvo qilmaydi. Shayx Said ko'pincha holda ko'pchilik imomlarning qarshi bo'lmay qildi. Bu ahvol Shayx Albani fiqh sunnatidagi tijorat mollarining zakatiga yozgan uzun izohatda ochiq ko'zlagan bo'lib, Albani tijorat mollarining zakati haqida kelgan hadisni sahih emas deb qaragan va tijorat mollariga zakat keldi degan sahobalarning so'zlarini, shundaqla ko'pchilik tabiinlarning va imomlarning tijorat mollariga zakatning vojib bo'lganligini ijmoga o'xshash bo'lib ketgan kichik fikrlarni qabul qilmagan. Hamda yana shariatning hukm bekitishga maqsad nazariyasini qabul qilmaganki, shariatning yeridan 5 vasaq meva chiqqan, u yerni ijara olgan bechora dehqonga zakatni vojib qilib, millionlagan iqtisodga ega bo'lgan tijoratchining miliga hech narsa vojib qilmay, meli pulga aylanib 1 yil o'tgandan keyin zakat vojib qilish mumkin emas edi. Biz Al-Murji'iyya al-Ulya lil-Qur'on va Sunnah degan kitobimizda Shayx Albanining so'ziga ochiq dalillar bilan radiya berdik.
Ben Pezelt Şeyh Sayit Sabıq'nın tuncu qıtım onun Müslüman qarnaşlar cemaatinin atlik jurnalidagi ba'zi maqolalarini ondan onun taharat fiqhisi haqida yozilgan kitobining birinchi qismini o'qib sundim. Keyin onun Nuqrashi Pashaning qatl qilinish delosida sotqa tortilganligini angladim. Sot mahkamasi ash vaqtda Shayx Said Sabiqning qotillik qilguvchi yosh Abdulmajid Asanga musulmon qarindoshlarning qinini halol sanalligining jazosi sifatida Nuqrashi Pashani o'ltirishning to'g'riligi va to'g'riliq haqida fatvo berganligini davron solgan edi. Yezidlar shu chog'da Shayx Said Sabiqqa qotillikqa fatvo berguchi deb laqab qo'ygan edi. Allohga shukrlar bo'lsinki, sot uni oqlab qo'yib berdi. Lekin milodiy 1949-yili musulmon qarindoshlar jamiyatining qamoqqa ilinganlar bilan birga qamoqqa ilinib turmasiga solingan edi. Men Shayx Said Sabiqni turmada 2 numaralı kamerda namoz o'qiyotgan holda 100 turani ko'rdim. Shayx G'azali uningga imom bo'lgan ekan. Shayx Said Sabiq bundan namozdan keyin hadisda kelgan duolarni o'qib bo'lib, fiqh to'g'risida so'rin tuzatdi. Shuning o'xshash Shayx G'azali mo Allohga da'vat qilishda bir qancha qatim so'rin tuzatdi. Ondan turmadan birlikda chiqqandan keyin uni Allohga da'vat qilish maydonida tunidim. Ko'pincha men uni uyida ziyorat qildim. U so'qsila ko'chada tar issiq bir uyda o'ltiradi. Keyin Allohning iltifoti bilan Gardon City'dagi bir bino uyda o'ltirdi. Men u uyni Misrdan Isroilga chiqib ketgan ba'zi yahudilarning idorchiligidagi uymiki deb o'ylayman. U vaqf ministrligida madaniyat idorasining mudiri bo'lgan vaqtda men uning bilan birga ishlagan edim. Shayx G'azali masjid mudiriyatining mudiri edi. Bahi Xoli degan diniy ishlar nazoratchisi edi. Shayx vaqf ministrligida hamma ko'z kelgan yuksak o'rinda bo'lib keldi. Keyin u shu o'rinning hammaga tanishliq ministri Muhammad Bahining davri kelganda Shayx Muhammad Bahi bilan Shayx G'azali va Shayx Sabiqning munosabati ilgari nihoyat qo'yiq bo'lishiga qaramasdan nacharlashib ketdi. Ahvollarni o'zgartirib turg'uchi Alloh barcha ayb nuqsondan pokdir. Shayx G'azali bilan Shayx Sabiq davomlashtirib kelayotgan faoliyatlardan yiroqlashtirilishi va yalqinjab turgan o'tning o'chirilishi uchun azarga o'tkazildi. Bu ikkalan vaqf ministri yetkilib ketganga qadar shu holat qilib qoldi. Reallikqa bir holatning davom qilishi mumkin emas edi. Shayx Said Sabiq yuzi nurliq chiroy kishilarni o'ziga maftun qildigan hozir javob kishi edi. Shayx Said Sabiq haqida mundaq bir voqelik hikoya qilindi. Hukumat organlari Nuqrashning o'ltirilish delosida shayxni tutib, uningdan Muhammad Malik to'g'riliq so'ragan. Davlat bexatarlik idorasi Muhammad Malikning rolini nihoyat chong ko'rsatgan va uni eng chong terrorchi deb e'tibor olgan edi. Ular shayxdan Malik to'g'riliq birinnis bilamsan deb so'raganda u mundoq degan. U musulmonlarning imomlaridan bir imom va ijrat makonining imomi tursa, qandoq uni tanimay? Ular voy nejis, biz sendan imom Malik to'g'riliq emas, balki terrorchi Malik to'g'riliq so'rayapmiz. Shayxning javobi: men bir faqih odam, faqihlarni taniyman, terrorchilarni tanimayman. Biz turmidagi chog'larda Shayx G'azalidan biror fiqh masalaga to'g'riliq so'ralsa, u masalani Shayx Said Sabiqqa havola qildi. Shayx Sabiq musulmon qarindoshlar jamoatining fiqhidagi tayanchi edi. Shayx buning bilan birga Aqid to'g'riliq al-Aqidatul Islamiyya degan kitobni, Da'vat haqida Islomina degan kitobni va uningdan boshqa kitoblarni yozgan. Shayx umrining oxirgi yillarida Azharning olijanob katta ulamolari bilan birga Makka mukarramadagi haramga qo'shni bo'lish sharafiga erishib, Ummul Qura universitetiga o'tkeldi. Bu ulamolar Ummul Qura universitetini mustahkamlash, uning o'rnini yuqori ko'tarish va o'quvchilarni tarbiyalash qatorliq taraflarda tillarda daston bo'lib rahmatlilik tegishli rol o'ynadi. Shayx u yerda 2 yil turdi. Shayx Said Sabiq Hijriya 1913-yili islom fiqhida podshoh Faysal mukofotiga erishgan edi. Bugun Shayx fani dunyodan boqiy olamga o'tkazib bizlar bilan xo'shlashdi. Orqasida manfaatli ilm, uningga mag'firat va rahmat tilab duo qilgan o'quvchilar va yaxshi nom qatorliqlarni qoldirib ketdi. Yaxshi nom insonning qisqa hayotidan keyingi yana bir hayotdir. Alloh Shayx Said Sabiqqa rahmat qilsin, uni solih bandalar qatorida qilsin, uni ilm, islom va ummat nomidan amaliyotchan ulamolar va sodiq da'vatchilarni mukofotlagandek mukofotlasin. Biz hammamiz Allohning idorchiligida, hammamiz Allohning dargohiga qaytquchimiz. Manba Islam Story To'ri. Tarjimada Abu Ibrohim. Ummat sarxillari. Taqvodor Qaysar, Xudogo'y islom mutafakkiri Anvar Jundi. Hijriya 1335-yildan 1422-yilgacha.
Biz teran fikir sahibi bo'lgan mo'l usulli tadqiqotchi butkul hayotida faqat Alloh taolo ato qilgan hayotlik, iqtidor, kuch-quvvat, uzun umr, zeriklik qatorliq ne'matlar asosida erishgan ideyasi uchun yashash va uni talqin qilishdan boshqa armoni bo'lmagan mutafakkur, faylasuf Anvar Jundiyni tanishtirmoqchimiz. Alloma marhum Anvar Jundiy mundoq deydi. Men Alloh taoloning kitobi bilan hukm chiqarishni talab qiladigan da'voda bir advokatman. 50 yil ilgari mush yo'lda shahid bo'lgan imom bu da'voni kishilarga e'lon qilgandan buyon 40 necha yil mobaynida hali ham bu da'voga vakil bo'lib kelyapman. Men bu da'voni davomli ilgari surish uchun nurg'un tayyorgarliklarni hozirlab, Alloh haq tabaraka va taologa shubhasizki Alloh mu'minlardan ularning jonlarini, mollarini ularga jannatni berib sotib oldi degan bütün ve canlı Allah için setiş ibaret soğudu kesim giraya kılgalık esletmemni sunumen. Allah Taala'nın en kımmet tavırı bulgan cennet bu kesiminin tulumu yukarı bedelidir. Tegibar aile. Enver Jundi 1917 yılı Mısır'nın Asit ülkesiga qarashliq Beyrut'ta tug'ilgan. Bu joy Mısır'ның en munda tuproqlarining biri bo'lib hisoblanadi. Chunki bu tuproqning Nil daryosining İbrahimiyye, Bahr Yusuf ve Delcavi qadarliq uch tarmoq iqlimini sug'uradi. Uning oilasi azaldan ilm ma'rifat bilan tanilib kelgan qadimiy jamoat tabi bir oila edi. Ona taraf bo'lsa shar'iy so'tchi bo'lib, miros tadqiqoti bilan shug'ullanadi. Dadisi bilimlik, siyosiy kishi bo'lib, islom madaniyati va ra'yliq xalqaroliq iqlim masalalaridan obdalla xabardor kishi edi. Jundiyning uyi gazet jurnallarga Mag'rib qishloqlarining doisi Abdulkarim Xattabi va Falastin urushiga qatnashgan o'z vaqtida nomtilar daston bo'lgan Jundiyning dadisi yaxshi umidda ismini o'g'liga ism qilib qo'ygan turk qo'mondan Anvar pashalarga o'xshagan qahramonlarning suratlariga to'shq edi. U Qur'on Karimni mahallasidagi boshlang'ich maktabda o'qiyotgan vaqtida yetqilib bo'lgan edi. Dadasining savdogar bo'lishidan iborat qulay sharoit uning kichik o'tiribla o'rta maktab bosqichidagi savdo ilmini o'rganib tamomlagandan keyin Misr bankasida ishlash fursatiga nail qilingan edi. U iqtisod, banka, xizmatchilarni idora qilish qatorliq sohalarni o'rganish uchun ishlab turib Kashf universitetidagi o'qishini davomlashtirgan. İslam to'g'risida Sharq va G'arbliklar o'ydirib chiqargan shak-shubalardan xabardor bo'lish va uningga loyiqada to'g'ri usulda raddiya berish imkoniyatiga ega bo'lish uchun alohida o'rgangan ingliz tilini ravoruz tutgan holda Amerika universitetini bitirgan. U tafakkur qilish va yeziqchilik qilish safarini bo'ldirib boshlagan. 1933 yili doktor Ahmad Saki Abu Shadi tahrirligini ustiga olgan nufuzli adabiy jurnal Apollo'ning tasdiqlanganligiga va Nil daryosi shoiri Hafiz Ibrohim atab maxsus chiqarish uchun musobaqa o'tkazilganligi e'lon qilgan chog'da Anvar Jundiy qalamni qo'liga olib Hafiz Ibrohim to'g'risida maqola yozdi va maqolasi tanlanib jurnalga bosildi. U mundoq deydi: Men mushu yoshimda 17 yosh turib Apollo'da maqola e'lon qila olganligimdan faxrlanaman. Bu menga bayonot, Sharq iltizi, Rasala qatorliqlar kabi shu chog'dagi eng mashhur gazet jurnallarda asar e'lon qilishimning eshigini ochdi. Anvar Jundiy ideya urushining oldingi safida. İslamni qo'g'dash uchun har lahzada kuzatishni davomlashtirib kelayotgan bu yetuk shaxs safarini davom qilib, dushmanlar musulmon diyorlari va ularning aqllarini vayron qilish uchun hujum qilishda o'tadigan eng xatarlik nuqta bo'lgan ideya urushi qo'riqlarida post turgan edi. U haqiqatan islom madaniyatining asos tilish va barpo qilish, bardoshlik bilish va tirishish, ijod qilish va taritish, parvarish qilish va kelajak yaratishdan iborat 4 bosqichning yetakchisi edi. 1940 yili Alloma Anvar Jundiyning hayotidagi alohida bir yil bo'lib hisoblanadi. Shu yili u bir bo'lak sharqshunoslar avtorligidagi Islom nuqtai nazari nomli kitobni o'qiydi. Bu kitob uning islomga jang e'lon qilish va g'arblashtirish suiqastlarining hajmiga nazarini og'dirishiga, bu suiqaslarga qarshi islom jang maydonlarida mazmun turib turishiga turtki bo'ladi. U doim bunday deydi: Bu qalamim ajnabiylarning iddiviy so'ndirmachiliklari va madaniyat tajovuzliklariga qarshi turishdagi qurolimdir. U shu vaqtdagi eng keskin, eng ta'xirsiz, eng unumli va eng keng umumlashayotgan qalam ko'rish maydonida
qo'liga qurol ilib ish boshladi. U bu maydonda Taha Husayn, Abbas Aqqat, Ahmad Lutfi, Salomat Musa, Jurji Zaydan, Tavfiq Hakim qatorliqlarni uchratdi va bularning fikrlarini islomiy mezonda dangshash uchun odil tarozi barpo qildi. Vazni bor fikriy o'lcham kitoblaridan davrdosh arab adiblariga mayak, hozirgi zamon arab adabiyoti o'yish erkinlik, qarshilik ko'rish maydonlarida import qilingan g'arb uslubining xatoliklari, davrimiz yozmalari islomiy ro'jakdan qayta nazar qatorliq o'nlagan kitoblarni nashrdan chiqadi. U Taha Husaynning maqolalarini g'arblashtirish silsilasining yuqori pallasi va eng kichik lager deb qarag'achqa maxsus Taha Husayn to'g'risida Taha Husayn islom mezonida va Taha Husaynning ideyasi haqida muhokama nomli ikki kitobni nashr qildirdi. Bu kichik zarb xarakterlik ko'rsatma uningga nisbatan islomiy tafakkurni biqinlilikdan qutuldiradigan eng muhim o'rindagi xizmatlarning biri edi. Adabiyot bilan mafkura qo'shkezak. Allama Anvar Jundi adabiyotning eng muhim elementi bo'lgan fikr yurgizishdan ayirish haqiqiy islom uqumini pushaklashtirganlik va ijtimoiy masalalarning hammasiga daxl ta'rif qilish nazarida adiblarning oldida ayb qilib turgan xirislarning eng xatarligi deb qaragan. Shunga u vaznlik yozmalarida g'arb matbullari va ularning hozirgi zamondagi g'arblashgan avlodlari valqilgan Rafi'i, Sa'alabi, Pakisir, Muhammad Farid, Vajidi, Sahar, Keylani, Timur qatorliqlar kabi to'g'ri islomiy tushuncha egalariga qarata haqqoniy maydonda turgan. Shu sababli u bu yo'lda 1951-yili 1 yil qamalganning sirtida yana nurg'un azoq kulfatlarga, adolatsizliklarga, zo'rliqlarga uchragan. Şehit Hasanul Banna uning tafakkur pilsiga o't yoqdi. Pishxon tarixshunos, buyuk mutafakkur Anvar Jundi hayot musofasining dastlabida imom Shehit Hasanul Banna bilan uchrashgan. Bu muborak uchrashish haqiqatan qutlug' bir uchrashish bo'lgan edi. U shu uchrashishdan keyin islomiy harakat elib boruvchilarga uzuq, har joydagi ilm havaskorlarga chiroq bo'lsin deb, turli fanlarning muqaddimasi uchun islomiy tuzilishga programma tuzib chiqishga o'z-o'ziga va'da berdi. Allohning muvaffaqat qilishi bilan Qur'on Karim va sunnat barpo qilgan islom ideologiyasining asosiy iltizlari tadqiqoti, tarixlardan, yunonliklardan, hindilardan kirgan tarjima ideyalarning islom ideologiyasining oldidagi tipirlashtiri va ahli sunna val jamoat tushunchasi bilan qandoq tirkashganligi, islom uyg'onish harakatining qandoqsiga islom dunyosining markazidan etilib chiqib, mustamlikchilik, ekspluatatsiya, g'arblashtirish, iddiaviy jihatdan qarablashtirish qatorliqlarga qarshi turganligi, qatorliqlarni o'z ichiga olgan 10 tomlik ensiklopedik kitobi nashr qilinib, ba'zisi ishga tushdi. Ba'zilar bu ensiklopedik asar ilm o'nlagan ilmiy majmualarga, yuzlagan ilmiy muassasa va hay'atlarga taxrijan e'lon qilgan holatidir, deydi. Bu ensiklopedik asarning vujudga chiqishida Jundining Shayx Hasanul Banna bilan uchrashganligining ta'siri bor albatta. Asarlari uning ideyasining mutlaq ko'p qismini tashkil qiladigan asosli masala bo'lsa, islom qonunini, shariatini hukmron qilish masalasidir. Allama Anvar Jundi cho'nqur fikrlik, hammani o'z ichiga olgan, universallik bilan xarakterlangan madaniyat va kultur qo'yuq 200 parchadan ortiq kitob, 300 dan ortiq maqola yozgan bo'lib, uning muborak qalami bilan yozilgan har bir kalimada bu alohidliklar ochiq aks etib turadi. U mundoq deydi: "Men har qaysi kitobxonlarning 2 milliondan oshadigan kitoblar katalogini ko'rib chiqqan. Ba'zi kitob va asarlarning ismini xotirlab olgan. Hilal Oy, Uzindilar, Mashriq, Qandil, Risola, Madaniyat qatorliq cho'ng jurnallarning mundiricilariga murojaat qilib, ba'zi tematik asarlarning markaziy ideyasini suzib chiqqan edim. Al-Ihrom gazetini 20 yil uzmay ko'rdim. To'q, axborot, sharq yulduzi, jihad qatorliq gazetlarga ko'z yugurtib chiqdim. Bulardan sirt yana shu vaqtlarga nopozliq tartiqlarning nashr afkorlarini nazardan soqit qilmadim. Bularning hammasi muayyan temalarga bo'lgan tanishining qanchalikligini taxmin qilish uchun edi. Kichik fe'lligi va yuksak himmat sahibi ekanligi. Uning Jizaning Talibiya rayonidagi Osmon Muhrim ko'chasiga
Joylashgan turlig'isini bildigan kishi bu o'yning hamma hujra vakovatlari bilan qo'shilib turli sohalarga oid nurg'unlagan bilim ma'rifat ensiklopediyasi ekanligini biladi. Uning ilmiy kartochkalari 180 kirib qashlangan. Ularning hammasi Alloh taolo ato qilgan sabr soqat bilan davrimizda misli ko'rilmagan darajada ilmiy emgak uchun vaqt ajratish va mol-mulk bola chaqalar bilan mashg'ul bo'lib qolmaslik bilan qo'lga keltirgan. Alloh taolo uningga Foira ismli bir qiz farzand ato qilgan bo'lib, bu yilga yetganda yaxshi bir yigitga atliq qilgan. Bu yigit keyincha ustoz Anvar Jundining eng yaxshi yordamchisi bo'lib qolgan. Ustoz Anvar Jundi hozir zamon adabiyotining fikriy andisiga asos soluvchi deb qaraladi. U Zifirod, Markes, Darwin, Durkheim qatorliqlarning xatoliklarini yechib bergan. G'azali, Ibn Rushd, Farabi, Ibn Sina, Umar Ayyam qatorliq faylasuflarga nisbatan ijobiy maydonda turgan. U vafot bo'lishdan burun barliq ilm samaralarini butkul o'qirman va tadqiqotchilarning foydalanishi uchun islom muassasalariga vaqt qoldirishni vasiyat qilgan. Bu nail bo'lgan hurmatlar. Ustoz Jundi 1960-yili davlat mukofotiga erishgan. İslam dünyasının paytaxtları bo'lgan Riyad, Rabat, Algeriya, Makka Mukarrama, Xartum, Jakarta qatorliq joylarda ochilgan ko'plagan islom yig'inlariga qatnashgan va islom universitetlarida leksiya so'zlagan. Yuqoriqilardan boshqa u islom tarafdorlariga mansub bo'lgan hurmatli mutafakkirlar orasida hamma ko'z kirgan o'ringa ega qiladigan nurg'un afzalliklarning sohibi ekanligiga qaramasdan nom shuhrat, ko'zga cheliqish deganlarga faqatla qiziqmaydi. Bu yurish-turishlarda, kiyim-kechaklarda va hamma ishlarda to'lim oddiy sodda edi. Leksiya va nutqlarda hech narsa qabul qilmaydi. Hatto mukofotlarni rad qilib olg'ilmaydi. Boshqalar uning nimishqa mukofotlarni rad qilib olmaydiganligini so'raganda, u men faqat podsholarning podshohi bo'lgan Alloh taoloning mukofotiga erishish uchun xizmat qilaman deb javob bergan edi. U media vositalarining ekranlariga chiqishni xohlab ketmaydi. Shunga uning ekranlarda ko'ringan qitim soni intayin oz edi. Abu Zabi va Riyoddagi bir ikki qitimliq bilan cheklanadi. U butun himmatini yozishga qaratgan edi. Doim Rabbidan maqsad qilganlarini yozishga mumkin bo'lgandek vaqt berishni tilab duo qiladi. Vafoti Hijriya 1422-yili Zulqa'da 11-oyning 13-kuni, milodiy 2002-yili 1-oyning 28-kuni dushanba kechda 85 yillik umrining taxminan 70 yilini sap bo'lgan islomiy aloylikni qo'g'dash, to'qilmalarga, shubihlarga raddiya berish, g'arblashtirish mazmun qilgan fikriy hujumlarga taqobil turishga sarf qilgan buyuk mutafakkur ustoz Anvar Jundi Allohning dargohiga safar qildi. U butun umrida mayli asar yozganda bo'lsin yoki yegan ichgan vaqtlarda bo'lsin, har qanday vaqtda tahorat bilan yurgan edi. U xuddi o'z-o'ziga ta'ziya bildirgandek mundoq degan edi. Fazl marhamatning hammasi Allohning ilkida. Haqiqiy to'g'ri yo'l degan Allohning yo'lidir. Alloh taoloning to'g'ri yo'liga yetaklashga fazl marhamati bo'lmasaydi, albatta yo'ldan ezib qolgan bo'lar edik. Janobi Alloh uning rahmat qilg'ay. Vafotidan keyin Uning vafotidan keyin Imom Yusuf Qardaviy mundoq deydi. Texi oqshomdan nupuzli yozuvchi ustoz Anvar Jundining 2002-yili 1-oyning 28-kuni Rabbimizning dargohiga safar qilganligini bir aylarning deb berishi bilan bildim. Bu xabarni anglab shundoq dedimki, subhanalloh, mo'l mazmunli tom-tom kitoblari, cho'nqur fikrlik maqolalari, kun bo'yi yozuvchilik va ilmiy emgak bilan mashg'ul bo'lish, qalbi bilan islom uchun, islom madaniyati va kulturi uchun, islom da'vati va musulmonlar uchun xizmat qilish, qon ter oqizish bilan tanilgan buyuk yozuvchi vafot bo'ldi. Vafot bo'lganlik xabari bir qancha kungacha bilinmadi. Televizor, gazet, jurnal, radiolar bu haqda hech qanday xabar tarqatmadi. Halbuki bu kishi arab islom madaniyati haqida ko'plagan sohalarda ensiklopedik asarlarni, tom-tom kitoblarni miros qoldirgan edi. Qohiradagi islom ishlari oliy kengashining xizmatdagi a'zosi edi. Jurnalistlar uyushmasida oldingi safdagi a'zolarining biri edi. 1960-yili davlatning taqdiriga nail bo'lgan edi. Navoda Anvar Jundi bir naqshchi yoki artist bo'lgan edi. Gazet jurnallarning stollari uning shon-sharaflari, uning kasb utuqlariga o'qilgan medialar bilan to'shib ketgan bo'lar edi. Davlat yozuvchi Jamol Sulton mundoq deydi. Bir do'stim bilan buyuk islom mutafakkiri Anvar Jundining ayrilib qolgan urug' fuqarolariga tasalli berish uchun uning Qohiradagi yo'qsul xalqlar yashaydigan mahallalarning biri bo'lgan Talibiya rayonidagi uyga patlab olgan chog'imda arab adabiyoti va islomiyat ideyasi
G'arblashtirish masalalari, asli ruhni qizish, ummatning o'zligi va tarixiy salohiyatini, madaniyatini, e'tiqodini qo'llash qatorliqlarni mazmun qilgan 200 dan ortiq kitob bilan Arab islom kutubxonasini beritgan buyuk mutafakkirning g'oyasi munosib butun o'y xayolimni egallab olgan edi. Bunun qo'shilib, uning mahallasidagi kishilarning kichik beyilligi, ko'ngilchakligi, uning hech qanday rohat-farog'atning iznosida ko'rinmaydigan uyga kirgandagi hayronligim meni cho'nqur o'ylarga soldi. Uning yolg'iz qizining deb berishicha, ustoz Anvar Jundining hatto suv issiqchisi yo'q ekan to'q. Demak, yoshqa cho'ng bo'lib qolgan kishi Misrning qishki sovuqida suv issiqsiz kun o'tkazayotgan. Hayron qolarliq shuki, kitob va gazet jurnal dengizga sho'ng'igan bu gigant g'avvos har kuni atigan nevra qiziga o'z qo'li bilan nashta tayyor qilib berib, ondan yaqinli yerdagi maktabga olib qo'yib, qaytishida bozordan uyning bir kunlik sekyutit qatorliq xizmatlarini sotib olib, ondan kutubxonasida xizmatini davom qildi ekan to'q. Uning qo'shnilarning aytishicha, u bomdod namozga mang'ach ba'zi chog'larda mahallasidagi suv turbi liniyasini buzib ketib, suv to'xtab qolganligini ko'rganda, liq suv qo'shilgan baklarni elib chiqib, atrofidagi hamma qo'shnilarning eshik oldiga qo'yib qo'ydi ekan to'q. Qizi uning bak sapa tortib ketayotganligini ko'rib, ichi selib qayg'anda, Alloh mendan bular haqida savol so'roq qiladi deb javob berar ekan to'q. Bu menga ustoz Anvar Jundining kitoblarini nashr qildiradigan Maktabatul Atsam degan kitobxonaning xo'jayini marhum ustoz Hasan Ashir bilan aramizda bo'lib o'tgan buni gaplarni esimga soldi. U mundoq degan edi. Bir kuni men ustoz Anvarga qayib qoldim. Chunki u Qoiraning markaziga kitobxonamda ko'rishga deyishgan vaqtdan kechikib qoldi. Ustoz Anvar o'zi aytib, Al-Ihram tarafdan Qoira markaziga qatnaydigan ommaviy avtobus qistanchilik bo'lg'achqa, salomatchiligi ancha yaxshi bo'lmaganligi sababli o'ltirib kelish uchun qarshi yo'nalishning avtobusga chiqib, oxirgi ketishib qo'yib, avtobus kelib bo'lg'acha biroz saqlab qolganligini aytgan edi. Ustoz Anvar Jundi ilm, amal va Allohga yaqinlashishdan boshqa qiziqmagan kishi edi. Uning qizining deyishicha, u dadasi haqida to'xtalgan, ish izlarini maqtagan gizonlarni ko'rib qo'yib, xushalliqida ittikli quliq alg'ilayotganda dadasi doim degidek, bundaq vaqtni oldigan shakal narsalarni o'qimaydi qo'ying deb to'sib qo'ydi ekan to'q. U g'ururlik yoki ojizlikdan emas, balki qanoatchilikdan yo'qsul kun kechiradi. U ehtiyoji borligiga qaramay erishgan mukofotlarni davomli mahallasidagi qo'li qisqa qo'lim qo'shnilarga tarqatib beradi. U 20 asrdagi arab mutafakkirlarining eng oldingi safidagi shaxs edi. 65 yildan buyon jurnal redaksiyalarini o'zining teran fikrlik asarlari bilan uzluksiz ta'min etib kelgan edi. Uning kitoblari va yozgan maqolalari bizning aqlimizni, engimizni bulg'anishdan saqlagan, u to'xtamay yozibdi. Shunga faqat uning yozmalari bilan atlik jurnallarni chiqarib tamamen bo'libdi. Uning hayotiga, ilmiy samaralarga qayta nazar solganimizda keskin olishni qiyalamizki, 20 asrdan keyingi yarmida Misrda islomiy fikr qildiganlarning hammasi Anvar Jundiga qarzdor. Ammo u ketdi. To'limi Iroqqa ketdi. Manba Islam Story Tory. Tarjimada Bilimyor. Ümmet sirxillari. Mujohidlar shayxi Ahmad Yasin. Hijriya 1355 yildan 1425 yilgacha. Mujohid shayx Ahmad Yasin, Alloh uning rahmat qilsin, kurashning simvolidir. Faollik va har xil kasalliklardan qiynalayotgan holatdami kurashning zushqunligini urg'utgan islom qarshi harakati Hamasning qurg'uvchisi va Falastindagi musulmon qarindoshlarning yetakchisidir. O'sib yetilishi. U milodiya 1936 yili iyun, hijriya 1355 yili Rabiul oxir oyida G'azzaning janubiy bo'lkidagi Asqaloniga yaqin Juvar kentida tug'ilgan. Shu yili Falastin zaminida zo'rayotgan Yahudiy bosqinchilarining nufuziga qarshi tunji qurolli qo'zg'olon portlagan bo'lib, u 5 yoshdan oshmasda dadasi vafot bo'lgan. Shayx Güreklikida Ahmad Yasin ismli ko'plagan tanqishlardan farqlantirilishi uchun farzandlik onasi Sa'da Abdullah al-Hubal ga nisbat berilib Ahmad Sa'da deb atalgan. O'qish jarayoni. Ahmad Yasin Jura boshlang'ich maktabiga kirib, o'qishni 5-sinfga almashtirdi. 1948 yilgi urushdan keyin Falastinning amirini musibat qoplab, aholisi surgun boshlagandan keyin oilasi bilan G'azza rayonida panohlandi. Shu chog'da u 12 yoshda edi.
Ahmet Yasinning oilasi oshchog'dagi ko'pincha musulmonlarning ahvoliga o'xshab qiynalib, piqirliq, ochliq va mahrumlikning dardini tortdi. 1949 Ahmet Yasin G'azzadagi purchaq oshxonalarining birida ishlash orqali 7 jondan zarar topgan oilasiga yordam berish uchun 1 yil darsini tashlab, ondan qayta o'qidi. U oilasi va urug' tuqqanlarga yemak-ichmak deb kelish uchun ba'zi tangtushlari bilan Falastinda turishliq Misr armiya gazarmalariga berib, askarlardan oshqan-toshqan narsalarni teratdi. Musibat savuqi. Ahmet Yasin 1948-yildagi musibat deb atalgan zo'r arab mag'lubiyatini boshdan o'tkazgan bo'lib, uning oilasi Yahudi banditlari qo'llayotgan 10 minglagan oilalar bilan birga G'azzaga hijrat qildi. U bu musibatdan keyin uning fikriy va siyosiy hayotiga ta'sir ko'rsatgan shundoq bir savolni yetkazadiki, Allohdan qolsa mayli qo'shni arab davlatlariga bo'lsin yoki xalqaro jamiyatga bo'lsin, boshqalarga tayanishdan bekrak xalqni qurollantirish orqali falastinliklarga o'ziga tayinish kerak. Shayx Ahmet Yasin aşı mezgil to'g'riliq so'zlab bundoq deydi. Isroil bilan urushga kelgan arab armiylari o'zlarining kuchidan boshqa kuch bo'lsa bo'lmaydi degan bahona bilan qo'llarimizga Qur'onni tortib olib, oqibatimiz ularga bog'lanib, xizmatdan mag'lub bo'ldik. Yahudi qisoschilari amon qilliqlarning cho'chish uchun qirg'inchilik va qatlam olib bordi. Agar qo'llarimizda qurollarimiz bo'lgan bo'lsa, albatta hodisalarning yo'nalishi o'zgargan bo'ladi. Palashlikka giribtor bo'lishi. Shayx Ahmet Yasin 16 yaşında bütün hayotiga ta'sir ko'rsatgan bir xatarlik hadisiga yo'liqdi. 1952-yili tankçıları bilan o'ynayotganda bo'yin umurtqisi sunib yaralandi. Shayx Ahmet Yasin o'z emralarining biri bilan musobaqa jarayonida yaralanganligini, ikki oilaning o'rtasida majro yuz berishini ansirab birasiga hatto oilasiga xabar qilmadi. Bu ish 1989-yili oydinlashdi. Uning g'alini gipsga aylanib 45 kundan keyin qolgan umrida palasha yaşanğanlığı aniqlandi. Şehit Ahmet Yasin to'liq palashga qo'shilib, turma mezgilda Isroiliya axborot idorasining bir qatimli surqida zarba bilan yaralangandan keyin o'ng ko'zining ko'rish quvvatini yo'qotishi, so'l ko'zining ko'rish quvvatining bak ojizligi, qo'lqutdagi so'zim xarakterlik yolliq, o'pkishdagi sezgirlik va boshqa 3 yillik qatorliq bir necha kasallardan qiynaldi. O'qituvchilik qilishi. Shayx Ahmet Yasin 1957-yildan 1958-yillar to'liq o'ttirni 500 dan ko'proq o'quvchida a'lo natija bilan bitirib, garchi dasturda uning salomatlik ahvoli sababli e'tirozlar bo'lgan bo'lsa-mu, ish qo'llash fursatiga erishdi. Uning o'qituvchilik kasbidan kirgan kirmaning ko'pinchisi oilasini qamrashga ketdi. Keyin G'azza masjidlarida xatib va o'qituvchi bo'lib ishlab, dalilning kuchliligi, haqiqatni hujjatlashga jasorat uchun mustamlika ostidagi G'azza rayonini to'nagan eng mashhur xatib bo'lib qoldi. Siyosiy faoliyatlari va qo'lga ilinishi. Shayx 20 yosh chog'ida 1956-yili Misrni nishonlagan 3 taraf tajovuzchilikka qarshi G'azzada portlagan norozilik namoyishiga qatnashdi. Hamda o'zining tashkillash va nutq qudratini namoyon qilib, hamrohlari bilan birga bu rayonning Misrning boshqarishiga qaytishning zo'rligiga, xalqaro boshqarishni rad qilishiga chaqirib faoliyat qildi. Ahmet Yasinning nutq talanti toza jilvalanishga boshlab, uning yulduzi G'azza da'vatchilar orasida chaqnadi. Shuning bilan bu ish uning u yerda ishlayotgan Misr axborot idorasining diqqatini tortgandan keyin Misr siyosiy sohasi shohid bo'lgan tutqun qilishlar to'lqini ichida u qo'lga olindi. Bir ayga yaqin ayrim kamida qolgandan keyin tekshirish orqali uning bilan musulmon qarindoshlar tashkiloti o'rtasida tashkiliy aloqa yo'qligi isbotlangandan keyin qo'yib berildi. Tutqun qilish mezgili uning ko'nglida muhim ta'sirlarni qoldirdi. U mundoq degan edi: tutqunlik mezgili qalbimda zulmni yomon ko'rishni cho'nqurlashtirib, har qanday hukumatning qonunliq ekanligi uning adolat ustiga va insonning erkin yashash haqqi borligiga ishonish ustiga barpo bo'lganligini ta'kidlab berdi. Falastindagi musulmon qarindoshlarning yetakchisi bo'lishi. 1928-yili Mujohid Shayx Ahmet Yasin Misrda Imom Hasan Bannaning qo'lida tasdiqlangan musulmon qarindoshlar jamoatining islomni to'g'ri tushunishiga, uning hayotining turli taraflarida umumiylik tatbiqlashga chaqiradigan fikrlarni quchoqladi. Shayx bu jamoatning Falastindagi rahbari hisoblanadi. 1968-yili Shayx Ahmet Yasin Falastindagi harakatning rahbarligiga tanlanib, harakatning gavdasini qurishga boshlab, islom jamiyatini, ondan islom birlashmasini qurdi. Uning G'azza Islom universitetini qurishda ko'rnalik roli bor edi. 1983-yili Shayx Ahmet Yasin qurol esish, harbiy tashkilot qurish va Ibroniy davlatining mavjudligini yo'qotishga qudratish qatorliq xizmatlar bilan tutildi.
Şeyx İsrailiya Hərbi Məhkəməsində sotlanıb 13 il qamaq cəzası verildi. Lakin 1985-ci il Pələstin Xalq Azadlıq Hökuməti bilan müstəmləkə hökumətinin o'rtasidagi əsərlərini almashtirish ramkasida qo'yib berildi. Büyük İnqilab Şeyxi və Hamas hərəkətini quruş. 1987-ci il Əhməd Yasin İsrailiya müstəmləkəsiga qarşı Pələstinning azadlığı üçün G'azza rayonidagi musulmon qarindoshlarning fikrlarini qabul qilgan bir turkum islom xizmati yetakchilari bilan islomiy tashkilot qurishga ittifoqlashdi. Uningga qisqartib Hamas ismi bilan tanilgan islom qarshilik harakati deb ism qo'ydi. Hamas harakati va Izzidin Qassam atroflari hammasi tang bayqalib qolmaslik uchun zich yari ko'naktirdek emas, balki yepishsimon bir-biri bilan aloqasi uzilgan guruhlarga bo'lingan edi. Bu uslubni Isroiliya gazetlarining o'zi bayon qilgan edi. Dastlabki faoliyatlari Yahudlarga pichoq tiqish, mashinalar bilan so'qishdan taraqqiy qilib, Isroil askarini elib qochishgacha bo'ldi. Ular partizanlik urush shakliga tayinib, atom bombalik Isroiliyaga odam bombasi bilan o'zini shehid qilish hujumlarini yurgizdi. Şeyx Əhməd Yasinning aşı çağda partilgan Məscidlər inqilobi deb məşhur bo'lgan Pələstin inqilobida muhim roli bo'lgan edi. Aşı vaqtdan tartib Şeyx Əhməd Yasin shu harakatning ma'naviy doirasi deb qaraldi. 1988 yili avgust oyining oxirida Isroiliya mustamlika armiyasi uning uyiga bostirib kirib tekshirdi va uni chaqliq o'rindig'i bilan chegaradan ittiritib Livanga surgun qilamiz deb tahdid soldi. 1989 yili 5-ayning 18 kuni Isroiliya mustamlik hukumati o'zlarining mustamlik armiyasiga, fuqarolarga va ishbilarchilarga qartilgan qurolli kurashni to'xtatishga urinib, Şeyx Əhməd Yasin bilan Hamas harakatining yuzlagan o'g'illarni qo'lga oldi. 1991 yili 16 oktyabrda harbiy mahkamalarning biri umrlik qamoq jazosi hukmini chiqardi. Qo'llash qarorida Isroil askarlarini o'ldirish va tutqun qilishga quturtish, Hamas harakatini qurish, uning harbiy va xavfsizlik organi qurish qatorliq hukmlar bor edi. 1997 yili oktyabrda Isroiliya kuchlarining poytaxt Ummondagi Hamasning siyosiy ishxonasi rais Xolid Mashalni qaslashga urinishi ma'lum bo'lib, Iordaniya bexatarlik tarmoqlari Mossadning 2 shpionini tutgandan keyin Iordaniya bilan Isroiliya kuchlari o'rtasida asir almashtirish olib berilib, Isroiliyaning Şeyx Əhməd Yasinni qo'yib berishi baravariga Iordaniya 2 shpionni qo'yib berdi. Shundan keyin uning erkinligi asliga keldi. Shuning bilan Şeyx Iordaniyaga davolanish uchun bordi. Bir necha arab davlatlarini ziyorat qilib, arab va musulmon rahbarlari, omma yetakchilari tarafidan qizg'inlik bilan kutilindi. Shu qatorda Saudiya, Iran, Suriya va Arab Birlashma Xalifaligini ziyorat qildi. Muborak Aqsa inqilobining shayxi. Hamas harakati shiitlar amri Şeyx Əhməd Yasin boshchiligida saflarni qayta tashkillab, askariy apparatni qayta qurgandan keyin 2000-yil sentabrning oxirida qo'zg'algan Aqsa inqilobida Pələstin kurashiga faol qatnashdi. İsrail mustamlik armiyasi hamisha xalqaro davlatlarni Hamasni terrorchi deb sanash va mollarini to'ng'ishga chaqirdi. Yevropa 2003 yil 6-oyda sentabrda Amerika va Isroiliyaning o'smirliq bo'yigib, mazkur harakatni siyosiy qanti bilan birga terrorchi tashkilotlar tizimiga qo'shdi. Shayxning nazarband qilinishi. Hamasning siyosiy Pələstin hukumatining siyosatidan farqli bo'lganligi uchun hukumat ko'pincha Hamasga bosim qiladi. Pələstin hökuməti Şeyx Əhməd Yasinning Pələstinning siyosiy hayotga kirishidagi ahamiyatini e'tirof qilib turib, uningga ko'p qatim nazarbandlikni tangan edi. Uning so'zlaridan: Hamas mavjuddir, davomlashqusidir, quruq tashkilot va biror fikr bo'lib qolmasdan haqiqatdir va amaliyotdir. Pələstin xalqiga va arab islom ummati yetakchilik qiladigan zo'r va buyuk xalq iqimidir. Har kuni Hamas kengaydi. Alloh xolisa uning kelajagiga g'alaba va qudrat topishdir. Düşman İsrail Pələstin xalqiga birlik tanlashdan boshqa tanlashni qo'ymaydi. U bo'lsin kurash, jihad va shiitlikdir. Biz haqiqatan shiitlikni talab qiluvchilarmiz. Hayotga eris emasmiz. Bu hayot arzon, tayinliqdir. Biz abadiy hayotga chopamiz. Arzuyum Allohning mendan rozi bo'lishidir. Düşman namimizni terrorchi deb qaraydi. Navoat qodir bo'la olsa, butun Pələstin xalqini qaslaydi. Chunki u xalqsiz zaminni ko'zlaydi. Biz qaysi bir turga ayirish mumkin emas. Ular islom tarixida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam to'g'riliq yolg'onchi, sehrgar deydi. Bu sifatlar uningda bo'lganmidi? Lekin u sabr qildi, ko'tirdi, jihad qildi, oxirida islom g'olib qildi. Ey xalqimiz o'g'illari, shuni aniq bilinglarki, biz sizlar uchun vatanning manfaatini vujudga chiqarish yo'lida mengotamiz. Manfaat kelishimida bo'lsa, kelishim tuzimiz. Manfaat davomli qarshilik ko'rsatishda bo'lsa, davomli qarshilik ko'rsatamiz.
taş va qurollar bilan jang e'lon qilgan Falastin yoshlarini bugun men o'zgarish avlodlari deb atayman. Chunki Alloh taolo bundoq degan: har qanday bir qavm o'zining ahvolini o'zgartmaguncha Alloh ularning ahvolini o'zgartmaydi. Ra'd surasi 11-oyat. Burun Falastinlik ana o'z o'g'li bilan yoki yo'ldoshining vafot bo'lganligi xabari kelsa, voysab kiyimlarini yirtatdi. Endi bugun uning vafot bo'lganligi yoki shahid bo'lganligi xabari kelsa, xushalligidan tantana qilishib, shahidlarning uylari tatib-turumlarini tarqatdi. Aniqki, ahvol o'zgardi. Mana bu olam tarozilarini o'zgartgan, Falastin xalqiga mavjudlikni qaytargan o'zgartish avlodlaridir. Kimki bir xalqiga mavjudlikni qaytargan o'zgarish avlodlari kimki bir xalq, ya'ni bir uyg'oq xalqning mavjudligini surtalaydi deb ham xayol qilgan bo'lsa, xato o'ylagan bo'ladi. Alloh xolsa xalqimiz o'zining dini, imoni, jihodi va qurbonliklari bilan hayot qiladi. Shayx Ahmad Yasinning shahid bo'lishi. 2003-yili 6-sentabrda Shayx Ahmad Yasin Ismoil Ya'ni hamrohligida G'azzadagi uylarning birida turganida Isroil urush aeroplanini qo'yib bergan raketa u turgan uyini nishonlab, uning va 15 falastinlikning yaralanishini keltirib chiqardi. Lekin uning yarasi ancha xatarlik bo'lmagan edi. 2004-yili 22-mart, Hijriya 1925-yili Safar oyining 1-kuni dushanba degan jinoyatchi kuchlar uningdan aram topolmay, uningga yana bir qatim suiqasd qilishga urindi. İşgaliyetçi İsrail ayrıqları çaqıq ornaqda oturgan şeyhni G'azzadagi İslam birlashmasining masjididan Mubnat namozini o'qib chiqish orlig'ida 3 rakata bilan bo'mardaman qildi. Shundan keyin u Alloh yo'lidagi shehidlik muhabbati bilan tarbiyalangan kurashchan avlodlarni orqasida qoldirgan holda shehidlikka nail bo'ldi. Aciz tending kuchlik ruh va sinmas iroda yetildirgan bahodir. Shayx Ahmad Yasinning suiqastiga uchrash hadisi oddiy hadisa bo'lmasdan, balki u dunyo o'rlarining o'g'isini qaynatgan cho'ng bir hadisa edi. Shundaqla u hadisa Arab islom ummatini Isroil ishg'oliyati Falastin zaminida shakllantirgan haqiqiy xatardan ogohlantirdi. Doktorlar u suiqasdga uchragan tunji soatlarda oz deganda 5 buvaqqa Yasin ismi qo'yganligini bilgan. Shayx Yasinning shahid bo'lishi Falastin doirasida emas, balki Arab va islom ummati miqyosida Hamas harakatiga qarata zo'r qo'llash keltirildi. Shayx Ahmad Yasinning shahid bo'lishi to'g'risida Yusuf Qaradaviy mundaq degan: Shayx Ahmad Yasinning qini hargiz bekorga ketmaydi, balki mustamlikchilarga va uning ittifoqdoshlariga o't va la'nat bo'ladi. Ahmad Yasinning shahidligi mustamlikchilar gumon qilgandek kurashni hargiz ozlashtirib olmaydi, balki ular o'tning texnik yaqinlanmasligini o'z ko'zi bilan ko'rdi. Faoliyat kishiga suiqasd qilish jinoyat. Bu Isroiliya davlatining terrorchiligini, haddidan oshishlarning halokatini yiqilish xalqini isbotlaydi. Isroil bu jallodlikni Amerikaning quroli, pul meli va qo'llashi bilan qilyotdi. Agar bu jinoyatga hukm qiladigan, qotillarni sotlaydigan qozi bo'lgan bo'lsam, mening qarshimda birinchi gumondor bo'sh bo'lgan bo'ladi. Shahid doktor Abdulaziz Rentisi mundaq degan: Shayx Yasinni savrchan kishini ko'rmadim. U o'z hayotida buyuk islom namunasi bo'lgan edi. U o'zining shahidligi bilan bu katta ummatning tarixida ko'z ko'ringan yagona muallim bo'lgan edi. Mustamlikchilar o'tmishdan saboq olmaydi. Ular burun payg'ambarlarni o'ldirgan, lekin payg'ambarlar akalgan nurni o'chirishda mag'lub bo'lgan. Bu qotillar mujohid Shayx Ahmad Yasinning uruq tenidan chiqqan nurni o'chira olmaydi. Balki bu zo'r hadisa to'qinishni texnik ilgirlagan holda bir bosqichga yetkazdi. Manba Islam Story to'g'ri. Tarjimada vatanparvar. Ummat sarxillari. 20-asrdagi Nusayba Zaynab G'azzoli. Hijriya 1335-yildan 1426-yilgacha. Yasir Mahmud. Muhammad Jubaydi qizi Zaynab G'azzoli 1917-yili 1-oyning 20-kuni Misrning Daqahliya viloyatida dunyoga kelgan bo'lib, uning dadasi Azhar shayxlaridan biri edi. Zaynab G'azzolining dadasi uni adab axloqli, rostchil va adolatparvar qilib yetishtirgan va imondan iborat kuchli qurolga ega qilib tarbiyalagan hamda uni jur'at va shijoatda mashhur bo'lgan ayol sahoba Nusayba binti Ka'b al-Ansori nomi bilan Nusayba deb atagan edi. Va Zaynab G'azzolini shu sahoba ayoldek yetishtirishni kichikligida boshlagan edi. U qiziga yog'ochdan yasalgan qilichni tutqizib, yerga bir yumaloq toyir uzatdi va Zaynab G'azzolini ichiga kirgizib, uningga: "O'ringa qizim, payg'ambar alayhissalomning dushmanlarini cheping", dedi.
Bu vaqtda kichik Zeynep G'azali doiraning ishida turib, kichik yog'och qilichni o'ng, so'l, oldi orqasiga shiltaydi. Dadasi uningdan islomning va payg'ambar alayhissalomning dushmanlaridan qanchani o'ltirdingiz deb so'rganda, u birini javob beradi. Dadasi uningga yana o'ringa deganda u qilichini havoga shiltib 2, 3, 4 deb sanashga boshlaydi. U kichkidan jur'atli edi. Zeynep G'azali kichkidan nihoyat jur'atli edi. U 7 yosh vaqtida Jubayli oilasining bir yaqinining Zeynep G'azali bilan birga o'qigan qizi xatolik o'tkazib qo'ydi. Maktab mudiri bu ishdan xabar topib, qizlarning hammasini jazolaydi. Mudir ularning alqonlariga urganda hamma qizlar yig'ilishib ketdi. Ammo Zeynep G'azali mudirning bu ishlariga mas'ullik qarab turdi va uning alqoning tayoq tekkanda bo'lsa yig'lash emas, vaysab qo'ymaydi. Mudir uningga nimishqa men buni qaraysan deganda bo'lsa gap qilmay jim turib oladi. Mudir uning bu ishdan qattiq cho'chib ketdi va uning dadasi bilan ko'rishib bo'lgan ishlarni uning so'zlab berdi. Shunaqla u ishlarning sababini Zeynep G'azalidan so'rab beqishni talab qildi. Dadasi Zeynep G'azalidan so'rganida u xatolik o'tkazgan asli men emas, falon edi. Lekin u xatolik o'tkazganlarga qo'shib xatolik o'tkazgan meni ursa bo'lamdi dedi. Dadasi yana uningga shundoqmi uningga unoq nazar bilan qaramasligingiz kerak edi deganida u menga rostlik zulm qilgan edi dada. Ajiba siz menga aql o'sha joyida aqlli kishi uchun tayoq turish emas deb o'rgatmaganmi deb javob qaytardi. Mudir buni olgandan keyin voy siz uningga falsafa o'rgatganmidingiz Shayx G'azali deb hayron qoladi. Dadasi shundoq men uningga islom falsafasini, islom va musulmonlarni rozi qilgan amallarni o'rgatgan edim deb javob berdi. Alloh taolo uni qo'g'dab qoladi. Zeynep G'azali yangi zamon fanniy bilimlar bilan o'zi bevosita azhar shayxlaridan olgan diniy bilimlarni o'zida mujassamlashtirgan edi. Zeynep G'azali to'liq o'rta maktabni bitirgan vaqtlarida bir kuni gazet ko'rib o'tib, Huda Sha'ravi qurgan ayollar birlashmasining 3 qizni tanlab Fransiyaga avatmoqchi ekanligini bildirdi va ayollar birlashmasiga berib Huda Sha'ravi bilan ko'rishdi. Huda Sha'ravi uni tezda jamiyatga qabul qildi va uni tarbiyalashga boshlaydi. U Zeynep G'azalining jamiyatda ozod harakat qilishiga sharoitlarni yaratib berdi hamda uni nutq so'zlashga o'rlashtirdi. Huda Sha'ravi uni o'ziga o'rinbosar qilishni o'ylashgan edi. Zeynep G'azali nihoyat tezda o'z ismini Fransiyaga bordiganlik qatorida ko'rdi. Lekin bir kuni tushida vafot bo'lgan dadasini ko'rdi. Dadasi tushida undan Fransiyaga bormaslikni talab qildi va uningga Alloh taoloning Misrda Fransiyaga borgandan bekrak yaxshi ishlarni muyassar qilganligini aytdi. U dadasidan qanday ishlarga deb so'rganida dadasi keyin bilib qolsangiz safarga chiqmang, bu safaringizdan men rozi emas deydi. U tushidan uyg'onibla o'zira qo'yib safarni bekor qilib o'tdi. Notiqligi Zeynep G'azali ayollar birlashmasida u yerdagi bir qism a'zolarining uning ba'zi islomiy fikrlariga bo'lgan qarshiligiga qaramay nihoyat avangard a'zo bo'lib ishlayotdi. Garchi uning chaqiriqlariga qarshi chiquvchilar o'zlarining cho'lt aqli bilan uning ko'z qarashlarini orqali qilish va chekinishning alomati deb tushunsa-mu, darhaqiqat bu chaqiriqlar islomiy gullanishdan xoli emas edi. Zeynep G'azali Huda Sha'ravining ayollar birlashmasi musulmon ayollarining safosini qo'ydirib, saviyasini o'stirish bilan ularning huquqini qo'lga keltirdi degan savollarni to'g'rilab qolmasdan, yana azarga fikriy jihatdan qattiq hujum qo'zg'aydi. U bu mezgillarda dabdabalik saxt savollarga ishinib qoladi. Hatto bir qatim 10 ga yaqin azar shayxlar bilan munozalashib, ularni yengib oladi. Zeynep G'azalining haqqa yordam berishga ahd qilishi Shayx Muhammad Najjar degan kishi Zeynep G'azaliga hikmat va go'zal va nasihatlarni yiqilishiga bel bog'laydi va ayollar birlashmasiga berib Zeynep G'azalining Huda Sha'ravi va uning jamiyatga ko'z qarashlarini himoya qilgan nutqlarni anglaydi. U Zeynep G'azali toki so'zini tugatganga qadar uning tushuntirishlarini so'zlardagi fasohat va qoyil qilish kuchini mulohaza qilib o'ltirdi. Zeynep G'azali so'zini tugatgandan keyin uning oldiga bordi va uning intoyin muloyim qildi. "Qizim, mening sizga islom to'g'risida so'zlab bergan bir edi, bulamdi" deb so'raganda Zeynep G'azali bu ustozning telefonni xushyorlik bilan qabul qildi va uning so'zlariga quloq soldi. Shu chog'da shayx qo'llarini ko'tarib uningga duo qilishga boshlaydi va "Ey Alloh, sening go'zal ismlaringning hurmati uchun uni islom xizmat qiluvchilardan qilgin. Sen hammaga qodir. Muborak kitobing Qur'on Karimning barakati bilan uni islom xizmat qiluvchilardan qilgin. Olamlarga rahmat bo'lib kelgan payg'ambaringga salom va rahmating bo'lsin" deydi. Zeynep G'azali shayxning duolarini anglab ko'z yoshlarini tutolmay qoldi. Bu uningga qattiq ta'sir qildi. U ko'z yoshlarini surtib shayxdan "Men nimishqa Alloh bilan emas deb o'yladingiz? Men namoz o'qiyman, ro'za tutaman, Qur'on o'qiyman va Alloh xolsa agar qodir bo'lsam Fatihaning rejiga boraman. Menmi Alloh yo'lida shahid bo'lishni arzu qilaman emasmi?" dedi. Shayx "Menmi sizni shunday o'ylayman" dedi va uningga duo qilishni davomlashtirdi.
Ahirda bolsa onundan siz bu yerden çıkkandan keyin yana Uda Şa'ravining qishiga boramsiz yoki Alloh va Allohning rasuli bilan qalamsiz deb so'raydi. Zeynep G'azali men hozir Uda Şa'ravi bilan bo'lsammi, o'zimni yana Alloh va Allohning rasuli bilan birga deb bilaman deb javob berdi. Hamda haqni qo'llashga ahd qildi. Shuningdek keyin uning shayx bilan bo'lgan aloqasi quyuqlashdi. Bu jarayonlarda u burun o'zi xato tushungan nurg'ulg'an narsalarni bilib oladi. Uning hayotidagi burilish Zeynep G'azalining hayotida yuz bergan bir voqea uning hayotining burilish nuqtasi bo'lib qoladi. Bir kuni u oshxona uyida tomoq etayotgan vaqtida gaz so'ng portlab ketadi va badaniga o't tushib ig'ir yaralanadi. Chalalik bo'lib qoladi. Shu vaqtda u Allohga duo qilib mundoq deydi: "Ey Rabbim, agar sen bularni menga Udashi Aravining jamiyatiga qatnashganligim tufayli jazo qilib bergan bo'lsang, men sen muborak hurmating uchun uni istiqbo beraman. Agar sen bularni mening ijobimni ilib tashlayotganligim uchun bergan bo'lsang, bundan keyin yog'liqimni qaytadan beshimga artaman. Sana shundoq ahd beramanki, agar badanim burun qaltiga qaytsa, ayollar birlashmasidan qo'l uzib, islom da'vati ilib borgan jamiyat qurib, musulmon ayollarni sahab kiramlardek bo'lishga da'vat qilaman. Hamda da'vat ishlarimni davomlashtirib, butun kuch-quvvatimni sinamoqning sarf qilaman." Alloh taolo bu va'dalarni qabul qilib, uningga rahmat ato qiladi va mo'jiza holda majruh holatidan sog'-salomat saqayib ketadi. Uning iymon yo'lidagi yurishi Zeynep G'azali mehribon Rabbining shifoliq bo'lishi va saqaygandan keyin yana o'z va'dasi turib ijoblandi va ayollar birlashmasida istiqbo berib 1937 yili musulmon xonim qizlar jamiyatini qurib chiqadi. Bu jamiyat qurilibla uning yaxshi nomi tarashga boshlaydi hamda Misrning hamma yeriga yetib bordi va bu jamiyatning sho'balari 199 ga yetdi. Zeynep G'azali bu vaqtlarda nurg'ulg'an va nasihat va so'zlaydi. U fuqarolarning davolanishi, yetim misollarning tarbiyalanishi, oilalarning isloh bo'lishi, ishsiz yoshlarning ish qo'llanishi qatorliq masalalarda ham boshqa diniy va ijtimoiy masalalarda boshliq rolini to'liq joriy qildirdi. Batiliq qarashtirishi Shu vaqtlarda Taha Husayn Misrning ma'rif ministri edi. U bir fransiyalik taniq sharqshunosni qarshi olish uchun Ahmad ibn To'lim masjidining maydonida bir maydon naqshkechilik o'tkazmoqchi bo'ldi. Bu vaqtda Zeynep G'azali Ahmad ibn To'lim masjidida 5000 ga yaqin ayol dars o'tayotgan bo'lib, bu xabarni anglab qattiq g'azablandi. U shu kunlik darsni tugatgandan keyin ayollarga shunday xitob qildi: "Aramizda shahid bo'lib jannatga kirishni orzu qilgan, jannatga faqat o'limdan iborat bir yo'l qilib qolgan bo'lishni orzu qilganlar bormi?" Shu yerdagi hamma ayollar Allohu akbar, mana men bar deyishib ketdi. Zeynep G'azali Taha Husaynning qilmoqchi bo'lgan ishlarini ularga so'zlab berdi hamda ulardan bu kichilikni to'sib qolishini talab qildi. Ayollar shu amon o'rinlaridan turishib, kichilik uchun tayyorlangan chidir va boshqa barliq asarlarni buzishga boshlaydi. Shu vaqtda soqchilar kelib Zeynep G'azalini qo'lga olmoqchi bo'lganda, nurg'ulg'an ayollar masjid oldida o'ltirib oladi va soqchilarga: "Agar Zeynep G'azalini masjiddan elib chiqib ketmoqchi bo'lgansizlar, bizning jasadlarimizni tang chiqadi" deyishib, portlash oldidagi yanar tog'dek bo'lib ketdi. Bu ishlar yo'g'nab hatto ayni vaqtdagi bosh ministr Mustafa Pasha Nahasqimi yetdi. U bu kichilikni amaldan qoldirganlik to'g'risida uqtirish chiqardi va uni amaliyleştirdi. Yaxshilikqa kuch qo'shishi Hijriya 1357 yili, milodiya 1937 yili Zeynep G'azali musulmon qarindoshlar jamiyati bilan aloqa bog'laydi. Asli u musulmon xonim qizlar jamiyatini qurib, 6 oydan keyin musulmon qarindoshlar jamiyatining qurg'uvchisi Shehid Hasan al-Banna uning bilan ko'rishib, birga ishlash taklifini berdi. Lekin Zeynep G'azali u chog'da bu taklifni qabul qilmaydi. Ammo oradan uzoq o'tmaylar Zeynep G'azali musulmon qarindoshlar jamiyati bilan birlashdi va 1948 yilning 5-idagi musulmon qarindoshlar jamiyatini tarqatib etish voqeasidan keyin islomga bir kishilik asosini qo'yish uchun telegramma orqali o'zining bay'atnomasini avatib, o'zini Alloh yo'lida da'vat xizmatlariga otib o'tdi va jamiyatning eng g'ulluq a'zosiga aylandi. Qaysarligi 1952 yili yanvar voqeasida u boshini oxir qaysarlik bilan turdi. U vaqtda Misrning harbiy huquqi Muhammad Najibning qo'lida bo'lib, bu voqeadan keyin Zeynep G'azali ba'zilarning o'zi o'ylaganidek unda oson emasligini tushunib yetgan edi. Bo'libmi u ba'zi olim ulamolar qo'lga ilingandan keyin texnik shundoq bo'ldi. Shundaqdimi u shu chaqdagi siyosatga qattiq qarshi turdi hamda turmaga tashlanib qattiq qiyinchilikqa ilindi. U turmada to'q so'qtirilish, izzat obro'yi tasdiq uchrash, qamchilanish, hozir isloq talatilish, shashqan va ashiratlardan bilan sulab qo'yilish, yemeksiz va ussiz qoldirilish, qabih tillar bilan haqoratlanish qatorliq bosimlarga qarshi qat'iy irodasi va qaysarlik bilan tik turdi. Uning "Ya Rabbim, menga xolig'ingni bergin" degan duosi bilan toki u 1970-yili Anvar Sadat hokimiyat peshiga chiqqan qadar Alloh uning sabrini sinaydi. Vafoti Zeynep G'azali turmdan chiqqanda texim qaysarlashib ketgan edi. U chiqiblar davlatning siyosatlariga aralashishga boshlaydi. O'nlagan davlatlarga ziyoratga boradi. Ko'plagan davlatlarda alohida izzat ikramga nail bo'ladi.
U yana zindon xotirasi, tirilish, Allohning kitobiga nazar, qiz-o'g'illar o'ttirisidagi mushkulotlardan bolalargacha qatorliq kitoblarni yozib chiqadi. Mushundoq sonliq tarixni qoldirgan bu islom qizi 2005-yili 8-oyning 3-kuni payshanba 88 yoshida u dunyoga safar qiladi. Bu bizga haqiqat uchun yashashning nimaligini bildirib, botilga qarshi haqda ching turishning ulgusini ko'rsatib qo'ygan edi. Manba Islam Message Story. Tarjimada Xushbir. Ümmet sarxillari. Qariya Ummu Said va Qur'on Karimga bag'ishlangan oyat. Hijriya 1343 yildan 1427 yilgacha. Doktor Rag'ib Sirjani. Qariya Ummu Said Muhammad Ali Najam Qur'on Karimni mukammal puxtayadlab umr bo'yi saqlagan, yaqin zamanda Qur'on Karim qiroat ilmida kamalak ketgan mashhur ayoldir. Shunaqla Qur'on Karimning 10 xil qiroat ilmida maqsadlar bilingan, umrining ko'p qismini mush ilmda ijozat berish bilan o'tkazgan yagona ustozdir. Tug'ilishi va o'sib ketilishi. Ummu Said milodiya 1925-yili 7-oyning 11-kuni Qoiraning shimolidagi Monofiya o'lkasining 2-shahri bo'lgan Bandariya yesida dunyoga kelgan. U texi yashab qo'shmasida ma'lum kasal sababidan ko'rish quvvatidan mahrum bo'lgan. O'roq tuqqanlari surma, har xil dorilik may qatorliq ko'rish quvvatini asl keltiradigan yerlik usullar bilan davolashga tirishgan bo'lsa-mu, davolashning unumi bo'lmagandan keyin a'molarni Alloh yo'liga atuvchigan yerlik odat bo'yicha uni Qur'on Karim xizmatiga atagan. Ummu Said toki 15 yoshida Iskandariyadagi Hasan Subhi madrasasida Qur'on yodlab bo'lgan qadar shu yerdagi Shamarli dengizchilar mahallasida yashagan. Qur'on xizmatidagi roli. Ummu Said 15 yoshida Qur'on yodlab bo'lgan. Ondan Qur'on Karimning 10 xil qiroatini o'rganish uchun o'z davrining olimasi, ustozi deb sifatlangan Nafisa binti Abul A'laning huzuriga borgan. Ustoz Nafisa Ummu Saidga hayron qilarlik bir shartni qo'ydi. U bo'lsa-mu hargiz to'y qilmaslik edi. Ustoz Nafisa qizlarni Qur'on Karim bo'yicha tarbiyalashni keskin qiladi. Chunki qizlar to'y qilsalar turmush bilan aldirish bo'lib ketib, Qur'on Karim tashlanib qoladi. Ummu Said Qur'on Karim xizmatidan iborat bu sharafli kamjapali xizmatga loyiq emas deb qaragan har qanday ayolga nisbatan qattiq qo'lliq bilan mashhur bo'lgan ustoz Nafisaning bu shartiga qo'shildi. Ustoz Nafisani shuning o'ndigini o'z qimmatini jilolantirish bo'lib, u shuncha ko'p yurt kattalari va mo'tadillarning taklifini rad qilib, barliqini Qur'onga bag'ishlab 80 yoshida to'y qilmagan peti olamda o'tgan. Ummu Said 23 yoshida sharafli va muhim bu vazifani tamomladi va ustozini ulgu qilib, o'zini Qur'on Karimning 10 xil qiroatiga bag'ishlasak ajoyib qimmatli bir ruhni yetildirdi. U o'zining Qur'on Karimni asl saqlashi haqida munaqtaydi. 60 yillik Qur'on o'qish, yodlash va takror qilish meni Qur'ondan yashashimni unutmas qildi. Men Qur'ondagi har bir oyatning aniq o'rnini, qaysi surada, qaysi bo'lakda ekanligini va bu oyatning boshqa oyatlar bilan bo'lgan o'xshashligini bilalayman. Qur'on Karimni qiroat ilmidan boshqa hech nima bilmayman. Qur'on Karim qiroat va tajvid ilmidan boshqa hech qanday ilm o'rgatmadim va o'rganmadim. Men bundan boshqa hech nima bilmayman. Nikoh qissasi. Ummu Said o'zining eng yaqin shogirdi Iskandariya radio uzulidagi mashhur qori Sheyx Muhammad Farid Nu'monga aytliq bo'ldi. Sheyx Muhammad Farid bo'lsa Ummu Saiddan tunji bo'lib qiroat ijozat olgan shogird edi. Ummu Said to'g'riliq munaqtaydi. Ustozim Nafisaga to'y qilmas haqida bergan va'damga vafo qila olmadim. Sheyx Muhammad Qur'onni menga qiroatlar bilan o'qib beradi. Uningga ozodlik bag'ishladim. Umuman menga o'xshashlar ko'z nuridan ayrilgan va Qur'on Karimni bola vaqtlarda yozib bo'lgan edi. Men uningga to'g'ri 5 yil ilm o'rgatdim. U 10 xil qiroat ijozatini olgan chog'da menga to'y qilish to'g'riliq ig'ilashdi. Men qabul qildim. Ular 40 yil o'tdi, ammo farzandsizlik ko'rmadi. Ummu Said bu vaqt so'zlib Allohga cheksiz hamdlar bo'lsin. Bilib turibmanki, Alloh menga hamisha bir xayrlikni iroda qiladi. Agar farzandlik bo'lgan bo'lsam, shular bilan bo'lib ketib, Qur'on xizmatiga ko'p vaqt chiqara olmagan, balkim Qur'onni unutib qolgan bo'lardim dedi. Raviylar qatori. Haris ibn Asimning Shotibiya yo'li bo'yicha kelgan rivoyatida Ummu Said bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oraliqida 27 raviy rivoyat qilishi bor bo'lib, bu raviylar qatori Ummu Saiddan boshlanib Jibril alayhissalomdan bevosita olgan Rasululloh taqdirlashdi. Buningdan katta sharaf bormi? Buni qiroatning Shotibiya yo'li bo'yicha kelgan rivoyati qiroat ilmida sanadi bor.
Qur'on ustozi ham mukammal qoriya bo'lgan Ummu Saiddan boshlanib, Rasulullohgacha mundoq davomlashadi. Ustoz Nafisa binti Abul A'la, Abdulaziz Ali Kuhayli, Abdullah Dasuqi, Misr qorilarining ustozi Shayx Abdullah Addadi, Shayx Ibrahim Abidi, Azhar Shayxi Muhammad ibn Hasan Samannudi Munir, Ali Ramili, o'z davr qorilarining shayxi Shayx Muhammad ibn Qasim Baqari, Misr qorilarining shayxi Shayx Abdurrahman ibn Shihoz Yamani, Ali ibn Qanim Maqdisi, Muhammad ibn Ibrahim Samdisi, Shihab Ahmad ibn Asad Amyuti, qorilarning imomi Nashir Taybiyya va boshqa kitoblarning muallifi Muhammad ibn Muhammad Jazari Shafi'i, Abdurrahman ibn Ahmad Bag'dodi, Misr qorilarining shayxi Shayx Muhammad ibn Ahmad Sa'iq, Ali ibn Shaja Imam Shatibi, Imam Abu Qasim, Imam Ali ibn Muhammad ibn Uzayl Balnisi, Abu Dawud Sulayman ibn Najjah ibn Abu Amr Dani, Tahir ibn Qalbun, Ali ibn Muhammad Hashimi, Ahmad ibn Sa'id ibn Ashna'i, Abu Muhammad Ubayd ibn Sabah, Afs ibn Sulayman, Asim ibn Bandalah ibn Abu Najud, Abu Abdurrahman Abdullah ibn Habib Salma, bu kishi Hazrat Osman, Hazrat Ali, Abdullah ibn Masud, Ubay ibn Ka'b va Zayd ibn Sa'd qatorliqlardan qiroat o'rgangan. Bular hammasi Payg'ambar alayhissalomdan, Payg'ambar alayhissalom Jibril alayhissalomdan, Jibril alayhissalom bo'lsa Alloh taolodan o'rgangandir. Mashhur shogirdlari. Qur'on yodlash va qiroat ilmida ijozat olish uchun yosh Qur'oniy, ilmiy, ijtimoiy va ma'arif saviyasi har xil bo'lgan kishilar Ummu Saidning huzuriga ko'plab kelishga boshladi. Masalan, cho'nglar, bolalar, mudarrislar, universitetlarning ustozlari va talablar degandek. Ummu Said har bir aylanga ayrim-ayrim vaqt ajratdi. Bir odam o'qish vaqti 1 soatni oshib o'tmaydi. Shogirdlar Qur'on Karimni bir xil qiroat bo'yicha to'liq tamomlamoqchi bo'lak-bo'lak to'g'rilab beradi. Har bir xil qiroat tamom bo'lganda Ummu Said bularning Qur'on Karimni nihoyat to'g'ri, o'lchamli qiroat bo'lish o'rganganligini, shundaqla shu ijozat munosibligini isbotlaydigan o'z mehri bilan besilgan ijozatnomasini tarqatib beradi. Ummu Said mamnunlik bilan bundoq deydi: Allohning fazli bilan Iskandariyada ijozat olganlar qaysi xil qiroatni ijozat olgan bo'lishidan qat'iy nazar, yo mendan bevos olgan, yo men ijozat berganlardan olganlardir. Ummu Said o'z sohasida qorilar 10 xil qiroatni ijozat berish uchun uning qishga kelgan birdan-bir ayol kishi bo'lganligidan cheksiz iftiqorlanadi. Uni eng xushal qilgan shuki, u o'zi 10 xil qiroatdan bergan yuzlarcha ijozatlarning sanadi uning ismi bilan boshlanadi. Ondan marhuma ustoz Nafisa, yana katta hafizlar va 10 xil qiroat hafir bo'lgan Asim, Nafi, Abu Amr, Hamza, Ibn Kasir, Kasai, Ibn Amir, Abu Ja'far, Yaqub va Xalaf qatorliqlarni o'ziga olgan qiroat peshvolarigacha ulinib Rasulullohda oxirlashadi. Ummu Saidning qo'lida tarbiyalanganlar uning o'z shogirdlariga eng mehribon ustozlardan biri ekanligini bayon qilishadi. Ular hatto bir qatim mushu gapni Ummu Saidga deganda u o'zining kichik vaqtida madrasadagi ba'zi ustozlarning qo'pol muomalasiga uchrab qattiq qo'rqib ketganligini, shuning bilan keyin o'z shogirdlariga cho'qim mehribon bo'lish haqida o'ziga va'da berganligini so'zlab beradi. Ummu Said shogirdlari haqida mundoq deydi: Ularning hammasini eslayman. Ulardan bir xil qiroatga ijozat berganlarim bor. Har xil odamga biri vermaydigan, o'z yenimdan ayirmay saqlaydigan xos mehrimni besib, 10 xil qiroatga ijozat berganlarim bor. Ammo bular sal ozroq. U yana mundoq deydi: Shogirdlarimning ba'zilari aldirash bo'lib yo'qlab kelarmidi, lekin ko'pincha har vaqt ahvolim so'rab turdi. Ya yo'qlab kelib meni xotirjam qiladi. Ummu Said qiroat ijozat berganlarning mashhurlari Qur'onni Ummu Saidning oldida yodlagan va ijozatni shu yerda olgan doktor Qori Ahmad Nuayni 10 xil qiroat va hafizning Taybiyya yo'li bo'yicha bo'lgan rivoyatidan ijozat olgan Fazil Shayx Miftah Sulatani Uningdan yana boshqa qiroatni ijozat berganda sanadining boshqa Ummu Saidning ismini yozib, unda Rasululloh ulab ijozat bergan Iskandariya Qur'on institutiga nurg'on ustoz va shayxlar bor. Ijozat safar. Shogirdlardan biri Ummu Saidni umri va haj qilishga, shunaqla ijaz ziyorida 1 yil istiqomati bo'lishga taklif qildi. Bu 1 yil jarayonida Ummu Said Saudiya Arabiston, Pokiston, Sudan, Falastin, Livan, Chad va Afg'oniston qatorliq islom davlatlaridan kelganlarga 10 xil qiroat sohiblarining qiroatiga o'xshamaydigan qiroatlardan ijozat berdi. Uning eng yaxshi ko'radigan ijozati bo'lsa 17 yoshli Saudiya Arabistonlik bir qizga bergan ijozatidir. Vafoti. Ummu Said hijriya 1427 yil Ramazon oyining 16-kuni
Miladiya 2006 yılı 10 ayının 9 gün səhərdə təxminən 81 yaşında vafot buldu. İskenderiye Port rayonundaki İbn Haldun mescidinde namaz düşürülüp defne kılındı. Mənbə İslam Story Tory. Tercümede Pidakar. Ümmet sarxılları. Münazirçilərinin biri Ahmet Didat. Hicriye 1336 yıldan 1426 yılgacha. Şaban Abdurrahman. Biz köplеген devletlerden fakat şu devletlerinin meşhur kişileri bilen tanışımız mümkün. Şəksizki, Cənubi Afrika degan sözün tilga alğanımızda dərhal esimizge Nelson Mandela degan isim keledi. Yalğız oğlu emas, belki onun qoşulub təbii halda Ahmet Didat degan ismi esimiz keledi. Birincisi, kamir işi durup devlet azad qilish uchun siyosiy kurash qilgan bo'lsa, ikkinchisi aqllarni azg'unlik va xatolikdan azad qilish uchun aqidaviy kurash qilgan edi. Men Didatning tarjimasini yozib chiqqandan keyin ikkilanmasdan shundoq deya olamanki, Ahmet Didat 70 yillarning o'rtalaridan boshlab keng taralgan mashhur munozirlar bilan g'arbda g'ulg'ul qo'zg'adi. Uning munoziralarining sadosi toki bugungacha jaranglab kelmoqda. Didatning İncillarning o'zaro zidliklari to'g'risidagi bayonlari, chirkovlarning va chirkov qarama-qarshi tadqiqot markazlari hamda g'arbdagi nurg'un universitetlarning o'z kutubxonalaridan uning munoziralari va kitoblari uchun maxsus bir bo'lim ajratib, uning ta'sirini yo'qotish maqsadida uning kitoblari va munoziralarini tadqiq qilishga elib borgan. 1996 yıldan tartib bu büyük da'vatchi bir mingsidan boshqa badanining ham yeri butunlay palash bo'lib, o'rin tutib yetib qolgan bo'lsa-mu, yanada o'z da'vatini davom ettirdi. Kunda dunyoning har qaysi yerlaridan xuddi saldek usullar o'zilmay kelib turadi. Har kuni telefon, fax, internet va pochtalarga qimormalda 500 dona usul keladi. Universitet kabi do'kon. Didat boshlang'ich o'qishini to'liq tamomlaydi, lekin to'liqsiz o'tir 2-yillikning oxiri bo'lganda o'qishni to'xtab qoladi. Turmush sharoiti uni tirikchilik qilib, oilasini qamdoqdek bir xizmat izlashga qistaydi. Shuning bilan u bir kichik do'konni sebib, uningda oylikchi bo'lib ishlaydi. Shundan keyin u maktab bilan aloqasini butunlay uzib, xizmatga berilib ketdi. U kelgusida bu kichik do'konning cho'ng bir universitetning rolini o'ynaydiganligini o'zim bilmaydi. Natijada u turli İncil nusxalarini setib olib, ularni bir o'qib chiqadi. Ondan İncil nusxalarida kelgan mazmunlarni solishtirdida yo'chin zidliklarni bayqaydi va o'z-o'zidan bu İncillarning qaysi to'g'ridir deb savol so'rashga boshlaydi. Hamda har kuni do'konda o'zi bilan keskin munoziralashuvlarning oldiga tashlash uchun zidliklarni bir-birlab egilib izchil xotirlaydi. Da'vat yo'lidagi hamrohlik. Ma'lum bo'lishicha, Didat cho'ng bo'lib qiron bir yigitga aylangan va madaniyat sohasi yo'qlab tafakkur pishib yetilgan hamda o'z o'qishini tamomlashtirayotgan paytda islomni qo'g'dashning eng yaxshi usulining hujum qilish kerakligini tushunib yetdi. Ma'lum bir kuni Didat tunji umrlik do'sti G'ulam Hasan Finka bilan tanishib qoldi. U Janubiy Afrikadan bo'lib, qonun kasbida bakalavrlikka erishgandan keyin oyoq so'z qilgan edi. Bu ikki do'stdan nurg'un yaxshi sifatlar jamlangan bo'lib, muhimi sezgir bo'lish va islomning masalalariga ko'ngil berish qatorliqlar. Didat dinlarning solishtirmalari haqida cho'nqur izlanishi va tadqiqot davomida G'ulam uchrab qolib, uning ilm tahsil qilishiga va o'zini topishiga ko'p yordam berdi. Janubiy Afrikadagi shahar izlarda poplar bilan tar doirada munozara qilishlarga targ'ib qilgan kundalik muhokamalar orqali Ahmet Didatning munozara talanti shu chog'larda yetilib bo'lgan edi. Da'vat muhabbati G'ulamni o'ziga ram qilib olgandan keyin u 1956 yili da'vat ishlariga to'liq ajrashni qaror qildi. Ikkisi shu yili Durban shahrida oddiy bir uyda da'vat ishxonasi qo'yib kelishdi. Shundan keyin bu ikki do'st shu ishxonasidan chiqib Janubiy Afrikadagi cherkov va xristian maktablariga bordi. Ve şu yerlerde Ahmet Didat qarşı tarafını zuvan sürülmez qiladigan qaltis munoziralarini elib boradi. Ahmet Didat o'zining maslakdoshi G'ulam bilan birga mazkur davlatning har yaqinlaridan kelib yurib, chirkovlar orasida ondan butun jamiyatda haqiqatan davolash qo'zg'aydi hamda bekib ketgan muqaddas aqida va ishonchlarni ta'virtib, uni o'zgartirishga qodir bo'ladi. Shundaqla necha yuzlagan kishi uning munoziralariga qatnashish natijasida o'zlarining irodasi bilan musulmon bo'lgandan keyin yoki her yerden kelgan ziyaretçiler onun ilim munbiriga aylangan ishxonasida ziyoratchi bo'lgandan keyin chirkovlarning ishidan bir yo'chiq paydo qildi. Kapitown va yoki Ahmet Didat Town shahri. Shundan keyin Didat cho'ng musulmon korxonachilardan bo'lgan Salih Muhammad bilan tanishib qoldi. Kapitown o'zgacha tabiatga ega shahar bo'lib, musulmon oilalarining rizqi bilan alohida farqlanadi. Lekin musulmonlarning ahvoli ko'ngildagidek emas edi. Ularning qarshisida nihoyat tashkillik va kuchli bo'lgan ko'p sonli xristianlar bor bo'lib, ular muhim o'rin tutadi va tijorat, siyosat jihatlarida ustunlik ega edi.
O'sha sabablardan Salih Muhammad Dizatni ushbu shaharni ziyorat qilishga chaqirib, uning uchun shahardagi poplar bilan nurg'un munozara uyushtirdi. Poplarning soni ko'payganligi va munozaraga qiziqqanligi uchun kapitan Dizatning taom turadigan o'rniga aylandi. Dizat o'zining munozaralari orqali munozaraga saldak iqib etgan shahar aholilarining orasida zo'r olqishga erishdi. Hatto kapitan shahri Ahmad Dizat taom shahri deb ataldi. Shuning bilan G'ulom Hasan bilan Salih Muhammad Dizatning mang'an turgan hamma holatlarda uningdan ayrilmaydi. Xuddi qush boshliqqa ikki qanoti bilan ko'tarilib ko'kka parvoz qilgandek, Dizatning necha 10 ming dillarni va aqllarni islom boshlagan munozaralarda bu ikki do'stning yordami bilan javlon qilgan edi. Ularning birinchisi Dizatning izlanish, tadqiq qilish va mutolaalarida uningdan ayrilmay, uning uchun chiroq bo'lgan G'ulom Hasandir. Ikkinchisi Dizatning yuklarini ko'tarib, boshdan oxirigacha munozaraning o'rlashtirilishiga mas'ul bo'lib, Dizatga yo'l hozirlagan Salih Muhammaddir. Kamtarlik qalbga borgan eng qisqa yo'ldir. Dizatning eng muhim alomati uning kamtarligidir. U shuncha shuhrat qozongan bo'lsa-mu, keyingi yillardan tortib, Ko'n pasundagi Volkswagen markali kichik mashinasini haydashgacha har bir ishda kamtarligi va ojirsizligini saqlab kelgan edi. Uning bilan turmush kechirgan yoki uning bilan yaqinda muomala qilganlarning hammasi uning bu qiyotiga zan solatdi. Buningda uning ijtimoiy ziddilikka qo'shilib, davlatining utuqliq va jalbkor bo'lishiga yordam bo'ldi. U ishlarni inchik ko'zlagan bo'lib, har qanday bir ishda o'shar turib inchik ko'rsatdi. Dizatning bu shaxsiy va ijtimoiy aloyiqlari uning da'vat safarida o'zini uning orqasidagi bo'lishga otayotgan do'stlarining vafodorligi va ixlosmandligi bilan yo'g'rilib, uning taoni pishib yetilgan turtki bo'lgan va uning musulmon da'vatchilarining namunasi qilgan edi. Shunga u 1977-yili Londonning Albert Hall cho'ng zalida o'tkazilgan tunji qadamli xalqaro munozara xalq olam oldiga chiqishdan burunla butun Janubiy Afrika uningdan tangsiz bir munozarachining simasini ko'rgandan keyin uni yaxshi kutib yetgan edi. Afsusnarligi uning ishkamroyi G'ulom Hasan bilan Salih Muhammad uning bu qatimliq London safarida uning hamrohi bo'lolmay, burunla olamdan o'ydalishdi. Lekin bu ikkisi Dizatning yanında ko'plagan shogirdlarni qoldirib ketgan edi. Uning shogirdi Ibrohim Jadat uning eng yaqin hisoblandi. Jon chiqqan qadar da'vat qilish. Uning Durbandagi ishxonasiga ko'pincha uning munozaralari va kitoblarini talab qilib, kunda 500 parcha xat keladi. Shundaqla Durbandagi uning cho'ng masjidini ziyorat qilib kelgan chet elliklarning soni kun sayin sayyoh etdi. Ular Dizatning shogirdlari tomonidan kutilinib mehmon qilinadi. Shundaqla ularning talab bo'yicha Dizatning kitoblari, leksiyalari va munozaralari sovg'a qilinadi. Dizat o'zining tutgan xos masligi bo'yicha o'zining munozara orqali Allohga da'vat qilish yo'lining uzluksiz davomlashishiga kafolat qilish uchun o'zining keyingilarga miros qoldirishni kuchaytirdi. Shunga u Durbanda xalqaro islom da'vat markazini o'z ichiga olgan 6 vaqt o'rnini qurib chiqdi. Bu markaz uning usuli bo'yicha da'vat qilishni asos qildi hamda 8 kursni o'z ichiga olgan 2 yillik sinflarni ochgan edi. Uningda olim va da'vatchilar dars o'tadi. Shunaqla bu mislsiz usulni o'rganish uchun dunyoning har joylaridan real tadqiqotchilar ishtirok qildi. Uning yana bir vaqt o'rgani bor bo'lib, kasbiy institutlarning hidoyat topganlarini oilasining qamdiyalik, yog'ochchilik va to'kchilikqa o'xshash yangi kasblarda chiniqtirishiga yetakchilik qildi. Dizatning arzusi. Dizatning eng chong arzusi o'zi bayon qilgandek, boyliqlaringizni menga bersangiz, men dunyoning islomiy rasullar bilan bo'lib, Qur'on Karimning ingliz tarjimasi bilan to'ldirdim. Dizat Qur'on Karimning tarjimalari, tafsir va sharhlarini besib tarqatishga ko'ngil biladi. U bu ishni markazga kasblar hay'ati a'zolarini oxir qatim ziyorat qilganda ularga jekilgan bo'lib, ularni Qur'on Karimning tarjimalarini besib tarqatishga rag'batlanib mundaq degan edi. Allohning kalimasini insoniyatga tarqatishda bor kuchinglarni chiqaringlar. Bu hayotimda o'zimga yuklangan vazifadir. Shayx Ahmad Dizat o'zining doim inglizcha Qur'on Karim tarjimalarini besib tarqatishida shirkovlarning Injilni 2000 tilga tarjima qilib tarqatganliklari tirikchiliklarni jalb qildi. Shayx kelgusida musulmonlarning o'z kuchlari va imkoniyatlarini taraqqiy qilib, Qur'on Karim tarjimalarini millionlab besib olamga tarqatganlikdan umidvor yuratdi. Bishorat amaliylashdimi? Dizat bir tush ko'rgandan keyin mushuk nishonga eslagan edi. Bu tushni uning hamrohi Ibrohim Jadat mundoq rivoyat qildi. Shayx Dizat bir tush ko'rib, tushida o'zi bilan islom to'g'risida munozaralashgan hamma kishiga o'z qo'li bilan million nusxa Qur'on Karimni sovg'a qilgan ekan. U tushidan uyg'ongandan keyin million nusxa Qur'on Karim tarjimalarini besib, dunyodagi o'zi borgan joylarga tarqatish haqida qasam ichganligini 1976-yili bir so'zlab bergan edi. Shayx 1996-yili kasal giribtor bo'lganda chaqnagan olim atoqli Qur'on Karim tarjimoni Yusuf Alining vasitasi bilan Qur'on Karimning tarjimasidan 400 ming nusxani tarqatib bo'lgan edi.
İbrahim Cədat əpəndim aytdı. Şeyh Didat kesel bulup qalğandan keyin meni chaqirtib bu vazifani tamamlashni manga yo'llagan edi. Alloh shukrlar bo'lsin. Ustoz Ahmad Said Mevla'nın riyasətçilikdə Xalqara İslam Da'vat Mərkəzi bilan həmkarlaşıb vəzifəmni ado qilib kelyapman. Ustoz Ahmad mərkəzinin çoxum Qur'on-Karim tərcümələrini üzlüksüz keng ko'lamda tarqatganligi haqida Şeyh Didatqa va'z berganligini nashqatim ta'kidlagan edi. Yaxşı yeri Şeyh Didat İslam Da'vat xizmətdə zamani vəslərini qo'llanib butkul münazirəni sınıq edib xatırlagan edi. Bu videolar İslam dünyasida Indoneziyadan Senegalgacha keng tarqalgan bo'lib, YouTube to'g'rida ko'p salmoqni egallaydigan munozaralar bor. Vafoti. Hijriya 1426 yili Rajab oyining 3-kuni 2005 yili 8 avgust dushanba atiganda İslam ümmeti Janubiy Afrikalik İslam arsloni buyuk İslam da'vatchisi Şeyh Ahmad Didatdan ayrildi. Onunğa Allah'ın mo'l rahmetlari va cheksiz mag'firatlari bo'lg'ay. Manba Islamic Finders org. Tercümede Qaraxani. Ümmet sırxaları. Kuvaytlik Fatih Abdurrahman Sümeyt. Hicriye 1366 yıldan 1434 yılgacha. Sizlerden keyin shunday kunlar keladi. Bu kunlarda dinda mustahkam turgan kishilarga sizlardan 50 kishining ajri beriladi. Ey Allah'ın peygamberi, ulardan 50 kişinin de yok sizlerden. Hadis-i şerif. İslam ümmeti barlık ümmetlerden mengü yıkılmaz ümmetlik bilen farqlanıp durdu. Qana qarab baqaydı. Küçük kudretlik bir evveller qani, At ve Samut qani, Koreyadan Polşa'gacha dunyoga ildirchilik qilgan Moğollar qani, Babilliklarning parlaq madaniyati qani, İnka xalqi qani, İnka xalqi nega g'oyib bo'ldi? Vikinglar nega ketdi? Rumlarning madaniyatidan qullar bilan ko'mashgan teatrxonalardan boshqa yana nima qoldi? Yunonliklardan qarzga bo'g'ilgan Nomrat davlatidan boshqa nima qoldi? Kisra Yezdigirdi qani, u o'zidan keyin otashparastlarning shon-sharafini asli keltirish uchun behuda o'rnagan bir to'p ahmoqlardan boshqa nima qoldi? Butkul Yevropani ishg'ol qilgan Gitlerning saltanati qani? Quyosh patmas imperiyada batilgan Britaniya imperiyasi qani? 4 qit'adan zaminlarni egallagan Portugaliya nima bo'ldi? Nemishqa ular to'g'risida top komandalaridan boshqa xabar anglamaymiz. Eksoslar nega yo'qolib ketdi? Ateşperestlerinin qasrlari qani? Sharqiy Rum imperiyasi qani? Latin, hieroglif, arami tillari nemishqa munqariz bo'ladi? Halbuki Qur'on tili bo'lgan arab tili hali ham mavjuddir. Sovet ittifoqi qani? Gana imperiyasi qani? Çin imperiyasi, Yapon imperiyasi qani? Avstraliyadagi aborjin millatini ketdi. Sharq Osiyoni 600 yil boshqargan Kambodja Angko imperiyasi qani? Nemishqlarning hammasi yo'qolib, faqat musulmonlar qoladi. Ajablanarli yeri shuki, islom ummati tarixda o'tgan katta imperiyalarning hammasining degizak arqimar hujumlarga uchragan birdan-bir ummatdir. Buning qiziqarli yeri shuki, shu imperiyalarning hammasi yo'qolib, faqat islom ummatilar tarix sahnasida mustahkam qad ko'tarib turmoqda. Tarixda zo'r qo'shinlar bilan musulmonlarga hujum qilgan imperiyalar, davlatlar va terrorist tashkilotlar. Birinci, Paris Sasaniler imperiyasi. İkinci, Sharqiy Rum imperiyasi. Üçüncü, Muqaddas G'arbiy Rum imperiyasi. Dördüncü, Moğol imperiyasi. Beşinci, Afrika Gana imperiyasi. Altıncı, Habeşistan Etiyopya imperiyasi. Yedinci, Hindistan Jupta imperiyasi. Sekizinci, Çar Rusya imperiyasi. Dokuzuncu, İngiliz Britaniya imperiyasi. 10. Fransiya imperiyasi. 11. İspanya imperiyasi. 12. Avstriya-Vengriya imperiyasi. 13. Sibiriya imperiyasi. 14. Portugaliya Ahli-Salib imperiyasi. 15. Gollandiya xonadonligi. 16. Ahli-Salib Brazil kishilar ittifoqi. 17. Vikinglar. 18. Shia Ubaydi Fatimiylar sulolasi. 19. Shia Qarmatiylar davlati. 20. Shia Ashashiylarga tava terrorchi qasdlash e'tirotlari. 21. Şia Safaviylar davlati. 22. Şia Safaviylar Xumeyni davlati. Vazir e'lon demoqchi. 24. Şia Buhayviylar davlati. 24. G'arbiy Gotlar imperiyasi. 25. Manjo imperiyasi. 26. İtaliya podshohligi. 27. Sovet ittifoqi.
İslamның mavjudligini tarix sahnasidan yo'qotishga uringan o'ndan boshqa nurg'un davlat va podshohliklar bor. Hayron qolarlik yeri, garchi ashu davlatlar islom ummatini yo'q qilish uchun eng vahshiy o'ltirish, vayron qilish vositalarini qo'llangan ishlatgan bo'lsa-mu, islom ummati ularning hujumlariga taslim bo'lmay, har qatim ilgarigidimi jangovar holda baloyi ofatlardan sog'-salomat chiqib keldi. Tajovuzchilar, qirg'inchiliklar va har xil jinoyatlar bilan islomni butunlay yo'q qila olamiz deb o'ylab qilgan har bir urinishlardan keyin islom ummati xuddi yaralangandan keyin asli holatiga qayta oladigan, daxliga uchirgan jamiy a'zolarini yengilay oladigan mayaksimon medozidek o'zidagi chang to'zalarni qiqib, kuch-quvvatini qaytadan yig'ib, o'rnidan turib keldi. Shu jihatdan o'tgan asrdagi islom dushmanlari musulmonlarga qarg'a kelmaydigan askariy vositalar bilan emas, balki ularni ichidan vayron qilgan qabih vositalarni taraqqiy qildirishdi. Bu qabih vositalar bilan Abu Bakr, Alloh undan rozi bo'lsin, Abu Bakrning xalifaligidan buyangi islom tarixida tunji qatim ummat ichidagi g'olchilari bilan islom xalifaligini yo'q qilishga qodir bo'la oldi. İslam bilan aloqasi bo'lgan har qanday narsaning kishilarga xunuk ko'rsatish uchun bir to'p yollanma kishilardan foydalandi. Ularga ziyolilar deb nom qo'yib berdi. Musulmonlar haqiqatan islom yo'lidan yiroqlashib, yoshlar masjidga kirmaydigan, ayollar shar'iy hijoblarni tashlaydigan bo'lishdi. Hatto o'tgan asrning 60-yillari hijoblangan ayollarga nurg'un arab davlatlarida xuddi boshqa yerdan kelib qolgandek muomala qiladigan bo'lib qoldi. Musulmon yoshlar ba'zida liberalizmchi bo'lsa, ba'zida kommunist bo'lishdi. Ummat ba'zida kapitalizmni sinab ko'rsa, ba'zida sotsializmni sinab boqdi. Shuning bilan ummat tarixida ko'rilib boqmagan askariy va ilmiy qaloqlik yuz berib, nurg'unlagan mag'lubiyatlarga duchor bo'ldi. Hayron qolarlik ish bo'ldi. O'tgan asrning 60-yillarining oxiri, 70-yillarning boshlarida islom ummatida kichik ko'lamdagi uyg'unish harakatlarida paydo bo'lish boshladi. Ular o'xshash bo'lmagan musulmon ellarda bir-biriga moslashgan shaklda maydonga chiqdi. Masalan, Misrda 1977-yili Misr armiyasi Isroil bilan bo'lgan kurashda mag'lub bo'lish arqasida Misr xalqi necha yillik kapitalizmdan keyin asosda islom qaytishga boshladi. Turkiyada qahramon Najmiddin Erbakan o'rtaga chiqdi. Turkiya yoshlari Qur'oni Karim radio programmalarini maxfiy anglashga, Kurt olimi Badi'uz-Zamonning kitobidan o'qishga boshladi. Indoneziya yoshlari orasida islomiy faoliyatlar jonlanib, kishilarni dinga da'vat qilishga boshladi. Pokistonda qaytadan shariat so'chilarining hukm chiqarish asosi bo'ldi. Fransiya Aljeriyada islomni yo'q qildik deb xayol qilishgan bo'lsa-mu, keyin shiitlarning qonlari bilan bo'yalgan bu zaminda islomiy faoliyatlar qayta jonlanishga boshladi. Sham zaminida kishilar shariatga ching'ashga qaytdi. Yevropa va Amerikada arab, turk, hind musulmon ko'chmanlar orqali islom diqqatni tortadigan shaklda tarqalishga boshladi. Arab qo'ltiqi davlatlarda dunyo qorong'uliklarini yoritish uchun islom mash'alini ko'targan jangovar yoshlar paydo bo'lishga boshladi. Arab qo'ltiqidagi bir kichik davlatning yoshlari islom tarixidagi bu buyuk bir avlodning izidan mangdi. Garchi bu davlat ko'lamda kichik bo'lsa-mu, yaxshi ishlarda yo'lboshchi qahramonlari bilan katta bo'lgan Kuvayt davlatidir. Bu davlat xalqaro islom xayriyat karvonini yetaklagan bo'lib, xayriyat faoliyatlari butkul islom dunyosini qoplagan. Masjidlar bo'lsa qahramonlarni yashiradigan markazga aylangan edi. Kuvayt vallari orasidan islom ummatining masalalariga ko'ngil bo'lishdan boshqa hech bir armoni yo'q bir turkum yoshlar yetishib chiqdi. Ular orasida dunyoga islom tarqish uchun safar qilishgan da'vatchilar, yiqimliq ovozlar bilan islomcha go'zal kuylarni aytuvchilar, ulamolar, islohotchilar bor edi. Shuning bilan birga bu kichik neft davlatining boylari millionlab pullarni islom musulmonlariga yordam berish uchun sarf qildi. Xaritada ko'zga ancha yo'liqmaydigan bu kichik davlat shu davrda islom ummatining da'vat va xayr-saxovat faoliyatlariga yo'lboshchi bo'lgan edi. O'tgan asrning 80-yillarida Kuvaytning Salimiya shahrida o'tkazgan balaliq chog'larim edi ham esim turibdi. Masjidlarda doim Qur'on Karim darslari, diniy musobaqa va turli faoliyatlar o'tkazilib turardi. Kuvayt da'vatchilari muloyim bo'lib, kishilar bilan bo'lgan muomalada, bo'libmi bolalar bilan bo'lgan muomalada o'zgacha iliq edi. Shu vaqtda kichik bo'lsa-mu, mening dastlabki savodimni chiqargan shu Kuvaytlik ustozlarni hozirmi eslab turaman. Alloh taolo Kuvayt ahliga mush qilganlar uchun yaxshi mukofotlarni bersin. Mana shundoq hisob muhitda o'zining Allohga da'vat qilish yo'liga atab Afrika qit'asini da'vat o'rnatib tanlagan bir qahramon yosh o'sib yechildi. Bu qit'aning tog'i daryo, cho'l jazira, bog'u bo'stonlarni kezib chiqdi. Uning nishoni faqat birli bo'lib, bu qit'a ahliga islom dinini yetkazishli edi.
Bu Kuveytlik büyük da'vatchining ismi Abdurahmon Sumaytdir. Keyincha uning da'vat orqali nurg'ulg'an kishilar musulmon bo'lgan bo'lib, 30 yilga yaqin vaqtni islom diniga da'vat qilishga sarf qilgachqa Abdurahmon Fatih deb atalgan edi. Abdurahmon Sumayt hijriya 1330 yili, milodiya 1947 yilda tug'ilgan. Onasi uni ig'ir besiq, tirishchan, darsda oldida kamso'z 6 yoshidan boshlab jamoat namoziga bo'libmi bomdodni jamoat bilan o'qishga alohida ko'ngil bo'lib kelgan deb suratlagan. Aytilishicha, u kichik chog'larida o'zini Afrika o'rmonligidagi cho'ng tavakkulchi deb tasavvur qilib, xushal holda ekspeditsiyachilarning kaltaklariga o'xshaydigan kichik bir kaltakni qo'lga ko'tarib yuratdi. Amaliyotda u Kuvayt cho'lligida zayli ilon tutish uchun shunday kaltak ko'tarib yuratdi. Xuddi u bu orqali kelgusida Afrikadagi cho'ng tavakkulchiga tayyorlik qilayotgandek. Bu islom buyuki hayotning dastlabki chog'larida katta bir musulmon bo'lib yetilishga zarur bo'lgan ta'lim-tarbiyalar asosi etilgan bo'lib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qahramonliklari va uning sahobalarining qahramonliklari qissalarini, shundoqla salaf solihlarning hikoyalarini ko'p anglaydi. O'zining so'yg'ichilaridan insoniy tarix tizimida tanishi oz ko'riladigan buyuk qahramonlarni yetishtirib chiqayotgan bu dinga qarata g'oyatdir ishtiyoq bilan cho'ng bo'lgan. Deyilishicha, u kitob o'qishga saranglarcha amroq bo'lib, hatto bozorga borsimi, yo'lda kitob o'qimay bir necha qitim boshqalarga so'qilib ketgan. Dadasi uningga agar yana mushuna qilsang, seni ikkinchi bozorga olib bormayman deb taklif qilgan edi. U yerga tashlab o'tilgan gazet yoki jurnalning biror betini ko'rsimi, yugurib berib, shuni terilib, mang'ach o'qiydi. Shuning bilan diqqat qilmay mang'ib ko'pincha holda boshqalarga so'qilib ketadi. To'liq o'rta maktabdagi chog'ida nomrod ishchilarning Kuvaytning peshg'irim avtobuslarida ko'cha avtobus saqlab turganligini ko'rib, do'stlari bilan pul to'plab ko'ra bir mashina sotib olib, ularni kunda aqsa to'shagan edi. Oliy maktabni bo'lsa Iroq, Angliya va Kanadalarda doktorlik kasbida o'qigan. O'qishini tamomlagandan keyin Kuvaytga qaytib, doktorlik bilan xotirjam hayot kechirishni o'ylagan edi. Lekin umr yo'ldoshi mangulik amroyi bo'lgan ixlosmand ayoli Ummu Suhayb Nuriya Albada Kuvaytga qaytmay Sharq Osiyoga borib, o'zini Alloh yo'liga da'vat qilishga otash taklifini berdi. Erini yomonlik va halokatga kitirish o'rniga yaxshilik va durustlik izlaydigan solih ayolning roli mana shunday yerda ayon bo'ladi. Shuning bilan er-xotin ikkisi Allohga da'vat qilish uchun Sharq Osiyoda makalashni qaror qildi. Lekin olimlarning Parvardigor o'z hikmati bilan ularning Osiyoning sharqida emas, balki g'arbida makalashni taqdir qilgan edi. Uning Afrikadagi tavakkulchiligi boshlandi. Kuvaytlik muhtaram bir ayol, ya'ni Kuvaytning sobiq amiri Sheyx Jabir Ahmad Sabahning ayoli uning Afrika bir masjid uchun Afrikaga safar qilishni talab qildi. Doktor Abdurahmon Sumayt bu taklifga qo'shilib Malawi davlatiga masjid uchun atlandi. U yerdagi musulmonlarning islom to'g'risida tushunchalarining intayin ozligi, hatto tahorat ilishni bilmaydigan musulmonlarning borligi uni qattiq hayron qoldirdi. Halbuki bu vaqtda Yevropadan kelgan xristian din tadqiqotchilari nurg'ulg'an musulmonlarni va musulmon emaslarni xristian diniga da'vat qilishda muvaffaqiyat qozongan edi. Bu davlat islom da'vatidan asosiy jihatda yiroq bo'lib, hatto ba'zi imomlarimi Fotih surasini to'g'ri o'qiy olmaydi. Mana shunday xatarlik ahvolda bu Kuvayt yosh doktor o'zining tirishchan ayoli bilan din davlatiga atlandi. Angliya, Kanada universitetlarini bitirgan bu Kuvaytlik doktor rohatlik turmushini tashlab, Madagaskar oroli o'rmonligidagi Antemir qabilalarining Munakara kentida makallashib, ularning orasida islom tashviq qilishga boshladi. Ayoli o'zining bariq mulkini da'vat yo'llariga yana qilib nurg'ulg'an ta'lim-tarbiya va gullantirish ishlarini olib bordi. Ham zo'r muvaffaqiyat qozondi. Shundoqla Afrikadagi davlatlar orasiga da'vat qilish uchun qatnab yuradigan erishing yaxshi yordamchi bo'ldi. Ondan Sheyx Abdurahmon Sumayt va ayoli bu nomrod qit'adagi musulmonlarga masjid, maktab bino qilish uchun o'z davlatidagi va arab davlatlaridagi saxiy kishilardan e'lon to'plash faoliyatlarini olib bordi. Bu mujohid islom buyuki ishni texim taraqqiy qildirdi. U Afrikada necha ming'an kishini islom chaqirish bilan cheklanib qolmay, bu qit'ada islom tarqatadigan imom, da'vatchilar qo'shuvini barpo qildi. Ularga to'g'ri da'vat yo'llarini kishilar bilan muomala qilish uslubi bilan bildirdi. Ularni bu qit'ada dinga da'vat qilish uchun tarqatdi. Shuning bilan Afrika xalqlari orasida islom tarqatish uchun yezim-yeza sayr qilgan ixlosmand da'vatchilar qo'shuvini barpo bo'ldi. Bu ayoli va shogirdlari 30 yilga yaqin vaqtni Afrikadagi 40 necha davlatda da'vat qilib o'tkazdi. Gerçi yaş cho'ng'ib qolgan, kasalchan bo'lib qolgan bo'lsa-mu, doktorlarning aram elib safar qilmas nasihatlarini rad qilib, Afrika o'rmonliqlaridagi tibbiy mulozimat kamchil, hatto tok, sap suv tepilmaydigan sharoitda davomli turaverdi.
Mana bularning hammasi Alloh bizni uning bilan sharaf qilgan islom dinimiz uchun edi. U qo'zg'alishchan yurak kasali va boshqa bir necha xil kasallikka giriftor bo'lgan bo'lib, Kuvaytdagi Muborak doktorxonasining og'ir kasalliklar bo'limiga yetkazilishga majbur bo'ldi. Böbrek yuvish operatsiyasi va boshqa operatsiyalardan keyin salomatligi nacharlashib, pat-pat o'shidan ketadigan, ko'rolmaydigan, hatto qilolmaydigan bo'lib qoldi. Harakat qilolmaydigan bo'lib qoldi. Ba'zida o'shiga kelib faqat Afrikadagi da'vatchilari va o'zi qarayotgan yetimlarning ahvoli to'g'risida so'raydi. Uning kasallik ahvoli butkul Kuvaytga tarqaldi. Kishilar ko'chalarda, masjidlarda va yig'ilishlarda uning uchun duo qilishdi. Uni hammalar yaxshi ko'radi. Ondan bu cho'ng da'vatchining kasallik xabarlari islom dunyosiga tarqaldi. Yaram masjidi Rasulullohning masjidi Aqsa masjididagi musulmonlar ig'ir kasal chirinib bu islom qahramoni uchun duoga qo'l ko'tarishgan edi. Bular uni faqat oxirgi yillarda axborot vositalari orqali tonigan edi. Bir kuni o'shiga kelib yana burunqidaklar ko'nib ketgan savollarni so'radi. Atrofidagilar uningga Keniyada eng so'ng universitet qurish ijozatnomasiga erishganligini xabar qildi. Yuzi nurlanib Allohga hamd sano aytdi va yuzida ajoyib go'zal kulimsirash paydo bo'ldi. Bu kulimsirash 60 yil burun o'zini xuddi Afrika o'rmonligidagi eng so'ng ekspeditsiyachi deb tasavvur qilib, Kuvaytning ko'chalarida kaltikini ko'tarib yurgan chog'laridagi kulimsirashning o'zi edi. Balkim o'sha kulimsirgan bolani ko'rgandi yoki u bola bu kulimsirgan odamni ko'rgandi. Hijriyaning 1434-yili Shavvolning 8-kuni, milodiy 2010-yili 8-yilning 15-kuni Kuvaytlik islom buyuki doktor Abdurahmon Sumayt Allohning huzuriga safar qildi. Kuvayt xalqi uning haybat janoza namoziga qatnashish uchun ataganda yo'lga chiqqan bo'lib, ularning ko'pligidan oxirgi ko'z yetmaydi. Shayx Abdurahmon Sumaytning da'vati bilan islomga kirgan afrikaliklarning soni qancha edi? Kuvaytlik bu qahramonning qo'lida 11 million afrikalik musulmon bo'lgan edi. Bu Afrikada da'vatchilar jamiyatini qurgan, Kavsar jurnalining muharrir bo'lgan, 5700 masjid, 860 maktab, 4 universitet, 204 islom markazi, 124 doktorxona, 840 qorixona, 9500 dona quduq ko'latgan, 1500 yetimning holidan xabar olgan, 95 ming o'quvchining xarajini to'lagan, 6 milliondan ortiq Qur'on tarqatgan, 40 necha davlatda 2 milliondan ortiq kishiga iftorlik bergan. Alloh uningga katta ajrlarni bersin va bizning uning izini bosib minishga muvaffaq qilsin. Manba Jihad Turbanining Mi'atun min uzma ummatil Islam g'ayyiru majid tarix nomli kitobi. Tarjimada Nuriddin. Ümmet sarxallari. Pokiston atom bombasining otisi Abdul Qadir Xon. Düşmanlar bilan urush qilish uchun qo'lingizdan kelishicha qurol kuchi jang eti tayyorlanglar. Buning bilan Allohning dushmanini, o'zingizlarning dushmanlarini va ulardan boshqa sizlar bilmaydigan, Alloh biladigan dushmanlarni qo'rqitasizlar. Anfal surasi 60-oyat. Endi Hindiston bizning atom qurollariga ega ekanligimizni biladi. Da bizga hujum qilishdan burun 10 qitim o'ylanib ko'rdi. Doktor Abdul Qadir Xon 1998-yili Pokistonning atom tajribasidan keyin. Ilgari deb o'tganimizdek cho'ng Hindiston necha 100 yil musulmonlarning hokimiyati ostida bo'lgan edi. Lekin milodiy 1498-yili Portugaliyalik ahli salab urush jinoyatchisi Vasco da Gama Hindistonning islom tuproqlarida bir xristian zamin paydo qilish va portugaliyaliklarga savdo bozorlarini ochish uchun Hindiston sohillariga kelish bilan vaziyat o'zgardi. Shundan keyin inglizlar Sharqiy Hindiston shirkati nomi ostida Hindistonga kirdi va bu shirkat Indiya qit'asida uzun so'zlan qonliq mustamlaka mezgilining yadrosi bo'lgan edi. 19-asrning oxirida Hindiylar o'zlarining vatanining haq-huquqlarini qaytarib olish uchun harakatlendi. Ana shu ozod harakatlarga Hindi butparastlar qatnashishdan burun mustaqillik da'vochilari Hindi musulmonlar edi. Musulmon hindlar bilan butparast hindilar mustaqillik talab qilishni boshlash uchun milodiy 1884-yili e'lon qilingan Hindiston vatan qurultayini qurib chiqdi. Musulmon rahbarining umumiy hindilarning rahbari sifatida parlab chiqishini ansirab, inglizlar ishiklarini Mahatma Gandhi nomli mashhur bo'lgan Mohandas Karamchand Gandhiga eshitishdan burun mustaqillik talab qilish sohasida ikki musulmon rahbar o'tirib chiqqandi. Ularning biri Ahmad Xon, yana biri Muhammad Ali Janah musulmonlar ishining
dastlabida birlikka kelgan, huquqlari barobar bir Hindi davlati qurishga chaqirgan edi. Lekin butparast hindilar musulmonlarga o'zlari bilan barobar huquq berishni rad qildi. Musulmonlar Britaniyaning Hindi buddistlarga yonbosganligini ko'rgandan keyin islom jamoati qurishni e'lon qildi. Milodiya 1930-yili Hindistonning eng buyuk shoiri Muhammad Iqbal Hindiya qit'asidan bir parcha islom zaminining mustaqil bo'lish ideyasiga chaqiriq qildi. 1933-yili tarixda tunji qatim Pokiston degan so'z kelgisiga mustaqil bir islomiy davlatning ismi sifatida paydo bo'ldi. Uzun kurashlardan keyin musulmonlar Pokiston islom davlati qurish orqali inglizlardan va hindi butparastlardan mustaqil bo'lishni talab qildi. 1947-yili 14-avgust Pokiston davlatining tug'ilganligi e'lon qilindi. Shuningdek, bir kun keyin Hindiston mustaqil bo'ldi. Shuning bilan Hindiston va Pokiston o'rtasida musulmon Kashmir rayoni to'g'risida tarixiy kurash boshlandi. Bu ish ikki davlat o'rtasida cho'ng ikki qatimliq urushning portlashiga olib bordi. Shu vaqtning o'zida yana Hindiston o'tganki asrning 40-yillaridan boshlab tinchlik ishlariga ishlatish bahonasi bilan atom sistemasini taraqqiy qildirish uchun jiddiy harakat qilgan edi. Hindiston tarixidagi tunji Hindiston bosh ministri Jawaharlal Nehru Hindistonning dastlabki qurilish kunlarida mundaq shakllanadi. Harbiy hozirliklarımızın qanchaliklaridan qat'iy nazar atom energiyasini taraqqiy qildirishimiz kerak. Men uni tinchlik g'arazlari uchun taraqqiy qildirishimiz kerak deb qarayman. Lekin biz xalq bo'lishimiz bilan uni boshqa g'arazlar uchun ishlatishga majbur bo'lishimiz mumkin. 1974-yili 18-mayda Hindiston Pokiston chegarasiga yaqin joyda tunji atom sinog'ini o'ngishga yurgizdi. Hindiston bu harakatning kulimsirgan Budda degan diniy mazmunni o'ziga olgan simvollik bir ism bilan atadi. Budda Hindi tanrısı Vishnuning simvollik surati deb qaraladi. Vishnu Hindi dinidagi eng yuksak tanrıdır. Hindistonning o'z qo'shnisi Pokistonni cho'chitayotgan ashu atom tashkilidan keyin Pokiston mas'ullari Gollandiyada metal mutaxassis bo'lib ishlayotgan pokistonlik bir yosh evatgan bir parcha maxfiy xatni tasvirib oldi. U xatida Pokiston hukumatiga xizmat qilganligini, Pokiston atom energiyasi organiga qo'shish uchun Gollandiyani tark etishga tayyor ekanligini bildirgandi. Lekin Pokiston mas'ullari bu qiziqqan ishni bo'shqa qildi va bir metal mutaxassisning Pokiston atom energiyasi organidan nimalarni qilalayotganini surishtirib ko'rdi. Shunaqami bu jinoyatlik yosh umidsizlanmadi va yana bir qatim maxfiy xat avatdi. Bu qatim u Pokiston bosh ministri Zulfiqar Ali Bhuttoning o'ziga avatib, xatida uningga o'z erishgan shirkatni qo'lga keltirgan tajribalari va xizmatlarini sunishga tayyor ekanligini aytdi. Xatni topshirib olgan Pokiston bosh ministri bu noaniq yosh to'g'risida ko'proq ma'lumot egallashni istadi. Pokiston axborot idorasining bu yosh haqida ma'lumot to'plab, uning iqtidori to'g'risida aniq bir dokladni sunishni talab qildi. Sunilgan doklad bu yosh 1936-yili Britaniya ishg'oliyati mezgilida Pokiston Hindistondan ayrilishdan burun Hindistonning Bhopal shahrida tug'ilgan. Uning dadasi Abdulg'afur Xon milodiya 1935-yili pensiyaga chiqqan o'qituvchi edi. Shunga bu yosh uning tarbiyasi va parvarishiga ajralgan otasining qo'yinida cho'ng bo'lgan. Onasi 5 vaqt namozni chang tutgan, taqvodor ham urdu va paris tilidan pishiq xabarlar ayol edi. Shunga uning bolasi namozlarini chang tutgan, dindor, alda cho'ng bo'lgan. U Bhopal Ahmadiyya to'liq o'tirmoqchiligini bitirgandan keyin 1952-yili islom zamini Pokistonda yashash uchun Pokiston Jumhuriyatiga hijrat qilgan. Ondan 1960-yili Karachi universiteti tabiblar fakultetini bitirib, yig'irlik va o'lcham mufattish xizmatida ishlagan. Halbuki bu xizmat ikkinchi darajali hukumat xizmati edi. Lekin shundan keyin xizmati o'zining orzusiga o'zidan oshirish qiziqishi mos kelmaganligi uchun xizmatidan istifa berib Berlin texnika universitetida bilim oshirish uchun Germaniyaga safar qilgan va u yerda metallurgiya fani jihatda 2 yillik kursni bitirgan. Ondan 1967-yili Gollandiyadagi Delft texnologiya universiteti tarafidan magistrlikka erishgan. Shu arada bu yosh bir qancha qatim Pokistonga qaytib o'z xalqiga xizmat qilishga uringan bo'lsa-mu, maqsadiga yetolmagan. Chunki u magistrlik unvoniga erishgandan keyin Karachidagi temir zavodlarida ishlash uchun talab qilingan. Lekin amaliyot tajribasi oz bo'lganlikdan talab rad qilingan. Shu rad qilinish sababidan u Belgiyada bilim oshirib 1972-yili Belgiya Loun universiteti tarafidan doktorlik unvoni olgan. Shuningdek keyin atom yoqilg'isi va uran qo'yildirish stansiyalarini boshqarishga aloqador Yorinko tashkiloti bilan qo'yiq munosabati bor FDO shirkatida ishlash uchun kelishim hosil qilgan. Ana shu ma'lumotlardan keyin Pokiston axborot idorasi Pokiston bosh ministrligiga sunmoqchi bo'lgan u yosh to'g'risidagi dokladni uning Pokistonning yoshirin atom sistemasi ishlashga loyiq kelmaydiganligini tugatdi.
Lekin Pokiston bosh ministri bu yoshning xatdagi so'zlarda bir xil qat'iylikini va muvaffaqiyatga bo'lgan zo'r ishonchni o'zgan chig'i. Shuning bilan u navqiron bir yoshning Yevropadagi bir baland xizmatini tashlab, Üçüncü Dünya ellerinden sanılgan devletke karşı öndegan sebebini soruşturdu ve Pakistan Atom Enerjisi Organı'nın başlıklarından onun iltimasını qanchalik chin ekanligini o'qib beqish uchun Gollandiyada uning bilan ko'rishga maxfiy bir o'mak avashini talab qildi. Darvaqa Pakiston Atom Enerjisi Organı'nın maxfiy bir o'mak u yashayotgan Gollandiyaning Almelo shahriga atlandi. Uchrashib bir necha soat o'tmayla mazkur o'mak Gollandiyada ayrildi va Pokiston bosh ministriga u yoshning tirishchiliklardan foydalanish kerakligini aytib jiddiy tavsiyada bo'ldi. Zulfiqar Ali Bhutto o'zi bilan ko'rishish uchun Pokistonga kelishni talab qildi. Uningga bir maxfiy xat yo'lladi. Darvaqa Pokistonda maxfiy ko'rish ilib berildi. Shuningdan keyin bu yosh sho'xsilar Gollandiyani tark etdi. Qahramonimiz Pokiston atom energiyasi organiga qaytilgan chog'da Gollandiya doiralari uning maxfiyligi yuqori xatarlik atom usulini Pokistonga o'tkazish mumkinchiligi haqida uning qattiq qo'yiq tekshirishlarni qilgan bo'lsa-mu, uningga hech bir tuhmat ortilmadi. Ana shu yosh Abdulqadirxon deb ataladi. Shuningdan bir necha yil keyin Pokiston atom bombasining otasi deb atalgan shaxs udir. Abdulqadirxon Pokiston atom energiyasi organida xizmat uslubini taraqqiy qildirdi va 1976-yili Kahuta shahrida injenerlik tadqiqot laboratoriyalarini qurdi. Keyin 1981-yili shu shaharga Pokiston raisi Ziyaul Haq uning Pokistonning milliy bexatarlik sohasiga tirishchiligini olqishlash uchun mazkur laboratoriyalarning ismini Dr. Abdulqadirxon tadqiqot laboratoriyalariga o'zgartirgan bo'lib, natijada bu laboratoriyalar Pokiston atom qurollari sistemasi maxfiy planini yuksaltirish uchun uran qo'yildirishni taraqqiy qildirish bahasiga aylandi. Büyük İslam alimi Abdulqadirxon atom reaksiyalarini taraqqiy qildirishda yangi usullarni qo'llanib, Pokistonga 10 necha yilni qisqartdi. Chunki Abdulqadirxon faqat 6 yilda tamomlagan Pokiston atom sistemasiga atom sanoati sohasida chunqur an'anaga ega g'arb davlatlarda odatda 20 necha yil sarf qilinadi. Bular emas, balki olim Abdulqadirxon riyosatchilik qilgan tajribaxonlar dunyodagi eng yaxshi qo'yildirilgan uran ishlab chiqargan bo'lib ketdi. 1981-yili Abdulqadirxon inglizcha Islomiy bomba nomli kitob nashr qildi. Shundoq yana xalqaro ilmiy jurnallarda 150 ga tarafda ilmiy tadqiqotlarni nashr qildi. Bu buyukimiz Rasululloh arxeolog organ va institutlardan 13 oltin mukofot oldi va 1989-yili imtiyoz Hilali ordeni, ondan 1996-yili imtiyoz nishoni ordeni berildi. U ikki ordenni Pokiston uning ko'rsatgan tirishchiliklarni taqdirlash yuzasidan bergan edi. 1998-yili 11-mayda Hindiston Shakti erkisi deb atalgan ikkinchi qadamliq atom tajribasini yurgizishga boshladi. Shakti ilgarigisiga o'xshashla bir diniy ismni o'ziga olgan bo'lib, Shakti Hindi dini murslari toifalaridan birining ilohlari edi. Bu ism kuch-quvvat ma'nosini bildiradi va Hindi dinida ilohlarning ayollik tarafiga simol qilinib, g'oyada ilohiy ana deb ishorat qilinadi. Ana shu chog'da haqiqat vaqti keldi. Hindistonning shu erkisidan sanoqli kunlardan keyin konkret eshaq 1998-yili 28-aprel Pokiston Islom Jumhuriyati Islom ummati tarixidagi tunji qadamliq parchalanma atom bombasini portlatisini qilib berdi. Bu erkak sinaq qilib berilgan joyga nisbat bo'lib Chag'ay erkisi deb ataldi. Ondan uningga uloqlar faqat 2 kundan keyin uni ikkinchi qatim sinaq qildi. Shuning bilan bu harakatning qahramoni Dr. Abdulqadirxon butun dunyoga Pokistonning atom bombasining Hindistonning bombasini besib tushirganligini jakarladi. Chunki Abdulqadirxon atom bombasiga qo'yildirilgan uran ishlatgan edi. Halbuki Hindiston ishlatilgan yoqilg'idan iborat plutoniyaga tayinlangan kon texnikani qo'llangan edi. Ondan bu katta islom qahramoni axborotchilar oldida o'ziga bir siyosiy buyruq tashlab, shu zamon Pokiston atom kuchlarini bir necha kun ichida Hatif Gori nomli ballistik raketa qurashtirilganini jakarladi. Lekin Pokiston raketasiga nima? Uning bu qiziqarli qismida atalishning sababi nima? Hatif 5 Gori 1 bo'lsa Dr. Abdulqadirxon tadqiqot laboratoriyasi deb planlab chiqqan. Uchish masofasi 1500 kilometrga yetadigan, Hindistonning cho'ng shaharlarigacha yetib bora oladigan o'rta masofalik ballistik raketadir. Dr. Abdulqadirxon uningga zo'r ma'nolarni o'z ichiga olgan bu qaltis ismni tanlagan edi. Masalan, Hatif bo'lsa Rasul sallallohu alayhi vasallamning qilichining ismi. Shundan birga yana o'lim aloqa degan ma'no bildirdi. G'ori bo'lsa tarixdagi islom qahramoni Shihabuddin Muhammad G'orining ismi bo'lib, bu kishi milodiy 12-asr, hijriy 6-asrning oxirida maydonga kelib, Hindistondagi hindi butparastlarga qarshi urush qilgan va islomiy davlat qurgan. U davlat
u davlat qurgan dastlabki chog'da butparast butun Indiya podsholari uning qarshi ittifoq tuzib, uni yengib olgan. Ham u ko'plagan talafotlarga uchragan. Shundaqdimi u qaytadan kuchini asli keltirib, tayyorlik ko'rgan va butparast Indiya qo'shinlari ittifoq bilan keskin jangga tushib, ularni ig'ir mag'lub qilgan. Bu g'alabada u butparast indiyalarning podsholarining podshoyi boshchiligidagi birlashma qo'shindan 10 minglarcha kishini o'ldirgan. Shundan keyin musulmon podsho Shihabuddin G'oriy Hindistonda G'oriylar islom davlatini qurib chiqqan. Güzel isimlarni tanlashga qarang. Ana shu o'ngishli qilib berilgan Pokiston atom tajribasidan keyin musulmon Pokiston xalqi Pokistonning jami shaharlarida o'z davlatining 2 qatimliq atom sinovining muvaffaqiyat bo'lganligini tabriklab ko'chalarga chiqishdi. Zaminning sharq va g'arblarida musulmonlar bu zo'r islomiy utuqni qutladi. Buyuk islom qahramoni Abdulqodirxon butparast qo'shni Hindiston bilan qo'rqinch taqo'nlikni paydo qilgandan keyin butkul islom ummatining qahramoni deb qaralib, bo'yinlariga elib ko'tarildi. Doktor Abdulqodirxonning ismi har makon, har zamondagi musulmonlarning bolalariga ilhom baxsh bir ismga aylandi. Shundaqla uning o'z xalqiga, o'z diniga xizmat qilishda cho'ng turish va kurash qilish hikoyalari hayotdagi musulmon yoshlar uchun go'zal o'rnakka aylandi. Manba Jihad Turbanining Mi'atun min Uzma va Ummatul Islom G'ayru Majid Tarix nomli kitobi. Tarjimada Qaraxoni. Ummat sarxillari